قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين Fatvolar majmuasi 1-tom 5-bob namoz va masjid. 41-savol. Takbirni taqshirish sunnatmi? Savol. Assalomu alaykum ustoz. Takbirni taqshirish sunnatmi va yoki taqshirish bilan jup tushirish o'xshashmi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd va sano Janob Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga salomlar bo'lsin. Takbirning hukmi to'g'ri qarashga asosan ta'kidlangan sunnat bo'lib, takbirni taq tushirishmi, jup tushirishmi o'xshash sunnatdir. Chunki har ikki xil takbir tushirish usuli sahih hadislar bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgandir. Hanafiy mazhab olimlari takbirni jup tushirishni tilgan bo'lib, takbirni jup tushirganimizda 17 jumla bo'ladi. Ya'ni Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadan rasululloh, ashhadu anna Muhammadan rasululloh, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh. Bu usul Abu Mahzura radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bo'lib, u hadisda Abu Mahzura radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana takbirni 17 jumla o'rgatgan degan. Sunan Abi Dawud 502 hadis, Tirmizi 192 hadis, Nasoiy 632 hadis, Tirmizi Hasan Sahih deb baholagan, Albani sahih deb baholagan. Abdurrahman ibn Abi Layla rivoyat qilib deydi-ki, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bizga so'zlab berdiki, Abdullah ibn Zayd al-Ansari radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib, "Ya Rasululloh, men tushimda ustida 2 yeshil to'n kiygan bir kishining tomning ustida o'ri turib, jup azan to'lab, jup takbir tushirib, Allohda bir o'ltirayotganligini ko'rdim" degan. Buni Bilal anglagandan keyin o'rnidan turib, jup azan to'lab, jup takbir tushirib, Allohda bir o'ltirayotgan. Bu hadisning raviylari Sayyidning raviylari bo'lib, ko'pchilik olimlarning qarshida sahoba kiramlarning hammasi ishonchlik, ularning ismini bilmaslikning ziyoni yo'q degan qarashiga asosan bu hadisning sanadi tutashgan. Musannafi ibn Abi Shayba 2118 hadis, As-Sunanul Kubra Bayhaqi 1829 hadis, Nasbur Raya 1-tom 259 bet. Yana bir rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Bilal o'rgatgan degan. Shuning bilan Bilal o'rnidan turib, jup azan to'lab, jup takbir tushirib, Allohda bir o'ltirayotgan. Bu hadisni Imom Tahaviy rivoyat qilgan. Sharhi Ma'anil Asar 1-tom 134 bet. Bu rivoyatning isnodi sahih. Yuqorqi hadisni Bayhaqi Muxtasari Xilafiyat kitobida Abdullah ibn Zayd radhiyallohu anhuning nevarasi Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Zayddan Abdullah ibn Muhammad otasi orqali bo'g'izini deb rivoyat qilgan bo'lib, bu hadisni Hafiz ibn Hajar isnod sahih deb baholagan va bu hadisning yana bir shohidi bor degan. Ad-Diraya 1-tom 115 bet. Yana sahobalardan Bilal, Abu Mahzura, Salama ibn Akva va Shawban radhiyallohu anhulardan takbirni jup aytganligini Imom Tahaviy rivoyat qilgan. Sharhi Ma'anil Asar 1-tom 136 bet. Ko'pchilik olimlar takbirni taqshirishni tanlagan bo'lib, takbirni taqshirganimizda 11 jumla bo'ladi. Ya'ni Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadar rasululloh, hayya alas salah, hayya alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allohu akbar, la ilaha illalloh. Bunda qad qamatis salah degan jumladan boshqa jumla takrorlanmaydi. Bu usul Abdullah ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis kelgan. Musnad Ahmad 16525 hadis, Sunan Abi Dawud 199 hadis. Ibn Huzayma bu hadisni sahih degan. Imom Tirmizi Ilal Kabir degan kitobida mundoq degan: "Men Muhammad ibn Ismoil Imom Buxoriydan bu hadis to'g'risida so'rasam, u mening nazarimda sahih dedi." Nasbur Roya 1-tom 209 bet. Albani bu hadisni sahih deb baholagan. Abu Qulaba Anas rivoyat qildiki,
İbn Malik radhiyallohu anhu mundoq degan: Bilal azonni jup takbirini taqaytishga buyurildi. Sayyin Buxoriy 603-hadis, Muslim 378-hadis. Yana bir rivoyatda Anas radhiyallohu anhu mundoq degan: Bilal azonni jup takbirning qad-qomat salatidan boshqa o'zlarini taqaytishga buyurilgan. Sayyin Buxoriy 605-hadis, Muslim 378-hadis. Demek, yuqorqi her ikki usul Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sayyi yo'l bilan kelgandir. Bunun asasen diyarimizdeki cüp okuş usulümü sayyidik sayılan doğrusu bo'lg'achqa, diyarimizdeki Hanefi mezhep tolgan bo'yicha amal qilib kelayotgan bu to'g'risulni atay o'zgartib, jidal majraga, avmo o'ttirga qalbiga sebep bo'lgan o'rin yo'q. Jidalga sebep bo'lmaydigan ahvolda taq yoki cüp qaysi bir usulda takbir etsa sunnatga muvofiq ish qilgan bo'ladi. Vallohu a'lam. Fatvalar Mecmuasi 311-bet 61-savol. Ayollarning ayollarga taravihda imom bo'lishi. Savol: Assalomu alaykum hurmatli ustoz. Yaqinda diyorimizda Allohning rahmati bilan ayol qarilar ko'payyotdi. Shuning bilan Ramazonda taravihda ayol qarilarimiz ayollarga imom bo'lib namoz o'qiydi. Bu to'g'rimi? Alloh rahmat qilsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet avatarga ve onunla taki kıyamet kişi egeçkelerge dürüst olanlar bolsun. Eğer kişi bolmayıp fakat ayarlarlı bolsa, periz namazı bolsun, teravih bolsa, sünnet ve nefil namazlarda bolsun, ayarlardan biri ayarlarık iman bolsa buludu. Yalğız okusun buludu. Bunun da kensilik var. Cemaat bilen okuş evzel. Çünkü cemaat namazı yalğız namazın 20 neticesi artık faziletliktir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ummu Varaka radıyallahu anh'ani öylikilerge imam bolışık buyurgan. Sunan Ebu Davud 592. hadis, Albani Hasan deb bağlagan. Ayollardan biri imam bolsa, imam sepning oldiga chiqib turgandek ayollarning oldiga chiqib turmay, birinchi sepning o'rtada jamoat bilan bir qatorda turib o'qiydi. Hazrati Aisha va Ummu Salama radhiyallohu anhalar ayollarga imom bo'lib, ularning o'rtada turgan. Hujayda binti Husayn rivoyat qilib deydi-ki, Ummu Salama radhiyallohu anha asrnamizda bizga imom bo'lib, aramizda turgan. Ikrima rivoyat qildi-ki, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundoq degan: Ayol kishi ayollarga imom bo'ladi, ularning o'rtada turdi. Rita al-Hanafiya rivoyat qildi-ki, Aisha radhiyallohu anha farz namozda ularga imom bo'lib, ularning asli turgan. Yahya ibn Said rivoyat qildi-ki, Aisha radhiyallohu anha nafil namozda ayollarga imom bo'lib, ular bilan birga sepishib turadi. Musannafi Abdurrazzaq 340-140-bet 5082-5087 numar. Al-Mustadrak 320-bet 730-731 numar. As-Sunanul Kubra Bayhaqi 3-131-bet 5138-5141 numar. O'ttirda turishi ikki tarafdagi jamoatdan to'sib turish uchundir. Ayol kishimi ullik qiroat bilan o'qigan namozlarni ullik ovoz o'qiydi. Agar mahramlardan boshqa bir kishi ovoz anglaydigan bo'lsa, pastroq ovoz o'qiydi. Al-Mughni 3-17-bet. Vallohu a'lam. Fatvalar Mecmuasi 242-bet namoz va masjid bobi 42-savol. Kafirlarni masjidga kirgizsa bo'lamdi? Savol: Assalomu alaykum ustoz. Bizden bireylerin kafirlar masjidga kirib bo'lamdi deb so'rabdi. Bir xo'ja ular g'usl qilmag'achqa albatta kirishib bo'lmaydi, lekin din tashviq qilish uchun akasi bo'ladi debdi. Men Allohning mushriklar nejis, ular haram masjidga yaqinlashmasin degan oyati bor. Bu oyat keskin hukm bilan keldi, shunga kirish bo'lmaydi desam, u Shi'an tarafdagi masjidlarda dinimizni boshqalarga tashviq qilish, dinimizning go'zal tarafdan ularga ko'rsatib, ularning ko'nglini islomga muvofiq qilish uchun ularni masjidga kiradigan ish bor deydi. Mushning hukm qanday bo'ladi? Alloh sizdan rozi bo'lsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah'a bo'lsin. Shunaqla Peygamberimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomat kechgalarga durust salomlar bo'lsin. Siz dalil qilib ko'rsatgan Alloh taolaning innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Mushriklar nejislardir. Shunga ular Masjid Haramga mush yildan keyin yaqin yo'lmasin. Tavba surasi 28-oyat. degan aytdi Masjidi Haramga xosdir. Olimlar kafirning masjidga son hukmida har xil qarashlar bo'lgan. Ba'zi olimlar kafirlar barliq masjidlarga kirsa bo'ladi, Masjid Haramga o'xshash deb qaragan. Yana ba'zilar kafirlar musulmonlarning o'rsi bilan masjidlarga kirsa bo'ladi, faqatla Masjid Haram va Haramdagi barliq masjidlarga kirmaydi deb qaragan.
Yana ba'zilar kafirlar har qanday masjidga kirib bo'lmaydi deb qaragan. Yana ba'zilar kafirlar masjidga kirgizilmaydi. Faqatla ishlash zarurati bo'lganda kirsa bo'ladi deb qaragan. Yuqorqi qarashlarning har birining o'z oldiga dalillari bor bo'lib, bularni bir-birlab tahlil qilsak gap uzrab qoladi. Dalil jihatdan kuchli bo'lgani musulmonlarning manfaatiga chetishlik biror ehtiyoj bo'lib qolsa yoki kirishi islom tashviqoti uchun bo'lsa, kafirlar masjid haramdan boshqa ba'zi masjidlarga musulmonlarning ijozati bilan kirsa bo'ladi. Bu ko'pchilik olimlarning qarishidir. Bu qarashning ba'zilarini misol olaylik. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Najd tarafga otliq qo'shin aytgan edi. Ular Bani Hanifa qabilasidan Sumama ibn Usal ismli birodarni tutib kelib, uni masjidning to'riga bog'lab qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqib, "Ey Sumama, qandoq talabing bor?" dedi. Sumama, "Menda yaxshi taklif bor, ey Muhammad. Agar meni o'ltirsang, qon qisasi vojib bo'lgan odamni o'ltirgan bo'lasan. Agar afu qilsang, rahmat eshitishni bildigan biriga inom qilgan bo'lasan. Agar pul mol xohlasang, xolig'ini talab qil" dedi. U shunda qo'yib qo'yildi. Aytsa bo'ldi, Rasululloh "Ey Sumama, qandoq talabing bor?" dedi. Sumama sana aytganidek, "Agar afu qilsang, rahmat eshitishni bildigan biriga inom qilgan bo'lsan" dedi. Rasululloh uni yana shunda qo'yib qo'ydi. Ondan Rasululloh "Ey Sumama, qandoq talabing bor?" dedi. Sumama sana aytganidek talab bor dedi. Rasululloh Sumamani eshittinglar dedi. Shuning bilan u darhol masjidga yaqin bir xo'ramzorlik berib g'usl qildi. Onda masjidga kirib guvohlik beramanki, bir Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisi. Ey Muhammad, Alloh bilan qasamki, zamin ustida mana sizdan sening chiroylaringdan bek o'ch ko'radigan chiroy yo'q edi. Amdilikda bo'lsa sening chiroylari menga eng suyimli chiroy bo'lib qoldi. Allah bilan qasamki, zamin ustida mana sizdan sizlarning dinlaridan bek o'ch ko'radigan din yo'q edi. Amdilikda bo'lsa sizlarning dinlari menga eng suyimli din bo'lib qoldi. Allah bilan qasamki, zamin ustida mana sizdan sizlarning yurtlaridan bek o'ch ko'radigan yurt yo'q edi. Amdilikda bo'lsa sizlarning yurtlari menga eng suyimli yurt bo'lib qoldi. Lashkarlar men umr qilay deb mang'arimda tutib olgan edi. Sizlar nima deylar deb iymon etgan edi. Rasululloh uning xushbisharat bilib uni umr qilish buyurdi. U umr qilib Makka kelganda bir so'rongdan haq dindan batil dinga chiqdingmi deb so'radi. U yo'q, men Allohning Rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan musulmon bo'ldim. Alloh bilan qasamki, endi bundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijozat qilmoqcha, Yamamadin sizlarga bir tal bug'doy dinimi kelmaydi dedi. Sayyin Buxoriy 372 hadis, Muslim 1764 hadis. Osman ibn Abil As radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Saqif qabilasining umiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzuriga kelganda, masjid turish ularning dillarini eritish uchun ularni masjidga tushirgan. Sunan Abu Dawud 3026 hadis, bu hadis ojiz. Nasbur Rayat 4259 bet. Albanimu ojiz deb baholagan. Ularni masjidga tushirish ular musulmonlarning ahvolini, xushularni, namozga yig'ilishlarini va Parvardigori qilgan ibodatlarni ko'rish orqali ularning dillarini bakroq eritish uchun ularni masjidga tushirgan. Avnul Ma'bud 8-tom 185 bet. Muhammad as-Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu bunday deganligi rivoyat qilinadi. Men Muhammad as-Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhudan bunday deganligini rivoyat qiladi. Men musulmon bo'lishdan burun Badr asllari haqida so'zlash uchun Makkadan Madinaga kelganimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sham namozida tur suratini o'qitganlar. Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ardi bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Yoki ular hech nimasiz yaratildimi? Yoki ular o'zlari yaratquchilarmikan? Yoki osmonlarni va zaminni ular yaratdimi? Yo'q. Ular keskin ishonmaydi. Yoki ularning yonida Rabbingning xazinalari bormikan? Yoki ular egiluvchilarmikan? Tur surasi 35-36-37 oyatlar. Degan oyat kelganda yurkim qipirin chiqib ketay deb qolgan edi. Sahih Buxoriy 2854 hadis. Umayr ibn Vahb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'ldirish uchun kiyimining ichiga shamshirni yushirib, asirlarni elib ketmoqchi bo'lgan qiyofatga kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni masjidga kirgizgan. Oxirida Umayr ibn Vahb shahodat aytib musulmon bo'lgan. Sirati ibn Hisham 3-tom 213-214 bet. Abu Sufyan Rasul radhiyallohu anhu mushrik vaqtida sulh tuzish uchun Madinaga borganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidiga kirgan. Sirat ibn Hisham 5-tom 51 bet.
Najran xristianlari umidga kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidiga kirgan. Bu chog'da Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namoz o'qiyotgan vaqti edi. Sirat ibn Hisham 414-bet. Sharik ibn Abdullah ibn Abu Namr rivoyat qildiki, u Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundoq deganligini anglagan. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan masjidda o'tirdik. Tuguminigan bir odam masjidga kirib keldi. U tugisini cho'ktirib, putini bog'lab qo'ygandan keyin bizdan qaysinglar Muhammad bo'lsalar deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aramizda asığı yo'nib turadi. Biz uningga yo'nib turgan oq pishmoq odam shu dedik. U odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Abdul Muttolibning o'g'li" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uningga so'zini anglatman dedi. U men sendan qo'pollik bilan mas'ul so'rayman, achchig'ing kelmasin dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xohlaganini so'rab bergan dedi. U odam: "Sening va sendan ilgirlarning Parvardigori bilan sendan so'raymanki, Allah seni bütün insonlar payg'ambar qilib o'tdimi?" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Albatta shundoq" dedi. U yana: "Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh sen orqali bizni bir kechkunizda 5 vaqt namoz o'qishga buyurdimi?" dedi. Rasululloh: "Albatta shundoq" dedi. U yana: "Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh sen orqali bizni har yil Ramazon oyida bir oy ro'za tutishga buyurdimi?" dedi. Rasululloh: "Albatta shundoq" dedi. U yana: "Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh seni boylarimizdan zakot olib, kambag'allarga taqsim qilib berishga buyurdimi?" dedi. Rasululloh: "Albatta shundoq" dedi. Bu odam Rasulullohga: "Sen elib kelgan dinga iymon keltirdim. Men bo'lsam xalqimning sanoatga elchisi Said ibn Bakr jamoatidan Zimam ibn Sa'laba bo'laman" dedi. Sahih Buxoriy 63-hadis. Shafiy olimlardan Xatib Shirbini mundoq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidga kofirlarni kirgizganligi sahih isbotlangan bo'lib, bu Baroat surasidagi Tavba surasining bir qancha ismi bo'lib, ko'plagan salaflarimizdan kelgan mashhur ismlarning biri Baroatdir. Bu Baroat surasidagi oyat tushib bo'lgandan keyinligi aniq. Chunki u oyat 9-yil nozil bo'lgan. Umidlar bo'lsa 10-yil kelgan. Ularning ichida Najran xristianlari bor edi. Ular dastlab qilib jizya elish bektilganlardir. Ular kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni masjidga tushirib, ular bilan birga Masih alayhissalom va undan boshqa masalalarda munozara qilgan. Mug'nil Muhtoj 248-bet. Yana kofirlarning maynatiki ularning e'tiqodida bo'lib, ularning badallari pokiz bo'lsa, masjidga kirishi masjidni bulg'atmaydi. Kofirlar junub yoki yezar bo'lgan holda ahvoldan o'xshash. Chunki kofirlarda junublikdan poklanish e'tiqodi yo'q. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni masjidga kirgizavergan. Yuqorqi sahih dalillarga asosan kofirning masjidga kirishiga musulmon ruxsat qilgan ahvolda masjidga kirsa bo'ladi deb qarasak, kofirlarni masjidga kirgizganda ba'zi bir ishlarga diqqat qilish lozim. Birinchi, kofirlar masjidga kirganda badallarida yoki oyoqlarida maynatlik bo'lib, yoki axlat tashlab masjidni maynat qilib o'tmaydigan bo'lishi kerak. Ikkinchi, ayollar yelim-yalang'och holatda kirmasligi. Uchinchi, namoz o'qiyotganlarning namoziga, ibodat qilayotganlarning ibodatiga daxl qilmasligi. To'rtinchi, tamom chekkan yoki shunga o'xshagan masjidning alohida hurmatiga loyiq kelmaydigan holatda kirmasligi. Xulosa, islom tashviqotidan ta'sirlanib, musulmon bo'lishi umid qilinadigan yoki masjidga kirsa va nasihatlarni anglab, musulmonlarning ibodatlarini ko'rib, musulmonlarga qarata tushuncha tuzib ketadigan yoki ishlash yoki rinat qilish qator manfaatni ko'z tutib, kofirlarni masjid haramdan boshqa barliq masjidlarga kirishga ruxsat qilsa bo'ladi. Kim biladi, balki masjidga kirgan kofir ta'sirlanib qolsa, Alloh uning qalbini hidoyat qilib, musulmon bo'lib qolsa ajab emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrida kofir turib masjidga kirganlar asosan musulmon bo'lgan yoki masjidga kirib ko'rgan, anglag'anlari keyin ularning musulmon bo'lishiga sabab bo'lgan. Shunga kofirlarning masjidga kirishi bir xil jonliq islom tashviqoti hisoblanadi. Vallohu a'lam. Bismillah va alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, Doktor Abdulaziz rahmatullohning fatvolar majmuasini o'qib, 1-tom 248-bet 43-savolga kelgan namoz va masjid babida ketib o'tamiz. Davomlashtiramiz. Safarda sunnat namozlarini o'qish. Savol. Assalomu alaykum. Yaqinqi yillardan buyon diyorimizda namozni qasr qilish shariatga to'shadigan safarga chiqqan musofir sunnat namozlarini o'qimaydi. Chunki Alloh musofirga osonchilik qilib berish uchun farz namozni qasr qilib o'qishga buyurgan. Shunga sunnat namozlarini o'qishning hojati yo'q deydigan. Safar jarayonida vaqt keng tashlab bo'lsa-mu, sunnat o'qimaydigan ahvol ko'payib ketdi. O'qiymizmi yoki o'qimaymizmi? Mushaqdagi to'g'ri fatvolarni bayon qilib bergan bo'lsalar. Yana bir savol.
Namozni qasr qilib o'qiganda sunnatmi qasr qilinamdi yoki farzlar qasr qilinamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Janob Alloh bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga ta'sir qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Oldi bilan shuni aytib o'tish kerakki, sunnat ta'kidlangan sunnat va ta'kidlanmagan sunnat deb ikki qismga bo'linadi. Sunnatning bu har ikki qismi nafl namoz qatoriga kiradi. Chunki nafl degan so'z ortiq deganlik bo'ladi. Nafl namozlar farz namozdan ortiq holatda farzga nuqsonni to'lqash uchun va yana texim ortiq savob berish uchun farzdan ortiqcha o'qiladigan namozdir. Demak, har qanday sunnat namoz nafl namoz hisoblanadi, lekin har qanday nafl namoz sunnat hisoblanmaydi. Demak, har qanday sunnat namoz nafl namoz hisoblanadi, lekin har qanday nafl namoz sunnat hisoblanmaydi. Balki ba'zilar sunnat, ba'zilar mutlaq nafl namoz bo'ladi. Masalan, namoz o'qish makruh bo'lmagan vaqtlarda xohlagancha o'qiladigan muayyan vaqt talab qilinmagan namoz nafl namozdir. Sunnat namoz emasdir. Aksincha, muayyan vaqt talab qilingan kechki tahajjud namozi, chashka vaqtida o'qilgan chashka namozi sunnat namozdir. Raddul Muxtor 2-tom 3-bet. Mutlaq nafl namoz deganimiz odatda namoz o'qish cheklanmaydigan chog'larda savob berish uchun xohlagancha o'qilgan namozdir. Sabablik sunnat namoz deganimiz tahorat olgandan keyin, masjidga kirgandan keyin kun tutilganda o'qiladigan namozlardek biror sabab tufayli o'qiladigan namozlardir. Farz namozdan oldi keyinda o'qiladigan sunnat namozlar bo'lsa, 5 vaqt farz namozlarning har birining oldi keyinda o'qiladigan 12 rakat namoz bo'lib, bomdod farzdan burun 2 rakat, peshin farzdan burun 4 rakat, peshin farzdan keyin 2 rakat, shamdan keyin 2 rakat, xuftandan keyin 2 rakat. Bu sunnat namozlarning fazilati haqida nurg'un hadislar kelgan. Masalan, Ummu Habiba radhiyallohu anha rivoyat qilib aytdiki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bundoq deyilgan anglagan, kimki bir kecha kunduzda 12 rakat nafl namoz o'qisa, buning sababidan Alloh uningga jannatdan bir uy bino qilib beradi." Sahih Muslim 728-hadis. Janob Alloh safar ustida 4 rakat farz namozlarni qasr qilib 2 rakat o'qishga ruxsat qilgandir. Buningda barliq olimlar ittifoq, ammo safar ustida sunnat namozlarini o'qishda olimlar ixtiloflashgan. Birinchi, ko'pchilik olimlarning qarshida safar ustida sunnat va boshqa nafl namozlarni o'qish mustahab. Bu ko'p sahoba va tabiinlarning shunday ko'pchilik olimlarning qarshidir. Ikkinchi, Hanbali mazhab olimlari musofir kishi bomdodning 2 rakat sunnati bilan vitrni qo'ldan bermay o'qiydi. Qolgan farz namozlarning oldi keyinda davomli o'qiladigan sunnat namozlarini o'qishda ixtiyorligi bor, xolisi o'qiydi deb qaraydi. Imom Ahmad rahmatullohi alayhidan farz namozlarning oldi keyinidagi o'qilgan sunnat namozlarini safarda o'qish masalasi haqida so'ralganda, safarda nafl namoz o'qisa hech gap bo'lmas deb umid qilaman deb javob bergan. Al-Mughni 2-tom 68-bet. Demak, bu qarashma sunnat namozlarini o'qish bo'ladi deb qaraydi. Ko'pchilik bilan farqi, ko'pchilik musahab desa, bu qarash kishining ixtiyoriga qo'yib qo'ygan joiz yoki odatdagidek ta'kidlangan ish, kishining ahvoliga qarab ba'zi musahab bo'lishi mumkin deb qaraydi. Imom Ibn Taymiya bu qarashni bunday izohlagan: farz namozlarning oldi keyindagi sunnat namozlarini o'qishmi, olimlar har ikki ish joiz bo'ladi deb ittifoq qilgan ishlar bobidandir. Chunki uni xohlagan kishi qiladi, xohlaganlar qilmaydi. Bu barliq imomlarning ittifoqi bilan shundaqdir. O'qish yoki o'qimaslik har ikkisi joiz bo'lgan namoz bo'lsa, ba'zida inson uning ehtiyoji bo'lg'achqa uni afzal bo'lishi mumkin. O'qish afzal bo'lishi mumkin. Ba'zida nafldan afzal bir ish bilan shug'ullangan ahvolda uni o'qimasligi afzal bo'lishi mumkin. Majmuul Fatva 22-tom 279-bet. Demak, 4 mazhab imomlari shundaqla asosan ko'pchilik olimlar sunnat namozini safarda o'qisa bo'lganligida ittifoq. 3. Hozirgi zamonda Saudiya Arabistonidagi bir qism olimlar bomdodning 2 rakat sunnatidan vitrdan boshqa 5 vaqt namozining oldi keyinda o'qilgan sunnat namozlar safar ustida o'qilmaydi deb qaragan. Shayx bin Baz rahmatullohi alayh Tuhfatul Ikhwan 71-bet, Kitabat Da'va 2-tom 122-bet, Shayx Salih Al-Fawzan Al-Muntaqa 3-tom 74-bet, 10-numaralı fatva. Bu İbn Ömer radhiyallohu anhu'nun qarşıdır. Bunlar safarda vitr namazı, kechki tahajjud namazı, yana barliq mutlaq nafl namazlar, yana birer sababli o'qilgan, masalan, tahorat qilgandan keyin o'qilgan namoz, chashka namozi, kun yoki oy tutilishi
namoz qatorliq sunnat namozlar o'qiladi. Yana tilovat sajda qilsa, tahiyyatul masjid o'qisa bo'ladi deb qaraydi. Imom Navaviy mundaq deydi: Bizning Shafiy mazhab imomlarimiz mayli 5 vaqt namoz, farz namozdan oldin orqada davomli o'qiladigan sunnat namozlar bo'lsin, mayli boshqa nafl namozlar bo'lsin, umuman safarisida nafl namozlarni o'qish mustahab deb qaraydi. Bu bizning mazhabimiz. Shundaqla Al-Qosim ibn Muhammad, Urva ibn Zubayr, Abu Bakr ibn Abdurrahman, Malik va ko'pchilik olimlarning qarashidir. Tirmiziy sahobalardan bir guruhi Ahmad, Ishoq va ahli ilmlarning ko'pchiligi mush qarashda bo'lgan deb, yana bir turkum olimlar farz namozlarning oldi keyinda o'qiladigan sunnat namozlar safarda o'qilmaydi deb qaragan degan. Bu Ibn Umar radhiyallohu anhudan sahihayni kelgan qarashdir. Al-Majmu' 344. Dalil jihatdan ko'pchilik olimlarning safar ustida sunnat va boshqa namozlarni o'qish mustahab degan qarash kuchli bo'lib, bu qarashning ko'p dalillari bor. Masalan, birinchi Salim rivoyat qilib bundoq deydi: Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu safarda kechilik namozini ulug'ning ustida o'qiyverdi. Qayoq ko'zlanib qo'ysa parvo qilmaydi. Ibn Umar radhiyallohu anhu bundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulug' qayoqqa qarab maqsa, shu yoqqa qarab ulug'ning ustida va vitr namozini o'qiydi, lekin farz namozni o'qimaydi. Sayyin Lafz Buxoriyning 1098-hadis, Muslim 700-hadis. Bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning safarida nafildan vitrni o'qishni ko'rsatdi. Vitrma ko'pchilik olimlarlarda sunnatdir. Ikkinchi, Imom Buxoriy Sayyida mundaq rivoyat qilgan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda bundan ishkirga sunnatni o'qigan. Sayyid Buxoriy safarda farz namozdan oldi keyin emas, boshqa vaqtlarda nafil namoz o'qigan kishi to'g'risida degan bab. Aslida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan bir safar bo'lib, kecha yurgachga arig'liqdan bomdod namoziga uyg'onolmay kun chiqib qolgan. Shuning bilan ular kun ko'tarilishga yurgan. Ondan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ulug'dan tushib tarat olgan. Ondan Bilal bomdodga azon o'qib to'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 2 rakat o'qib bo'lib, ondan bomdodni o'qigan. U kuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har kun o'qigan. Sahih Muslim rivoyat 681 numaralı uzun hadisdan qisqartib elindi. Mana bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning safar ustida farz namozdan ilgari sunnat namozini o'qiganligini isbotlaydi. Bu bo'lsa bomdodning ishkira sunnati. Imom Navaviy mundaq deydi: Bu hadisdan ko'rinib turibdiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bomdodning farzdan burun o'qigan ashu 2 rakat bomdodning sunnatidir. Al-Majmu' 436-36. Üçüncü, Abdurrahman ibn Abi Layla rivayet kılıp bundaqtaydı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin çaşkan namazın kılqını Ummu Ani radiyallahu anhadan başqa biri bizga ko'rdim deb xabar qilib bakmagan. Ummu Ani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fetih qilgan kuni uning Ummu Anining uyida o'sli qilib 8 rakat namoz o'qilgan aytib, men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruku secdelerini mükemmel o'qigan holda buningdan yangiroq namozini ko'rib bakmagan dedi. Sayyin bu lafzi Buxoriyning 1103-hadis, Muslim 336-hadis. Muslim rivoyatida ondan 8 rakat shashka namoz o'qidi deb kelgan bo'lib, Imom Navaviy bu hadisning sharhida mundaq deydi: Ummu Ani radhiyallohu anhaning shashka namoz o'qidi degan so'zi bu namozning tonilib muqarrar bo'lib ketgan sunnat ekanligini, bu namozning shashka namoz deb niyatda o'qiganligini aniq ifodalashdir. Sharhi Sahih Muslim 429-bab. Bu hadis mu safar ustida vaqtgacha shashka namozdan iborat sunnat o'qiganligini ifodalaydi, isbotlaydi. 4. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan 18 qatim safarda bo'ldim. Men uning kun qiyilgan vaqtda peshindan burun 2 rakatdan tark qilganligini faqat ko'rib boqmadim. Sunan Abu Dawud 1222-hadis, Sunan Tirmiziy 500-hadis, Imom Tirmiziy bu hadisning hukmini Imom Buxoriydan so'rasam, hasan deb oldi degan. Bu hadisning dalolatı safarda farz namozlardan ilgari keyin sunnatlarni o'qiganligini ko'rsatdi. 5. Hajjaj ibn Artad Atiyyadan rivoyat qildiki, Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga safar ustida peshinni 2 rakat o'qib, orqadan 2 rakat o'qidim. Sunan Tirmiziy 500-hadis, Tirmiziy hasan deb bog'lagan, Albani ojiz deb bog'lagan. Yana Ibn Abi Layla Atiyya va Nafilardan rivoyat qildiki, Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq degan:
Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen muqim turgandymı seperden bir namaz okugan. Onun bilen muqim turganda peşinini 4 rekat arkadan 2 rekat okudum. Onun bilen birde seperesinde peşini 2 rekat arkadan 2 rekat okudum. Esrden 4 rekat okup keyini hiç namaz okumadı. Sünen-i Tirmizi 552 hadis. İmam Bukhari Tirmiziler Hasan dep bağlagan. İmam Nevevi yuqorqi 2 hadis to'g'risida mundaq deydi. Atiya, Jaj va Ibn Abi Layla hammasi ajiz ravilardir. Shundoq turuqliq ular rivoyat qilgan bu hadisga Hasan deb baho bergan. Balki bu hadis uning nazarida boshqa rivoyatlar bilan kuchlangan bo'lishi kerak. El-Majmu' 4-3 bet. Buningga o'xshash mazmunda ba'zi ajiz hadislar bor. Masalan, Tavus rivoyat qildiki, u Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bundoq deyilgan olgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muqim turgandymı, sefer qilgandymı o'qigan farz namozini belgilgan. Biz muqim turgandymı uning oldi keyninden namoz o'qiydik. Seferden uning oldi keyninden namoz o'qiydik. Musnad Ahmad 2064 hadis, Ibn Majah 1072 hadis, Albani munkar deb bağlagan. Bu hadisning İmam Tahavi qilgan rivoyatida mundaq kelgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq degan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muqim turgan holatda farz namozini 4 rakat, safarda 2 rakat belgilgan. Muqim turgan holatda farz namozini 4 rakat, safarda 2 rakat deb belgilgan. Muqim holatda farz namozdan oldi keyinda nafil namoz o'qigandek safar ustidimi farz namozdan oldi keyinda nafil namoz o'qiladi. Şer'i Ma'anil Asa 1-3 bet. 6. Ali radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda nafil namozlarni o'qiydi. İmam İbn Qudama buni Said ibn Mansur rivoyat qilgan degan. Al-Mughni 2-68 bet. 7. Abdurrahman ibn Yazid rivoyat qilib bunday deydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganda men uning xizmatida bo'lgan edim. Biz xutbanga azon aytganda yoki shunga yaqin bir chog'da Muzdalifaga keldik. Abdullah bir kishini azon takbir etishga buyurib, Shamni va uning ishkirga sunnatini o'qidi. Ondan keyin ijtimoga keltirib uni yedi. Ondan bir kishini azon takbir etishga buyurib, xutbani ishkirga to'xtashga buyurdi. Tong suzishga bomdatni o'qib, Rasululloh bugungi mushunda, mushurunda, mush namozdan boshqa namoz o'qimaydi dedi. Abdullah yana bundoq dedi. Kishilar Muzdalifaga kelgandan keyin o'qiladigan sham namozi tong suzishga o'qilgan bomdatimizni o'z vaqtida o'rgatilgan 2 namoz. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shundoq qilgan ko'rgan. Musannafi ibn Abi Shayba yo'q. Sahih Buxoriy 1675 hadis. 8. Hasan Basri mundaq degan. Biz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahabalarini ko'rgan. Ular safarda farz namozini oldi keyin namoz o'qiydi. Musannafi ibn Shayba 1-3 bet, 3 bet, 3844 numar. Ibn Abi Shayba yana Anas ibn Malik, Abdurrahman ibn Aswad, Abdullah ibn Mas'ud, ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah, Ömer, Abu Zar, Ali ibn Abi Talib, İbrahim Nakhai, Al-Qasim, Urva ibn Zubayr qatorliq nurg'un sahoba va tabi'inlarning safarlarida nafl namoz o'qishini rivoyat qilgan. 9. Abdurrazzaq Sarvidin, u Ammad İbrahim Nakhaidin, Hazrat Ömer, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ular safarsida farz namozdan ilgari namoz o'qiydi deb rivoyat qilgan. Abdurrazzaq dedi, men Savriyning shuna qilganligini ko'rdim. Musannafi Abdurrazzaq 2559 bet, 3454 numar. 10. Sünnet namazlarının yolu qo'yilishida farz namozlarda yuz beradigan kamchilikning o'rnini to'ldirish va yana shaytonning farz namozlarni tashlashga vasvasalashdan saqlanish ko'rsatilgan. Safarda bu ma'nolar yana mavjud. Demak, sünnet namozlarni o'qishda muqim kishi bilan safarda kishi o'xshash. Safarda kishi sünnet o'qisa hech qanday zarar uchirmaydi. Chunki uni ulug'i va qatnashuvchidan boshqa qatnashuvchidan yergishmaydi o'quvchi bo'ladi. Endi safar ustida sünnet o'qib bo'lmaydi deb qaragan bir qism olimlarning qarashiga nazar solsak, bu qarash huquq Ibn Umar radhiyallohu anhuning qarashiga asoslangandir. Ularning dalili bo'lsa, Hafs ibn Asim rivoyat qilib bunday deydi.
Ata maqsad berdiki, o İbn Ömer radhiyallohu anhu'nun munafıqligini algan. Men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge emre bulgan edim. O sefer iki hareket mantıqlamazlıqını etdi. Ebu Bekir, Ömer ve Osman bulgan edi. Ularımı şundaq qılatdı. Allah ulardan razı bolgay. Sahih Buxari 112 hadis, Muslim 689 hadis. Onun qatta köpçülük alınanın cavabı səfərdə nəfil və sünnət namazdan oxuş doğrusunda kelgan hadislər isbatlıqçı, oxuması doğrusu kelgan hadis inkar qılğışı bolğaçqa, isbat məzmunundakı hadislər bu hadisinin aldı turudu. İbn Ömer radiyallahu anhumanın körümgelliki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin faqat qılmağanlığını bildirmeydi. Belki ya köpince ahvalı qılmağanlığını, ya ki qılğan bolsunmu İbn Ömer radiyallahu anhumanın onu körmeye qılğan boluşunu, ya ki İbn Ömer radiyallahu anhumanın körgünün bəzi vaxtlarda bolğan ahvalı kerkini bildirdi. Belki bəzi periz namaz, başqa namazlarını çıdırdı oxugan bolsa, İbn Ömer radiyallahu anhuma körmeye qılğan bolsa mümkün. Her halda bu sünnet ve nafil namazlarını səfərdə oxumasın bulduğunu bildirdi. Oxusa bolmayğanlığını bildirmeydi. O körmegen bolsa başqalar körgendir. Məsələn, bomdatın işkirge sünnetini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin səfərəsində oxarlıqı yuqarı sayıda bayan qılınğan. Bunu başqalar körgen ve rayet qılğan. Yani Osman radiyallahu anhu'nun keyingi çağlarda Mina'da 4 rekat namazını qasır qılmay tuluq oxarlıqını İbn Ömer radiyallahu anhu'ma özü rivayet qılğan. Məsələn, Nafi rivayet qıldı ki, Abdullah ibn Ömer radiyallahu anhu'ma mundaq degen. Men Mina'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen, Ebu Bekir bilen, Ömer bilen, Osman Halife bilen, Osman Halife bolğan desek çağlarda Osman bilen qasır qılıp 2 rekatını oxugan. Keyinçe Osman tuluq okudu. Sahih Buxari 182 hadis, Muslim 694 hadis. Bu hadisning Muslimdagi yana bir rivoyatida oxir bunday kelgan. Keyin Osman tezakit o'qigan. Shunga Ibn Umar radhiyallohu anhuma imom bilan o'qiganda tezakit o'qiydi. Ashlamani yolg'iz o'qisa 2 rakat o'qiydi. Mana bu Osman radhiyallohu anhu'ningmi, yana tehi Ibn Umar radhiyallohu anhumaning o'zining safarisida ba'zi farzini qasr qilmay tezakit o'qiganligini aniq ko'rsatdi. Demak, Ibn Umar radhiyallohu anhumaning yuqoridagi ko'rmadim degan so'zidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning va Abu Bakr, Umar, Osman radhiyallohu anhularning safarda sunnat namozi mutlaq o'qimaganligi chiqmaydi. Ba'zilar mundaq deydi: Alloh taolo safarisida yengillik uchun farz namozning yerini qisqartib o'qishni ruxsat qilgan tursa, farzni qisqartib turib nafl namozni o'qishni talab qilish mumkin emas. Buning javobi ikki xil bo'ladi. Birinchisi, namozni o'qishni talab qilmaganligi o'qimsa ayiblanmaydiganligini bildirdi. O'qisa ayiblanganligini bildirmaydi. Ikkinchisi, farz namoz degan o'qimasi bo'lmaydigan namozdir. Agar to'liq o'qish belgilangan bo'lsa, uni to'liqlash farz bo'lgan bo'ladi. Ammo nafl va sunnat namozlar degan insonning ixtiyoriga qo'ygan amaldir. Shunga uni qilsa mayli deyish musofirga osonlik beradi. U xolisi o'qib savob qilishida, xolisi o'qimaydi. Gunohmi bo'lmaydi. Yuqorqi tahlillar uchun Al-Mughni 269-bet, Al-Majmu' 4-346-bet, Naylul Awtar 3-269-betlarga qaralsin. Yana hozirgi zaman Saudiya Arabiston olimlaridan ba'zilar safarda bomdatning sunnati, vitr namozi, kechki tahajjud namozi, yana barliq mutlaq nafl namozlarni o'qish bo'ldiganligiga hadis kelgan deb sabab ko'rsatdi. Yo'q, biroq uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning safar qilganligi hadis kelmagan namozlarning joiz edi. Masalan, tahorat olgandan keyin o'qilgan namoz, kun yoki oytilish namozi, tahiyatul masjid qatorliq sababli sunnat namozlarni o'qish bo'ladi deb qaraydi. Bundan ma'lum bo'ldiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda o'qimagan deyilgan ashu sunnat namozlarini Rasulullohning o'qimaganligi uni o'qishni joiz emasligini bildirmaydi. Safar ustida sunnat o'qish yoki o'qimaslikni Hanbali mazhab qarag'andak musofirning o'z ixtiyorligiga qo'yish balki eng muvofiq qarash bo'lsa kerak. Bu ko'pchilik olimlarning mustahab degan qarashiga mos keladi. Chunki musofir kishi ba'zi bearam holatda bo'lg'achqa sunnat namoz o'qishda qiynalib qoladi. Ba'zi intayin xotirjam qonalg'u yoki turalg'u tushgan holati bo'ladi. Bu chog'da kishi xohlagan sunnat namozdan o'qib Alloh taologa yaqinlashsa, savob ko'zlasa, buningga yo'l uchun Alloh taolo mundaq deydi: "Man tatawwa khayran fa innalloha shakirun azim." Kimki o'z ixtiyori bilan biror yaxshilik qiladi ekan, Alloh uning mukofotini berguchidir, hammani bilguchidir. Baqara surasi 158-oyat.
Bu meselede bazı Hanefi mezhep alimlerining tanlagan qarashi muvofiq bo'lishi kerak. Ular safarisida qo'rqinch, andisha va aldash holatida nafl va sunnat namozlar o'qimaydi. Xotirjam bexatar holat o'qiydi. Chunki nafl va sunnat namozlar farz namozlarga nuqsonlarni to'playdigan bo'lishqa, musofir kishi nafl va sunnat namozlaridan keladigan savobga o'xshashlar muhtoj. Qo'rqinch va andisha holati o'zira bo'lg'achqa o'qimasimi bo'ladi deb qaragan. Fatava Indiya 139 bet ve Raddul Muhtar 331 bet. Seferde sünnet namazdan okugan takdirde tezrekir sünnet namaz kasır kılınmaydı. Çünkü bu aslında perez emas, ruhsaklığı okuyduğun nafil namaz olursa ya onun tezrekir tuluq koydu ya ki fakat okumaydı. Wallahu alem. Fetvala Mecmuası 1. tom namaz ve mescid babı 44. sual. Mescid bo'lmagan namazgahlarda tahiyyatul masjid o'qilamdi? Sual. Assalomu alaykum. Yerlik musulmon jamoati bo'lmagan bir rayonda shu yerga vaqt o'ltirilgan musulmon jamoati bir o'ringa yig'ilib juma namoz o'qiganda, garchi namoz o'qilgan o'rin masjid bo'lmasa-mu, tahiyyatul masjid namoz o'qish kerakmi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şundaqla Peygamberimizge, aile tavabatlarga ve onunla taki kıyamet kişilerge bolsun. Selamlar bolsun. Mescid Allah'ın beyti buluştu bilen bir netçe ahkamda namazgahlardan farqlanıp turdu. Mescidler birer şahsının ilkidi bulmaydı. Allah Teala ve ennel mesacide lillah. Mescidler Allah'a xasdır degen. Cin suresi 18. ayet. Şuna mescidden başka bazı cemaat yığılıp namaz okuyulduğun meydan yoki birer binadaki, mekteplerdeki, idoralardaki urullar mescidin hükmünü almaydı. Bundaq joylarda odatda mescidde cheklangan ilm setim qatorliq ba'zi ishlarga yo'l qo'yildi. Namoz o'qilib bo'lgandan keyin boshqa ishlarga ishlatildi. Odatda musulmonlar oz bo'lgan ba'zi joylarda shu yerga vaqt o'ltirib musulmon jamoati birer uy yoki do'kon yoki shunga o'xshagan joylarni tayyorlab yoki kofirlardan vaqt ijara olib, buningda Eid yoki juma, hatto 5 vaqt namozdan jamoat bo'lib o'qiydigan ahvollar bor. Bu o'rinlar faqatla tegidan setilinib, Alloh uchun vaqf qilinganlar ondan masjid hukmini oladi. Masjid hukmini olmagandan keyin bundaq joylarda namoz o'qishga kirgan chaqda tahiyyatul masjid namozi o'qilmaydi. Chunki bu joylar masjid hukmida emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidga kirgan kishini 2 rakat namoz o'qishga buyurgan. Abu Qatada radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qaysi biringlar masjidga kirsa o'ltirishdan ilgari 2 rakat namoz o'qisin." Sayyin Buxoriy 444 hadis, Muslim 714 hadis. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Eid namoz o'qiladigan Eidgohga chiqqanda tahiyyatul masjid namozi o'qimagan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Bilal bilan ro'za namoziga chiqib 2 rakat Eid namozi o'qidi. Eid namozini oldi keyinda namoz o'qimadi. Sayyin Buxoriy 989 hadis, Muslim 887 hadis. Yuqorqi dalillar masjiddan boshqa namozgohlarda tahiyyatul masjid namozi o'qilmaydiganligini ko'rsatdi. Imom Shavkani mundaq deydi: "Namoz o'qiladigan tuzanlik masjid emas, shunga unga tahiyyatul masjid namozi o'qish yo'q." Nailul Avtar 386 bet. Saudiya Arabiston lejin doim fatvolardan kelishicha, masjidga jamoat to'lib ketgan chog'da kelgan kishi ehtiyoj ko'rilganlikdan masjid sirtida juma va boshqa farz namozlarni imomning namoziga ergishib iqtido qila oladigan bo'lsa, masjidga eng yaqin yo'ldagi joyda turib o'qisa, imomning old tarafiga o'tib olmaslik sharti bilan joiz bo'ladi. Lekin bu o'ringa masjid hukm bo'lmaydi. Lejna doim fatvolari 6 tom 221 bet, 319 numaralı fatva. Bunun asasen mescid tutulup ketkenlikte mescid ve etraf koşularda, yollarda, meydanlarda, binalarda namaz okuyan affoldu mu? Tahiyyatul mescid namazı okulmaydı. Mescidden başka namazgahlarda toplaşıp cemaat namazı okuyan affolda cemaat çekilindi. Namaz okusun cemaat namazının savabı verildi. Mescidden başka namazgahlarda toplaşıp cemaat namazı okuyan affolda cemaat çekilindi. Namaz okusun cemaat namazının savabı verildi. Sahihayindeki hadislerinin umumlarca şunu gösteriyor. Mesela Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Cemaat bilan o'qilgan namozning fazilati yakka o'qilgan namozning 27 esse ortiq bo'ladi." Men bir rivayatda 25 esse ortiq bo'ladi degan.
Cemaatning o'qilgan namozning fazilati yakka o'qilgan namozning 27 ortiq bo'ladi. Sayyin Buxoriy 645-hadis, Muslim 650-hadis. Yana bir rivoyatda 25 ortiq bo'ldi degan. Sayyin Buxoriy 646-hadis, Muslim 649-hadis. Vallohu a'lam. Bismillah velhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, Dr. Abdulaziz rahmatullohning fatvolar majmuasini o'qib, birinchi tom 45-savolga kelgan namoz va masjid babida ketib boramiz. Davomlashtiramiz. 45-savol: Eid namozining qazosi qanday o'qildi? Savol: Assalomu alaykum. Eid namoziga ulgurilmaganlik sababidan Eid namozini o'qiy olmagan bo'lsa, qazosini qanday o'qiydi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga salomlar bo'lsin. Eid namozining hukmi olimlardan kelgan bir qarashda sunnat muakkada, bir qarashda vojib, bir qarashda farz kifoya. Lekin vojib degan qarash dalil jihatdan kuchli. Fathul Qadir 2-tom 71-bet, Al-Majmu 5-tom 1-4-bet, Al-Mughni 2-tom 1-bet. Bunun asasen bu namazın gerdindan saat kılış, günahkar bulması için vaxtida ulgurilmagan kishi qazosini qilib o'tgan tuzuk. Eid namozning vaqti kun chiqib 20 minut o'tgandan keyin boshlanib 5-gacha, ya'ni kun qayrilib bo'lib, jamoatga ulgurilmagan kishi mush vaqt ichida yolg'iz yoki jamoat bo'lib o'qib olsa, vaqtida ado qilib o'qigan bo'ladi. Peshindan keyin o'qisa qazo qilgan bo'ladi. Eid namozining qazosini qilish yoki qilmaslikmi olimlar o'rtasida ko'z qarash o'xshash emas. İmam Malik ve İmam İbn Taymiye qatorliq ba'zi olimlar qazosi qilinmaydi deb qaraydi. Boshqalar qazosi qilinadi deb qaraydi. Qazosini qilib o'tishni ba'zi olimlar sunnat, ba'zi olimlar ixtiyor deb qaraydi. Ba'zilar jamoat bilan o'qiy olmay qolgan bo'lsa, jamoat bilan qazo qiladi deb qaraydi. Bidayatul Mujtahid 1-159-bet, Al-Mughni 2-111-bet. Dalil jihatdan qazosi qilinadi degan qarashlarning dalili kuchli. Hadisda kelishicha, Shavvolning oyi tutuq bo'lganlikdan sahobalar oy ko'rilmay ro'za tutgan edi. Kechqurun bir karvon kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga oyni oqshom ko'rganlikka qarab guvohlik berdi. Rasululloh ularni ro'zalarini buzib ichib o'tishga, ertasi deganda chiqib Eid namozi o'qishga buyurdi. Musnad Ahmad 20603-hadis, Sunan Ibn Majah 1653-hadis, Saq ibn Rahvay, Daraqutni, Xattabi, Bayhaqi va Navaviy qatorliq olimlar sahih degan. Nasbur Raya 2-tom 212-bet, Fathul Bari 6-tom 107-bet. İmam Şevkani deydi: Bu hadis Eid namozining vaqti chiqib ketguncha Eidlikka aniq bo'lmagan ahvolda ikkinchi kuni Eid namozi o'qilganligiga dalildir. Nailul Awtar 3-tom 182-bet. Yana bir hadisda Abu Qatada radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydiki, biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namoz o'qitdik. Rasululloh bir munch kishilarning paloqishgan ovozini anglab, namozdan keyin nima bo'ldinglar, nima ovoz bu dedi. Ular namoz qoldirib qoldik deganda Rasululloh unda qilmanglar, namozga kelganinglarda tamkin bo'linglar, imomga ulgurganinglarni o'qinglar, o'tib ketganini to'liq qilinglar dedi. Sahih Buxoriy 635-hadis. Bu hadisning boshqa rivoyatlarida ulgurganinglarni o'qinglar, o'tib ketganini qazo qilinglar degan. Demek birər özür tüpeyli Eid namazının vaxtida peşingacha ado qilolmagan kishi ertasi deganda qazosini qilib o'qiydi. Undaqda qazosini qilganda qancha rakat o'qiydi? Ba'zi olimlar jamoat bilan qanday o'qiydigan bo'lsa, shundaq 2 rakat o'qiydi deb qaraydi. Yana ba'zi olimlar ortiq takbirlarni qilmay 4 rakat o'qiydi deb qaraydi. 2 rakat o'qib qazosini qildi degan qarashlarning dalili Anas ibn Malik Basriydan 2 farsax. 1 farsax 418 kilometrga barobar keldi. 2 farsax yiroqdagi Zoviya degan joydagi azodgardisi Abu Utbani buyurib, ayoli bilan bolalarini yig'ib, ular bilan shahar aholisida Eid namozi o'qib, ularda takbir aytgan. Ikkinchi bundoq degan: Dehqonlar Eid kuni bir yerga to'plashib, davlat raisi shahar aholisi bilan o'qganda 2 rakat Eid namozi o'qiydi. Hatta Eid namozi ulgurilmasa 2 rakat namoz o'qiydi degan. Sahih Buxoriy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ey ahli islom, bu bizning aytimiz degan so'ziga asosan Eid namozi ulgurilmagan kishilar, ayollar, uylardagi kasal va yiroq kentlar kishilarning 2 rakat namoz o'qiydiganlik to'g'risida degan bu.
Enes ibn Malik radhiyallohu anhuning nevarasi Abdullah ibn Abi Bakr buvisi Enes ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, u Tof degan joydagi turalg'isida bo'lganida o'zi tava bo'lgan shaharda hayit namozga qatnashmagan bo'lsa, bola chaqalarni azadgarda qullarini yig'ib, azadgarsi Abdullah ibn Abi Utbani buyursa, u uydagilarga imom bo'lib shahar aholisi o'qigan namozni o'qib beradi. İmam Tahavi Şerhi Ma'anil Arsar Ma'anil Asarda rivayet kılgan 4. tom 384-348 bet senede hasan. Artık takbirlerini kılmaya 4 rekat okuydu degan qarashliklarning dalili. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu naqlagan. Kimki hayit namoziga ulgurmasa 4 rekat okuydu. Ibn Abi Shayba Musannifida rivayet kılgan 5799 numar. Yana Tabarani Mu'jamul Kabir dema rivayet kılgan 95032 numar. 9532 numar. Buni Hafiz ibn Hajar bilan Hafiz ibn Recep Sayyid deb bağlagan. Ba'zalma Aziz deb bağlagan bo'lsin, biroq bu hadis bir qancha yo'l bilan rivayet qilgan bo'lib, bir yo'lni Aziz deb bağlagan bilan boshqalarning ba'sining isnadi Sayyiddir. Masalan, Shayx Albani rahmatullohi alayh Irva degan kitobida Shabi ibn Mas'ud'un anglamagan deb bir yo'lni Aziz deb bağlagan. Sayyid ibn Mansur Sunan'da kelgan sanadni İmam ibn Munzir Awsat degan kitobida Mutarrif bizga Shabi'ni so'zlab berdiki, u Masruhdan u ibn Mas'uddan deb bayon qilgan. Bu sanad sahihdir. Demak, Shabi'dan rivoyat qilgan yo'l ojiz bo'lgani bilan Masruhdan rivoyat qilgan yo'l sahih. Undan boshqa buni kishilardan bir qancha o'xshab ketgan rivoyatlar bor. Ali radhiyallohu anhuning o'zining bir kishini tayinlab, uni 4 rakat o'qishga buyurganligi rivoyat qilingan. Umdatul Qari 608 bet. Yuqoriqlarda ma'lum bo'ldiki, hayit namoziga ulgurgan bir jamoat bo'lsa, jamoat bo'lib peshingacha 2 rakat aynan o'qiladi. Peshingacha o'qimagan ahvolda hayitning 2-chi kuni aytganda qazo qilib o'qilsa bo'ladi. Yolg'iz bir kishi bo'lsin bo'ladi. Yolg'iz o'qganda 4 rakat yoki 2 rakat qilib qazo o'qisimi bo'laverdi. Buningda sahoba kiramlardan kelgan rivoyatlar bo'lg'achqa kengchilik bor. Allohu a'lam. Fetvalar Mecmuasi 264 bet 46 savol. Yolg'iz namoz o'qganda unlik o'qiladigan farz namozni ichida o'qisin bo'lamdi? Savol. Assalomu alaykum. Erlar yolg'iz namoz o'qganda unlik o'qiladigan farz namozlarni sunnat namozga o'xshash ichida o'qisin bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Hatta rivayet qildiki, u Abu Hurayra radhiyallohu anhuning munaqqiyaligini anglagan. Hamma namozlarda Qur'on o'qish farzdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga ullik o'qib bergan namozda biz sizlarga ullik o'qib berdik. Ichida o'qib berganlarni biz sizlarga ichimizda o'qib berdik. Agar namozingda Qur'onning anısını Fatiha surasini demakchi, Fatiha surasini o'qisang namozing durust bo'ladi. Lekin uningga ziyorat qilsang texmi afzal. Sahih Buxoriy 772 hadis, Muslim 396 hadis. Bunun asasen ülük okuldan namazların ülük, işi de okuldan namazların işi de okuş sünnet. Ülük okuldan farz namazlar, bamdatın işkirket perzi, şam bilen xütünün aldığın işkireketi, cüme namazı kadarlıklardır. İmkaniyetinin birleşçe namazın cemaatle mescid okuş, olmağanda öyde başka mağlar bilen birlik cemaat bilen okuş evzel. Yalğız namaz okuyan ahvalda, ülük okudan farz namazlarını işi de okusa namazı durust kılıdır. Çünkü köpçülük alimlarının nazarında bu sünnetini taraqqıqalık bulup, namazdan ya perzi ya vacibden taraqqıqalık emas. İmam Nevevi mundaqdaydı. Sünnet bamdatın işkireket perzi, şam bilen xütünün aldığın işkireketi. Cüme namazı qadarlıqlarda ülük okuş, peşin eser şamның 3-cü reketi, xütünün ahırq işkireketi de işi okuştur. Bu barlıq alimlarının birdek icması bilen, yani bunu ispatlayılan nurun sayıdıslar bilen muayyenleşkendir. Bu imam bo'lgan kishining hukmidir. Ammo yolg'iz namoz o'qigan kishi kelsak, bizning Shafiiylarning va ko'pchilik olimlarning nazarida uning ullik o'qishi sunnat bo'ladi. Al-Majmu 344 bet. Hanafi mazhab qarshida yolg'iz namoz o'qigan kishining ullik o'qigani bilan ishida o'qigan barobar. Imom Kasani mundaq bayon qiladi. Agar yolg'iz holat o'qigan bo'lsa, ishida o'qiydigan namoz bo'lsa, ishida o'qiydi. Sabalikda ullik o'qib qolsa, sajda kelmaydi. Qasdan ülük o'qib qolsa yaxshi qilmagan bo'ladi. Ülük o'qiydigan namoz bo'lsa, o'zining ixtiyori. Xolisi ülük o'qiydi, xolisi ishida o'qiydi. Imom Karxiy xolisi o'zi anglag'idek tarzda o'qiydi deb rivoyat qilgan. Boshqa barliq rivoyatlarda tafsili bunda bayon qilingan. U
3 ixtiyorlik o'tirda birini tanlasa bo'ldi. Xolisa boshqa anglagandek o'qiydi. Xolisa o'z anglagandek darajada illik o'qiydi. Xolisa maxfiy o'qiydi. Badai Sana'i 161 betdan qisqartib berildi. Lekin Hanafiy mazhabda qaysi afzal desa, yolg'iz namoz o'qigan kishiga azon va takbir aytish afzal bo'lgandek, jamoatga o'xshab namoz o'qish jihatini illik o'qish afzal. Badai Sana'i 161 bet. Hanbali mazhabidagi hisob bo'lgan qarashmi Hanafiy mazhab qarashiga o'xshash. Imom Ibn Qudama bunday bayon qildi. İmamның bamdatdagi 2 rakat farzi, Sham bilan Xuftaning oldingi 2 rakatda illik o'qishi, undan boshqasi ishida maxfiy o'qishi sunnatdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday qildi. Imomdan boshqaning illik o'qishi sunnat bo'lmaydi. Chunki u boshqalarga anglashni maqsad qilmaydi. Agar yolg'iz o'qigan kishi illik o'qib qolsa, hech gap bo'lmaydi. Chunki u o'qishda boshqalardan tortishib qilmaydi. Jamoatga ulgurmay qolgan kishi ulgurolmagan rakatlarni to'g'rilab o'qandimi shundoq. Al-Kafi 134-bet. Demek yalğız okuyan kişi Şafii mezhebinden Maliki mezhepte illik okuş sünnettir. Hanefi mezhebinden Hanbali mezhepki hesap oladigan qarashda işi okusun buludu. Bunun asasen yalğız okuyan kişi illik okulan namazlarını qasdin işi okusa namazı doğru buludu. Birinci qarashda makruhluk bilen ikinci qarashda makruh bulmasın caiz buludu. Şuna illik okuşluk taqışıp qoygan ahval bulmasa illik okuş elbette afzal. İhtiyat qıldıgan birer sebep bolsa yoki ba'zi kishilar ishida o'qisa texim xushu asli bo'lgan bo'lsa ishida o'qisa bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishida o'qigan namozlarda ba'zi birer oyatni illik o'qib qo'yadi. Demak, ishida yoki illik o'qish bilan namozga ta'sir etmaydi. Ayol kishi mahram tuqqanlari yoki ayol boshqa ayollar bor yerda namoz o'qganda illik qiroat bilan o'qiladigan namozlarni illik o'qish sunnat. Bu ahvolda o'zi va qishliklar anglaydigan ovozda qiroat qilib o'qiydi. Agar yot er kishi ovozini anglaydigan bo'lsa, ishida yoki erlar anglamaydigan darajada past ovozda o'qiydi. Illik o'qisa bo'lmaydi. Ba'zi olimlar ayollar har qanday ahvolda illik o'qimaydi deb qaraydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 267-bet 47-savol. Namoz o'qiyotganda mushuk oldidan o'tsa namozga ta'sir etadimi? Savol. Assalomu alaykum ustoz. Namozga turgan vaqtlarda ko'pincha mushuk oldimizda o'tib qoladi. Ba'zi chog'larda o'tishni cheklasak, ba'zi amal yo'q. Ham ba'zilardami, bizlardami buning sal qarish bor. Shuning uchun bu masalasida tafsiliy bir to'xtalib o'tgan bo'lsangiz. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Alloh bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi oldidan biror narsa o'tib qolmaslik uchun oldiga dalda bo'lgandek, masalan, tam to'rik yoki bir o'rindiq sumka yoki bir tiltayoqqa o'xshash bir narsa qo'yib qo'yishi sunnatdir. Nafi Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga kalta neyzi tiklab berilsa, shunga qarab namoz o'qiydi. Sahih Buxoriy 98-hadis. Namoz o'qiyotgan kishining oldida dalda bo'lgan bir narsa bor bo'lsa, daldining orqadan nima o'tsa namozga ta'sir etmaydi. Abu Juhayfa radhiyallohu anhuning o'g'li Avn rivoyat qilib bunday deydi. Men atamning bunday deganligini anglagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Betha degan joyda oldiga neyzi tiklab qo'yib, neyizning o'tiribdan ayollar eshaklar o'tib turganida peshin 2 rakat, asrni 2 rakat o'qidi. Sahih Buxoriy 495-hadis. Yana jamoat bo'lib namoz o'qiganda sap orqadan odam yoki boshqa bir narsa o'simi namoz ta'sir etmaydi. Ubaydulloh ibn Abdullah rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu bunday degan: "Men bir eshakka minib minada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldida tam to'saq yo'q holda jamoat bilan namoz o'qiyotgan joyga keldim. Bu men balog'at ketay deb qolgan chog'larim edi. Men ba'zi sap oldidan o'tib, eshikimni o'tlashib qo'yib kirdim. Bunun qartay hech kim menga bir narsa demedi." Sahih Buxoriy 861-hadis. İmamның yoki yolg'iz namoz o'qigan kishining oldida dalda bo'lmagan ahvolda oldidan mushuk, qo'y, to'shqana to'xtatib qo'ysa namoz buzmaydi. Chunki bular o'z namoz buzildi deyilganiga dalil yo'q. Lekin bu turlik hayvonlar namoz oldida o'tsa namozni buzmagan bilan savobni kamaytirishi mumkin. Shunga mumkin qadar o'tkazmaslikka tirish lozim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tamni dalda qilib namoz o'qiyotganda bir o'g'loq kelib oldi o'tmoqchi bo'lganda uni o'tkazmaslik uchun tirishib, hatto badan tamga chopishib qolay degan. O'g'loq bo'lsa orqaga o'tib ketgan. Sunan Abu Dawud 78-hadis. Albani Hasan sahih deb baholagan. Shunaqla er kishining o'tishimi namozni buzatmaydi, lekin savobni kamaytiradi. Shunga kishining yetishicha er kishining o'tishini turish lozim. Namoz o'qigan odamning oldidan o'tishini durust emas, chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni cheklagan.
Ömer ibn Ubaydullah azırgerisi Ebu Nezir Busr ibn Said'den rivayet kılıp mınaqtaydı. Said ibn Halid radıyallahu anhu onu Ebu Cuhaym radıyallahu anhu'nun namaz okusunun aldığı ötken kişi doğrusunda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den qandaq hadis anlığılıqını soraş için evetti. Ebu Cuhaym Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer namaz okusunun aldığı ötkici özge qandaq günah bulduğunu bilseydi, onun için namaz okusunun aldığı ötkinden kırık saklığını yaxşırak oladı degen dedi. Ebu Nezir dedi, bu sır 40 gün yaki 40 ay yaki 40 yıl dedi mi bilmeymen. Sahih Bukhari 510. hadis. Ama ayol kishi o'tsa namoz buzilgan yoki buzmaydiganligida olimlarning ko'z qarashlari o'xshash emas. Ba'zilar buzdi deydi, ba'zilar buzmaydi deydi. Hadisda ayol kishi qari eshak namozini buzdi deb kelgan. Masruq rivoyat qildiki, Aisha radhiyallohu anhaning oldida namozni buzilgan eslatgan kishilar namozni eshak ayol kishi buzdi deyishdi. Aisha radhiyallohu anha sizlar bizni itlarga o'xshash qilyapsizlar. Men karvatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan qiblaning orqasida yasam, Rasululloh namoz o'qiyverdi. Ishim chiqib qolsa, qo'p Rasululloh yuzinib qilishni yoqtirmay, asta so'g'ilib chiqib ketdim dedi. Sahih Bukhari 511. hadis. Ba'zi olimlar oldida yetish bilan menib o'tishni ayirib, oldida yatsa buzmaydi, o'zi buzdi degan. Yana ba'zilar yot ayol bilan o'z ayolini ayirgan. Allohu alam. Dalda bo'lmagan ahvolda ayollardan faqatla qora it bilan eshik namozining oldida o'tsa, namozni buzib qo'ydi. Hadisda qari it shayton deb kelgan. Sahih Muslim 510. hadis. Namoz o'qish bilan to'soqning orliqining qanchalik bo'lishi kerakligi to'g'risida Sa'id ibn Sa'id radhiyallohu anhu munaqqigan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qigan joyi bilan masjidning qiblatining orliqi bir qo'y o'tib ketgudek orliq edi. Sahih Bukhari 496. hadis. Dalda bo'lmagan ahvolda o'tgan o'rin bilan namoz o'qishning orliqi yiroq bo'lsa ta'sir yetkazmaydi. Yaqin bo'lsa ondan ta'sir yetkazadi. Olimlar 3 kezdan to'g'ri orliq bo'lsa ta'sir yetkazadi deb qaraydi. 3 kez 1,5 metrga yaqin keladi. Nafi rivoyat qildiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma Kabe'ga kirsa, oldiga minib, o'zi bilan tomning orliqi 3 kez qilganda, Bilal uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mushu yerda namoz o'qib ko'rsatib bergan o'rinni nishonlab namoz o'qiydi. Va birimiz Kabe'ning ichida xohlagan joyda o'qish kerak yo'q deydi. Sahih Bukhari 506. hadis. Olimlar bu hadisni to'soq bilan namoz o'qishning oldida o'tgan kishining orliqi 3 kezga yiroq bo'lsa ta'sir yetkazmaydiganlikka dalil chiqargan. Vallohu alam. Fatvalar Majmuasi 270-bet 48-savol. Vitr namozi bilan boshqa nafil namozlarni jamoat bilan o'qish. Savol. Assalomu alaykum. Vitr namozi bilan boshqa nafil namozlarni jamoatda o'qishsa bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janob Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechida ba'zi jamoat bilan nafil namoz o'qigan. Kurayb rivoyat qildiki, Ibn Abbas radhiyallohu anhu uning bundoq so'zlab bergan. Men ammam Maymunaning uyida qo'nib qoldim. Men yostiqning to'g'risiga beshimni qo'yib yotdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ammam boshini yostiqning o'zini qo'yib yotdi. Yerim kech bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyg'onib, o'ltirib, yuzini silab, uyqusini yechib, olimining so'zining oxirida o'rnayib o'qidi. Ondan o'rnidan turib, issiqlik ko'ntilining kamil tahorat ilib namoz o'qirdi. Men Rasululloh qilgan ishlarni qilib, uning so'l tarafida turdim. Rasululloh o'ng qo'lini beshimga qo'yib, qo'lini o'ng quloqimdan tortib, o'zining o'ng tarafiga eklib qo'ydi. Ondan 2 rakat, undan keyin yana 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 2 rakat namoz o'qib, oxirida vitr o'qib yotdi. Muazzin kelganda turib 2 rakat namoz o'qib, ondan chiqib bomdod namozini o'qidi. Sahih Bukhari 992. hadis. Abu Vail rivoyat qiladi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qigandim. Rasululloh qiyomda turavergan edi. Men bularni yomon bir ishni qilishni o'ylab qoldim degan edi. Biz nima qilishni o'ylab qoldilar desak, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'rtagan holatda tashlab qo'yib o'ltirolay deb o'ylab qoldim dedi. Sahih Bukhari 1135. hadis, Muslim 770. hadis. Yana Uzayfa radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga kecha namoz jamoat bo'lib namoz o'qigan. Sahih Muslim 772. hadis.
Salman radhiyallohu anhu Abu Darda radhiyallohu anhu yo'qlab borganda kechida birga namoz o'qigan. Abu Juhayfa radhiyallohu anhuning o'g'li avval rivoyat qildiki, uning otasi bunday degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Salman bilan Abu Dardani qirnash qilib qo'ygan edi. Salman Abu Dardan yo'qlab kelib, Abu Dardaning ayoli Ummu Dardaning kiyinishida o'zini tashlatganligini ko'rib, "Nima bu turqingiz?" degan edi. Ummu Darda: "Qirindishingiz Abu Dardaning dunyoga oshi yo'q" dedi. Ondan Abu Darda kelib Salmanga taomlasildi. Salman Abu Dardaga: "Sen mi yegin?" degan edi. Abu Darda: "Men ro'za tutib olgan, sen yegin" dedi. Salman: "Men yemigicha sen yemigicha men yemayman" degan edi. Abu Darda yedi. Kechining avvalida Abu Darda turmoqchi bo'lganda Salman uxla dedi. Abu Darda uxladi. Sen sal turib Abu Darda yana turmoqchi bo'ldi. Salman uxla dedi. Kechining oxiri bo'lganda Salman endi tur dedi. Ikkisi namoz o'qib bo'lganda Salman unga: "Rabbingmi senda haqqi bor, nafsingmi senda haqqi bor, ahlingmi senda haqqi bor. Şuna her bir haq egisiga o'z haqqini berishing kerak" dedi. Abu Darda Rasulullohning yoniga kelib bu ahvol so'zlab berganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Salman rost aytibdi dedi. Sahih Buxoriy 1968-hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi kunduzdan nafl namozini jamoat bilan o'qigan. Mahmud ibn Rabi al-Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Itban ibn Malik Ansariylardan Badr g'azotida qatnashgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan edi. U bunday dedi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, ya Rasululloh, mening ko'zim ojizlab qoldi. Men jamoatimga imom bo'lib namoz o'qib beratdim. Yomg'ir yoqqanda ular bilan men bor yerning orqasidagi vodida yaqin bo'lib qolg'achqa ularning masjidiga berib namoz o'qib berolmayman. Uyimdagi bir joyni namoz o'qigan joy qilib olishim uchun uyimga kelib namoz o'qib berishlarini arzu qilib qoldim" dedim. Rasululloh: "Alloh xolsa patarishni qilaman" dedi. Itban dedi: "Ertesi kun igiz ko'tarilganda Rasululloh va Abu Bakrlar kelib uyga kirishga ijozat so'radi. Men ijozat berdim. Rasululloh uyga kirib o'ltirmaylar, uyingning qayerda namoz o'qib berishini yaxshi ko'rsan" dedi. Men uyning bir tarafini ko'rsatdim. Rasululloh turib takbir aytdi. Biz uning keyinda saf tortdik. Rasululloh 2 rakat namoz o'qib salom berdi. Sahih Buxoriy 5901-hadis, Muslim 33-hadis. Saq ibn Abi Talha Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, uning mumsi Mulayka radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun taom tayyorlab Rasulullohni chaqirgan. Rasululloh taomdan farq bo'lib, "Turinglar, men sizlarga namoz o'qib beray" dedi. Anas radhiyallohu anhu munaqaydi: "Uzun ishlatganlikdan qardab ketgan bo'rimizga suv chechib etdim. Rasululloh bo'rib turdi. Yana bir qatim bola ikkimiz Rasulullohning keyinida turdik. Mo'may orqamizda turdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga 2 rakat namoz o'qib berib, ondan qaytdi." Sahih 380-hadis, Muslim 658-hadis. İmam Navaviy deydi: "Bu hadisdan nafl namozini jamoat bilan o'qisa joiz bo'lganligiga dalil bor. Yana uningda kunduz nafllarning kecha nafllariga o'xshash 2 rakatdan qilib o'qishning afzalligiga dalil bor." Sharhi Sahih Muslim 5163-bet. Bu hadislar vitr va uningdan boshqa nafl namozlarni Ramazonda va Ramazondan boshqa chog'larda jamoat bilan o'qisa bo'lganligini, kishilar buni tashlasa bo'lmaydiganligini qoida yoki vojib deb o'ylab qolmaslik uchun davomli asosini qilmay ba'zi shunday qilib bo'lganligini ko'rsatdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qancha kecha masjidda sahobalar bilan birga namoz o'qiganda vitrni birga o'qigan bo'lish kerak. Ko'pchilik olimlar vitrni nafl namoz qatorida deb qaraydi. Yuqoridagi hadislarda Ibn Abbos qatorliq sahobalar vitrni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan jamoat bo'lib birga o'qigan. Shunga ba'zida uy yoki masjidda kechida yoki kunduzda jamoat bo'lib nafl namoz o'qisa bo'ladi. Buningda cheklim yo'q. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 274-bet 49-savol. Taravih namozi qancha rakat o'qiladi? Savol: Assalomu alaykum. Taravih namozi qancha rakat o'qiladi? Ba'zi 8 rakat, ba'zi 20 rakat o'qiymiz deyotgan. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kechilik namoz to'g'riliq so'ravdi. Rasululloh kechilik namoz 2 rakatdan o'qiladi. Agar biringlar bomdodning o'tib ketishidan qo'rqsa, oxirida 1 rakat o'qiydi. Shuning bilan o'qigan namozlari taq oxirlashgan bo'ladi dedi. Sahih Buxoriy 990-hadis, Muslim 749-hadis. Qasim Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kechining namozi 2 rakatdan bo'ladi. Agar sen namozni oxirlashtirmoqchi bo'lsang, 1 rakat o'qigin. U o'qigan namozlaringni taq qilib beradi." Qasim bunday deydi: "Biz aqlimiz kelgandan buyon kishilarning vitrni 3 rakat o'qiganligini ko'rgan. Vitrni 1 rakat o'qisimi, 3 rakat o'qisimi har ikkilisi kamchilik bor. Men uning qaysini qilsa hech gap bo'lmas deb o'ylayman."
Sahih Buxoriy 993 hadis. Hafiz Iraqi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 2 rakatdan o'qiladi degan so'zni mundaq izohlagan. Buningdan maqsad qilingani sonini bekitmasdan har 2 rakatda bir salom berishdir. Shunga buning orqadan tong etib qilishni ansirasang degan. Demak, bu son belgili bo'lmay o'qiy olgancha har 2 rakatda bir salom berib o'qiydi deganlik. Faqatla tong etib qilishdan ansirganlar kechilik namozini vaqt tarib oxirgi degancha rakatni o'qilishi muayyanlashdi. Bu bo'lsa vitrdir. Mana bu barliq olimlar tushungan mazmundir. Tarhut Tasrib 372 bet. Şeyh Muhammed Salih Al-Usaymin mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uningga ma'lum son bekitib bermagan. Halbuki uning ahvoli son belgilashini qazo qiladi. Chunki so'roqchi kishilik namozini sonini sutini bilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sutini belgilab, son to'g'risida gap qilgandan keyin sonda kengchiliklarga ma'lum bo'ldi. Majmu'ul Fatwa 14-26 bet. Yuqorqi hadisni rivoyat qilgan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma qatorliq sahobalarmi ana shunday tushungan. Bir kishi uningdan vitr to'g'risida so'rganida u mundaq javob bergan. Men xuftan o'qib bo'lganimdan keyin 2 rakatdan xolagan namoz o'qiyman. Uxlamoqchi bo'lganimda 1 rakat o'qisam, o'qiganlarimni taqilib beradi. Kechasi qopib namoz o'qimoqchi bo'lsam, burun o'qigan vitr namozimni 1 rakat o'qib juplab o'tib, ondan 2 rakatdan xolagan namoz o'qiyman. To'xtamoqchi bo'lganimda 1 rakat o'qisam, o'qiganlarimni taqilib beradi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozning oxirini taqilish buyurgan. Buni olgan birisi uningdan aytib bersin, shu uxlashdan avval vitr o'qib olgan bo'lsam, keyin kechasi o'g'lim tong'atqi vitrimni juplab o'qisam qanday bo'ldi deb so'radi. U hech gap bo'lmaydi, bek yaxshi bo'ldi dedi. Muxtasari Kitabul Vitr Muhammad ibn Nasr 1-120 bet. Fathul Bari 2-281 bet. Said ibn al-Haris Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumadan mushayxda so'rganida u mundaq javob degan. Tong etib qilishdan yoki uxlab qilishdan ansiramasang, juplab o'tib, xolgan namoz o'qib, undan vitr o'qigan. Bo'lmasa, burun o'qigan vitrini hisob qilib, ustiga jup o'qigan. Bu rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anha mundaq degan. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kiribsida to'g'risiga yetib qilsam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men qarab turib namoz o'qiydi. Vitr o'qimoqchi bo'lsam, men uyg'otdim. Men o'qiydim. Sahih Buxoriy 738 hadis, Muslim 744 hadis. Amr ibn Abasa Sulaymi radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, kechining qaysi vaqtda ibodat bek maqbul bo'ladi?" deb so'rasam, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kechining oxirgi qismidagi, "Shunga sen bu vaqtda uyg'onganingcha namoz o'qigan, chunki bu namozga malaikalar rozi bo'ldi." Va deb turgazadi. Kechining oxirini bomdod qilib, tong atgandan keyin bomdod namozni o'qigan. Sunan Abu Dawud 1277 hadis, Albani Sahih deb qo'yilgan. Yana bir rivoyatda ravi mundaq deydi: "Ey Rasululloh, Alloh taologa bekrak yaqin bo'lgan muayyan bir vaqt bormi?" deb so'rasam, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Alloh taolo bendiga eng yaqin bo'lgan vaqt kechining oxirgi qismidir. Agar qodir bo'la olsang, shu soatda Alloh taoloning zikr qilganlardan bo'lgan, chunki kechirki namozga malaikalar rozi bo'ladi" dedi. Sunan Nasa'iy 572 hadis, Albani Sahih deb qo'yilgan. Bu sahih hadislarda kechirki namozning rakat soniga oxirgi chek qo'yilmagan bo'lib, qancha rakat o'qishni kishining ixtiyoriga qo'ygan. Bu intayin aniq. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatini eng to'g'ri tushungan sahoba tabi'lardan tark topgan salaflarimiz, shundoqla mashhur imomlar shundoq ozod tushungan va taraflarimizni vitr bilan qo'shib qancha rakat o'qishda o'xshash qarashda bo'lmagan. Ba'zilar 41 rakat, ba'zilar 39 rakat, ba'zilar 23 rakat, ba'zilar 13 rakat, ba'zilar 11 rakat o'qiladi deb qaragan. Mana bu salaflarimizning tushunchasi. İmam Tirmizi mundaq deydi: "Ahli ilmlar Ramazon kechasi o'qiladigan namozning sonida ixtiloflashgan. Ba'zilari vitr bilan 41 rakat o'qiymiz degan. Bu Madina ulamolarining qarshi bo'lib, Madinada ular mushu bo'yicha amal qiladi. Ahli ilmlarning ko'pchiligi Umar, Ali radhiyallohu anhulardan va ulardan boshqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan rivoyat qilingan 20 rakat degan qarashni tutgandir. Bu Sufyan Savri, Ibn Muborak va Shafiylarning qarshidir. Shafiy, men cho'ng bo'lsam yurtimiz Makkada kishilarning 20 rakat o'qigan ko'rgan degan. Ahmad bu vaqtda turli sun rivoyat qilingan, lekin bir son bekitilmagan degan. Saq Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu rivoyat qilingan bo'yicha 40 rakat o'qishni tanlaymiz degan.
Sunan Tirmizi 3.170 bet. Aldı bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qancha rakat o'qiganligiga qarab boqaylik. Abdurahmon radhiyallohu anhuning o'g'li Abu Salama rivoyat qildiki, u Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Ramazondagi kechilik namozi qandoqdir deb so'radi. Oysha bundoq dedi: Rasululloh Ramazonda bo'lsin, boshqalari bo'lsin 11 rakatdan ortiq o'qimaydi. Aldı bilan 4 rakat o'qiydi. Sen uni u namozning mukammalligi va uzunligidan so'ramayli qo'y. Ondan yana 4 rakat o'qiydi. Bu namozning mukammalligi va uzunligidan so'ramayli qo'y. Ondan biroz uxlayib 3 rakat o'qiydi. Men ya Rasululloh, o'tir o'qishdan ilgari uxlamla desam, u menga mening ko'zim yumilgan bilan qalbim uxlamaydi dedi. Sahih Buxoriy 369 hadis, Muslim 738 hadis. İmam Buxoriy Sahihida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechilik namozining qandoqligi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechidan necha rakat namoz o'qiganligi to'g'risida degan bobda mundaq rivoyat qilgan. Abu Hamza rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechilik namozi 13 rakat edi. Sahih Buxoriy 1138 hadis, Muslim 468 hadis. Mesruq rivoyat qilib mundaq deydi: Men Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechilik namozi to'g'riliq so'rasam, u bomdodning 2 rakat sunnatidan boshqa yerda 9 va 11 rakat o'qiydi dedi. Sahih Buxoriy 1139 hadis. Qasim ibn Muhammad rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anha mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechida 13 rakat o'qiydi. Buning ichida vitr bilan bomdodning 2 rakat sunnati bor. Sahih Buxoriy 1140 hadis, Muslim 438 hadis. İmam Buxoriy yana mundaq rivoyat qiladi: Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhuning azargarisi Kurayb rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq degan: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayoli Ammam Maymunaning uyida qolib qoldim. Men beshimni yostiqning to'g'risida qilib yotdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan oilasi beshini yostiqning o'zini qilib yotdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uxladi. Yarim kecha yoki undan sal burun yoki keyin bo'ldi. Rasululloh uyg'onib o'ltirib yuzini silib o'tib, Ali Imron surasining oxiridan 10 oyat o'qidi. Ondan o'rnidan turib, esolliq ko'ntilimdagi suvdan kamil tahorat olib namoz o'qirdi. Men o'rnimdan turib, Rasululloh qilgan ishlarni qilib, uning so'l tarafida turdim. Rasululloh o'ng qo'lini beshim qo'yib, ondan o'ng qo'lini ulab tortib, o'zining o'ng tarafiga kelib qo'ydi. Ondan 2 rakat, undan keyin yana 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 2 rakat namoz o'qib, oxirida vitr o'qib yotdi. Muazzin kelganda yengil 2 rakat namoz o'qib, ondan chiqib bomdodni o'qidi. Sahih Buxoriy 183 hadis, Muslim 763 hadis. Urva rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anha mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechida 13 rakat o'qiydi. Ondan bomdodning azini anglaganda yengil 2 rakat o'qiydi. Sahih Buxoriy 170 hadis, Muslim 736 hadis. Zayd ibn Xolid al-Juhani radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydi-ki, men bu kecha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoziga qarab chiqaman deb kuzatdim. Qarasam yengil 2 rakat o'qidi. Ondan raso uzun 2 rakat o'qidi. Ondan 2 rakat o'qidi. Bu 2 rakat ilgari 2 rakatdan qisqaroq. Ondan 2 rakat o'qidi. Bu 2 rakat ilgari 2 rakatdan qisqaroq. Ondan 2 rakat o'qidi. Bu 2 rakat ilgari 2 rakatdan qisqaroq. Ondan 2 rakat o'qidi. Bu 2 rakat ilgari 2 rakatdan qisqaroq. Ondan taq rakat o'qidi. Shularning hammasi 13 rakat. Sahih Muslim 765 hadis. Yuqoriqlarda ma'lum bo'ldiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechilik namozni 11 rakatdan oshirib 13 rakatni o'qigan. Bu hech qanday ehtimolligi yo'q ishdir. Endi Hazrat Umar bilan Hazrat Ali radhiyallohu anhularning zamonida qancha rakat o'qiganligi qarab boqaylik. Sahib ibn Yazid radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Ramazonda jamoatni Ubay ibn Ka'b bilan Tamim ad-Dari ikkalining imomligida 21 rakat o'qish to'plagan. Ular 100 oyatdan o'qib tongotog'a yaqin qaytishdi. Musannafi Abdurrazzaq 4-260-bet 7730 numar. Buni rivoyat qilgan Imom Abdurrazzaqning ama bo'lib qolishi bilan astisqobil taqida gap qilgan xatolashlardir. Chunki bu rivoyat uning kitobiga kelgan. Barliq hadislar uning kitobida rivoyat qilganlarning ama bo'lib qolishidan ta'sir usulmaydiganligida ittifoq. Imom Ahmad uningdan ama bo'lib qolgandan keyin anglagan bo'lsa, ajiz kitoblardagi sahih degan. Fathul Mughis 376-bet. Ba'zi rivoyatlarda 23 rakat deb kelgan bo'lib, bu vitrning oz ko'pligiga bog'liq. Bu rivoyatlar sahih isnod bilan kelgandir. Yana bir rivoyatda Sa'ib ibn Yazid radhiyallohu anhu mundaq degan: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu zamonida jamoat Ramazonda kechasi 20 rakat namoz o'qiydi. Ular Qur'ondan 100 oyatlarni o'qiydi. Al-Jadiyat
1. tom 131 bet 2887 numar sanadi sahih. Yani bir rivayette Sa'ib ibn Yazid radıyallahu anhu deydi. Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu zamanında cemaat Ramazan'da keçisi 20 rekat namaz okuydu. Ular 100 ayette okuydu. Osman ibn Affan radıyallahu anhu zamanında kıyamda uzun turgalıktan asılırlık tayinlenmişti. As-Sunanul Kubra Beyhaqi 2. tom 196. bet 995 numar. Muhakkak Neymevi Hindi ravileri işençlik degan. Asarus Sunan 2. tom 54. bet. Yana bir rivayette yuqorqi rivayet 20 rekat o'qishning Hazrat Osman radhiyallohu anhu zamonida davomlashqilqini ko'rsatdi. Yana bir rivayetda Sa'ib ibn Yazid radhiyallohu anhu mundaq degan. Umar ibn Hattab radhiyallohu anhu zamonida kechasi 20 rekat bilan vitr o'qiydiq. As-Sunan as-Sughra Beyhaqi 1. tom 235. bet. Sa'ib ibn Yazid radhiyallohu anhu rivoyatini Imom Navaviy al-Majmu degan al-Xulasa degan kitoblarda, shundaqla Imom Zaylai, Imom Ayni Umdatul Qari'da, Ibnul Munir al-Badrul Munirda saydab olgan. Nasbur Rayev 2. tom 154. bet. Şeyh Albani 11 rekatni yolg'iz rivoyat qilgan Muhammad ibn Yusuf rivoyatiga asoslanib turib 20 rekat degan rivoyatni shaz deb turib olgan. Halbuki 20 rekat rivoyatni boshqa yana Yazid ibn Abdullah ibn Hasifa, Al-Haris ibn Abdurrahman ibn Abi Zubab qatorliq ikki ishonchli raviymi Sa'ibdan o'xshash rivoyat qilgan. Şeyh Albanining bu qilgani boshqa ikki ishonchli raviy o'xshash rivoyat qilganini shaz deb, yolg'iz rivoyat qilganini shaz emas deyishdan iborat bo'lib, bu hadis ilmi qoidasiga xilofdir. Chunki qoidada ishonchli raviy yolg'iz rivoyat qilgani shaz bo'ladi. Ishonchli raviylar bilan o'xshash rivoyat qilgani shaz bo'lmaydi. Muhammad ibn Yusuf 11 rekatni yolg'iz rivoyat qilib, 20 rekatni boshqa raviylar bilan o'xshash rivoyat qilgan. Shundaqmi 11 rekatni dastlabki ahvol, 20 rekat keyingi ahvol deb tahlil qilish orqali har ikki rivoyatni muvofiqlashtirish mumkin. Ali radhiyallohu anhu bir kishini Ramazonda jamoatga imom bo'lib 20 rekat o'qishga buyurgan. Ya'ni Shutayr ibn Shakal Hazrati Ali radhiyallohu anhuning shogirdlaridan bo'lib, u Ramazonda 20 rekat bilan vitr o'qigan. Musannafi ibn Abi Shayba 2. tom 163. bet 7680-7681 numar. As-Sunanul Kubra Beyhaqi 2. tom 196. bet 9396 numar. Bu rivoyat ravisi Abu Asnani ba'zi isnodlar majhul degan bo'lsa-mu, Imom Muslim va Tirmiziylar uning ismining Al-Hasan ekanligini bayon qilgan. Imom Tirmiziy uning qurbonlik haqidagi bir hadisni Hasan deb bog'lagan. Hakim uning qurbonlik haqidagi bir hadisni Sayyid degan va Abul Asna bo'lsa Abul Hasan ibn al-Hakam an-Naxai degan. Abu Asna Ali radhiyallohu anhu zamonida Kufada yashagan bo'lg'achqa Ali radhiyallohu anhu bilan uchrashishi mumkin bo'lgandek, keyin Ali radhiyallohu anhu da bevas rivoyat qilishi mumkin ish. Al-Mustadrak 4. tom 255. bet, Sunan Tirmiziy 4. tom 84. bet. 1995 hadis. Demak, Hazrati Alidan kelgan rivoyatning yo'llarining ko'pligi bilan Hasan deyishga bo'ladi. Imom Bayhaqi Shutayr rivoyati bilan Hazrati Alidan kelgan rivoyatni kuchlantirgan. Abdulaziz ibn Rufay rivoyat qildiki, Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu zamonida Madinada jamoatga imom bo'lib 20 rekat o'qib, 3 rekat vitr o'qiydi. Musannafi ibn Abi Shayba 2. tom 163. bet 7684 numar. Bu sanad sahih, lekin mursal rivoyat bo'lib, boshqa nurg'un shohidlar bo'lib, asandarlik o'talaydi. Yana Abul Husayb deydiki, Suvayd ibn G'afala radhiyallohu anhu bizga Ramazonda imom bo'lib 4 rekatdan 5 qattam jimi 20 rekat o'qib beradi. Abu As-Sunan Kubra Bayhaqi 2. tom 196. bet 395 numar sanad sahih. Yana sahabalardan Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallohu anhu, Sayyid ibn Abul Hasan va Imron al-Abadi qatorliq bir qancha tabiinlar bilan zamonda jamoatga 20 rekat o'qib berib, keyingi yerimda qunut o'qigan. Ular Qur'onni 2 qatim tamom qiladi. Tarixi ibn Asakir 36. tom 10. bet. Sanad sahih. Yana Ata ibn Abi Rabah dedi. Ular sahabalar zamanida 20 rekat o'qib, vitrni 3 rekat o'qidi. Hasan Basri shundoq degan. Musannafi ibn Abi Shayba 2. tom 163. bet 7688-7681 numar. Sanad sahih.
İmam Nahai kişiler Ramazanda 5 qatim aram elib o'qiydi. Ma'lumki, har 4 rakat bir aram elindi. Buningdagi jamisan 20 rakat bo'ladi. Buni İmam Ebu Yusuf el-Asar'da rivayet qilgan. 1-tom 41-bet 211 numar. Sanadi sahih. Ömer radıyallahu anhu bilen sahabeler taravihni 20 rakat o'qigan. Ular tarafidan taravih 20 rakat o'qish bo'lganligi birlik kelgan ijmosidir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 20 rakat o'qiganligining isbotlanganligi 20 rakat o'qisa bo'lmaydiganligini bildirmaydi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 20 rakat o'qishni cheklamagan. Aksi Rashid xalifalarning sunnatiga ergashib buyurgan. Unda qo'yilgan 20 rakat o'qishmi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zi bilan yo'l qo'yilgan bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening sunnatimga va mendan keyingi to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan Rashid xalifalarning sunnatiga ergashinglar, uni cho'ngstinglar, qo'ldan bermanglar degan. Musnad Ahmad 1784-hadis, Sunan Abi Davud 4607-hadis, Sunan Tirmizi 2676-hadis, Tirmizi bu hasan sahih hadis degan. İbnul Mulaqqinmu sahih deb bağlagan. Al-Badrul Munir 9-tom 582-hadis. Tabi'inlarimiz sahab kiramlarga ergishib 20 rakat o'qigan bo'lib, 20 rakat o'qiganligi Ibn Abi Mulayka, Al-Haris al-Hamadani, Abul Bakhtari, Said ibn Abu Hasan, İmran al-Abadi, Abdurrahman ibn Abi Bakr, Ali ibn Rabi'a ve Said ibn Jubayr qatorliq tabi'lardan sahih kelgandir. Musannafi ibn Abi Shayba 2163-bet, 7683-7691 numar. İmam Şafii Hazretleri men çoğun bulup yurtumuz Mekke'de muşundaq 20 rakat o'qiydiganligini ko'rdim degan. Sunan Tirmizi 3-170-bet. Yana tabi'lardan Abdurrahman ibn Aswadning 40 rakat o'qib 7 rakat vitr o'qiganligi, Umar ibn Abdulaziz bilan Aban ibn Osman radhiyallohu Madinada kishinin 30 rakat o'qib 3 rakat vitr o'qiganligi kelgandir. Sunan Tirmizi 3-170-bet. Bu seleflerimizin 20 ve onun artı okusu caiz deb qaraydiganligini, bid'at demaydiganligini, buningda kamchilik borligini ko'rsatdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu hadisimi qancha ko'p rakat o'qisa bo'lganligini ko'rsatdi. Qandoq bir kishi Ramazon kechasi Allohning ajr beradiganiga ishongan, shundaqla Allohdan savob umid qilgan holda ibodat qilsa, u kishining ilgari o'tkazgan gunohlari mag'firat qilinadi. Sahih Buxoriy 37-hadis, Muslim 759-hadis. Ebu Meclis rivayet kıldı ki Usame ibn Zeyd ve İbn Abbas radıyallahu anhular undaq degan. Kechinin dasida vitr o'qisan, keyin namoz o'qishga tursan, xohlagan namoz o'qib bo'lib bir rakat jubli o'tib, andin vitr o'qigan. Musannafi ibn Abi Shayba 282-bet 6728-hadis. Numar. Sanadi sahih. Yuqoriqilardan ko'rilishiga bo'ldiki, sahaba karamlar, tabiinlar va mujtahid imomlar kechinin namozini xohlagancha ko'p o'qisa bo'ladi deyishda birdek ittifoq. Bularga asosan Imom Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, Savri, Davud qatorliq imomlarimiz vitrdan boshqa 20 rakat o'qishni tanlagan bo'lib, Imom Malikdan kelgan bir qarashda 20, Ibnul Qasim rivoyat qilgan yana bir qarashda 3 rakat vitrdan boshqa 36 rakat o'qishni tanlagan. Bidayatul Mujtahid 152-bet, El-Majmu 4-tom 38-bet, El-Mughni 1-tom 456-bet. Za'firani İmam Shafii'ning bundaq deyilgan rivoyat qiladi. Buningda tuvan yoki oxirgi sek yo'q, chunki bu nafla. Agar qiyomni uzun, rakatni oz qilsa yaxshi. Men shuni yoqtiraman. Ruku sajdalarni ko'p qilsa ham yaxshi. El-Istizkar 2-tom 78-bet. İmam Ibn Abdulbar bundaq deydi. Olimlar kişilik namozda belgilangan son yoki chek yo'qligiga uning nafla kelkiga ijmo qilgandir. Şoň halgylar qiyamda uzun turup rakat sanını azaytidi, halgylar ruku sajdalarni ko'paytidi. El-Istizkar 2-78-bet. Qazi Ayyaz mundaq deydi. Buningda kemaytirsa yoki oshirsa bo'lmaydigan bir chek yo'q ekanligida, kechinin namozi qancha ko'p o'qisa, ajr shuncha ko'p ortiq bo'ladigan fazilat amallarda ekanligida ixtilof yo'qdir. Ixtilof bo'lgani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilgani va o'ziga tanlagan sonidir. İkmalul Mu'lim 71-bet. İmam Navawi bilan Hafiz Iraqiylarmi buningga qo'shilib bu so'zni Qazi Ayyazdan naql qilgan. Sahih Muslim 96-tom 19-bet, Tarhut Tasrib 3-tom 44-bet. İmam İbn Taymiye rahmetullahi alayhi mundaq deydi. Ramazondagi taravih namozidami Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muayyan bir son bekitmagan bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Ramazonda bo'lsin yoki boshqa chog'da bo'lsin 13 rakatdan ortiq o'qimaydi. Lekin rakatni uzun so'zib o'qiydi.
Ömer radıyallahu anhu sahab tabilerin Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu'nun imamlıqida cemaat bulup namaz oqışqa yiqqanda o cemaat bilan 20 rakat o'qib, ondan 3 rakat vitr o'qigan. Rakat sonini avutqanlik uchun Qur'onni yangilik o'qigan. Chunki bu cemaatga nisbatan 1 rakatni uzun o'qigandan yangilik chetdi. Undan keyin salaflardan bir qismi 40 rakat o'qib, 3 rakat vitr o'qigan. Yana ba'zilar 33 rakat o'qib, 3 rakat vitr o'qigan. Buning hammasi joiz. Ramazonda mushlarning qaysi birini tutib tarovih o'qisa yaxshi bo'ladi. Bularning ichida eng afzali namoz o'quvchilarning ahvoliga qarab bekitishdir. Bir rakatda uzun turishga bardashlik beradiganlar bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Ramazon bilan boshqalarda o'qigandek 10 rakat o'qib, orqadan 3 rakat vitr o'qish afzal. Agar jamoat undoq uzun o'qish turishga bardashlik beradigan bo'lsa, 20 rakat o'qish afzal. Bu ko'pincha musulmonlar amal qilib kelayotgan ish bo'lib, bu 10 bilan 40 ning o'tirda haloldir. 40 rak undan ko'proq o'qishim joiz bo'ladi. Bularning hech biri makruh bo'lmaydi. Imom Ahmad va boshqa imomlardek bir qancha imomlar buni aniq ifodalagandir. Kim Ramazondagi kechilik namozda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan muayyan bir son bekitilgan, buningdan ortiq kam bo'lmaydi deb o'ylab qolsa, xato o'ylagan bo'ladi. Majmuul Fatva 22 tom 272-bet. Imom Shavkani mundaq deydi: Tarovih deb atalgan namozni muayyan rakatga bog'lab olish, uningga maxsus sura oyatlarini bekitish haqida sunnatda ko'rsatilgan kelmagan. Nailul Avtar 64-bet. Demek 20 rakat o'qish Hazrat Ömer, Ali, Ubay ibn Ka'b, Tamim, Ad-Dari radhiyallohu anhularning muhojir va ansarlardan taraf topgan sahoba va tabi'inlar bilan birga o'qigan rakat sonidir. Ilgirki sahoba va tabi'inlar shundaqla mujtahid imomlar 8 rakatdan ortiq o'qishning joizligiga ijmo qilgan bo'lib, 8 rakatdan ortiq o'qishni bid'atga chiqargan davrimizdagi ba'zilar salafning yo'lini tutmagan, musulmonlar ijmosiga qarshi chiqqan kengashni taraytib o'tgan bo'ladi. Bunun asasen bir rakatta uzun turib o'qsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qigandek vitr bilan 11 rakat yoki 13 rakat o'qisa yaxshi. Uzun turishga bardashlik berilmasa, sonini avtib 20 rakat qisqaroq o'qsa bo'ladi. Buningda kamchilik bor. Har bir kishi o'zining g'ayrati, toqatiga qarab o'qsa bo'ladi. Diyorimizga, masjidlarimizda, boshqa ko'plagan islom joylarida o'qigandek odatda 20 rakat o'qiladi. Har bir rakatga bir betdan o'qib, 20 rakatda bir para, 30 kunda Qur'on boshini oxir rakatdan tamom bo'lgan bo'ladi. Bu intayin muvafiq normal miqdor. Bu o'qish yengil kelganlar uyda texmi ko'p o'qib olsa, ig'ir kelganlar bir qism o'qib qaytib oramasi bo'ladi. Lekin o'zaro talash-tarish qilmaslik lozim. Vallohu alam. Bismillah valhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, doktor Abdul Aziz rahmatullohning Fatvalar Majmuasi 1-tomni o'qib 286-bet 50-ni savolga kelgan. Davomlashtiramiz. Jamoat namoziga ulgurolmagan kishining sajda sahvisi qilishi. Savol: Assalomu alaykum ustoz. Agarda biz imomga iqtido qilgan namozning mayli 2-rakati yoki 3-4 rakatga ulgurdik deyli, imom salom berib namozdan chiqqandan keyin o'zimiz kam qismini to'liqlaymiz. Shu biz to'liqqan qismda biror vajibat unutish qatorliq savallik sajdasi kerak bo'lgan xatolik o'tkazgan bo'lsak, shu o'zimiz to'liqqan qismining oxirida ayrim savallik sajdasi qilmizmi yoki imomga iqtido qilgandan keyin o'qigan namozimiz durust bo'laveramdi? Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Jamoat namoziga to'liq ulgurgan kishi namozda sajda qilishini kerak qilgan biror savallik o'tkazib qolsa, imomga ergashish namozini tamomlaydi. Imomdan ayrim sajda qilmaydi. Imom Navaviy rahmatullohi alayhi mundaq degan: agar imomning orqada turib savallik o'tkazgan bo'lsa, imom uning savallikini ko'tardi. Ularning hech biri sajda qilmaydi. Bu Shafiy mazhab imomlarining sirda qarashidir. Shayx Abu Hamid dedi. Makruhdan boshqa barliq olimlar shundaq degan. Al-Majmu' 4-144-bet. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: imom degan boshqalarning ergashishi uchun belgilangan. Shunga uningga muxolifatchilik qilmanglar. Imom ruku' beringlar. Imom sami Allohu liman hamida desa, Rabbana lakal hamd denglar. Sajda qilsa sajda qilinglar. Imom o'ltirib namoz o'qisa, hammalar o'ltirib o'qinglar. Namozda saflarni do'stlanglar, chunki safni do'stlash namozning kamolidandir. Sahih Buxoriy 722-hadis, Muslim 414-hadis. Imomga iqtido qilgan ahvolda savallik sababidan sajda qilsa, imom muxolifatchilik qilgan bo'ladi.
Endi jamoat namozini to'liq ulgurmagan kishi imom bilan birga o'qigan rakatlarda yoki imom salom berib bo'lgandan keyin o'rnidan turib o'tib ketgan rakatlarni o'qiyotganida sajda sahvisi qilishni kerak qilgan bir sabab ko'ksib qolsa, namozning oxirida sajda sahvisi qilish kerak. Chunki bundaq ahvolda namozning qilganini o'z yolg'iz o'qiydi. Shunga bu ahvolda sajda sahvisi qilsa, imom muxolifatchilik qilgan bo'lmaydi. Alloh namozlarimizni qabul qilsin. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 288-bab 51-savol. Juma kunida ihtiyotiy peshin o'qishning hukmi. Savol: Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Diyorimizda juma kuni juma namozini o'qigandan boshqa juma namozining shart to'shmaydi degan qarash bilan ihtiyotiy peshin degan nom bilan jamoatlar yakka holda peshin namozini o'qiydi. Balkim bu sizga ma'lum bo'lsa kerak. Juma namozini o'qishning qanday sharti bor? Ihtiyotiy peshin namozini o'qishning hukmi nima? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Baliq hamd sana Janob Alloh bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Alloh taolaning ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah wa zarul bay' zalikum khayrul lakum in kuntum ta'lamun. Ey iman etganlar, juma kuni juma namoziga azo etilgan aman Allohni yod etishga mininglar, ilm setimni qo'yib turinglar, agar bilsanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. degan so'zga asosan juma namozi farz bo'lgan bo'lib, bu namoz peshin namozining badalidir. Agar juma namozi joyida ado qilinsa, peshin o'qilmaydi. Ado qilinsa yoki to'g'ri ravishda ado qilinsa, peshin namozi o'qish vojib bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juma namozini ma'lum ahvolda, ma'lum suratda o'qigan. Masalan, islom davlatini qurganda o'qigan, jamoat bilan o'qigan, vaqt kirgandan keyin o'qigan, oldida xutba qilib o'qigan. Buningdan olimlar juma namozining shartlarini kelib chiqqan. Bu shartlarning ba'zisi, masalan, vaqt, xutba o'qish degandek shartlar jumaning to'g'ri bo'lish shartlaridir. Bu shartlarning ba'zisi olimlar ittifoq, ba'zisi ko'z qarash o'xshash emas. Jumaning to'g'ri bo'lish shartlaridan olimlar ittifoq kelmagan shartlar ichida sulton bar bo'lishi degan bir shart bo'lib, Hanafiy mazhab qarshida xalifa yoki vali yoki hokim yoki ularning o'rinbosarlari bo'lmagan ahvolda juma to'g'ri bo'lmaydi. Bu jumaning to'g'ri bo'lishi uchun bekitilgan 6 shartdan biridir. Bu 6 shart shahar yoki odam o'tirishgan yeza, kenit bo'lish, jamoat bo'lish, xutba so'zlash, sulton, vaqt va ommaning kirishiga ijozat qilingan o'rin. Fathul Qadir 2-tom 50-bet. Imom Kasani bunday deydi: Endi sultonga kelsak, bu bizning qarshimizda juma ado qilishning sharti bo'lib, sulton o'zi yoki uning o'rinbosari kelmagan ahvolda juma o'qish joiz bo'lmaydi. Bada'ius Sanai 1-tom 261-bet. Imom Ibn Munzir bu shart ustida olimlarning qarashlarini bayon qilib bunday deydi: Jumani o'qiydigan kishi sulton yoki uning amri bo'yicha o'qiydigan o'rinbosarlar ekanligi sunnat bo'lib ketgan ishdir. Olimlar juma vaqti bo'lib qolib, ular bilan birga biror vali bo'lmagan ahvolda qandoq bo'lganligida ixtiloflashgan. Bir turkumi undaq ahvolda 4 rakat peshin o'qiydi degan. Bu Avzoining qarshi bo'lib, Hanafiy mazhabdagilar shunday degan. Sulaymon ibn Yasar jumani faqatla shariatda belgilangan ig'ir jazolarni ijro qilgan hokim o'qiydi degan. Hasan Basri 4 ish sulton qilgan ishdir. Shariatda belgilangan ig'ir jazolarni ijro qilish, juma o'qib berish, zakat yig'ish. Ravi 4-sinf qilgan. Habib ibn Abi Sabit juma degan amr bilan, xutba bilan bo'ladi degan. Yana bir turkum olimlar jamoatdan bir imom bo'lib o'qiyversa bo'ladi. Ularning jumasi to'g'rida bo'laverdi deb qaragan. Bu Imom Malik, Shafiy, Ahmad, Ishaq va Abu Sa'id qatorlarning qarshidir. Al-Awsat 4-113-bet 82-bab. Bir kent aholisiga amr hozir bo'lmay yoki yo'q bo'lib qolib, namoz vaqti kirib qolsa, ular juma namozini amirsiz o'qiyversa qanday bo'lganligi to'g'risida degan bo'pti. Yuqoridan ma'lum bo'ladiki, juma namozi xalifa yoki musulmon vali boshlig'ida o'qiladi. Sunnat ish shu. Buningda hamma ittifoq, lekin bu jumaning shartimi emasmi? Imom Abu Hanifa qatorliq bir turkum olimlar shart deb qarab, qolganlar shart emas deb qaragan. Diyorimizda ihtiyotiy peshin o'qish dal shu bir shart topilmaydi deb jumaning to'g'ri bo'lganligida ko'ngil xotirjam bo'lmoqchiqa, ehtiyot jihatdan jumadan keyin peshin o'qish ahvoli mavjud. Hanafiy mazhab qarshidagi olimlarning yakilab chiqqaniga qaraganda bunda ahvolda ihtiyotiy peshin o'qish mustahab, vojib emas. Yana Hanafiy olimlar deydiki, xalifa yoki musulmon vali yoki ular ijozat berganlar yo'q bo'lib qolib, musulmonlar jamoati o'zidan birini tanlab juma o'qisa, zurriyat jihatdan joiz bo'ladi. Hoshiyati Taxtaviy
ala maraqil falah. 1-tom 328-bet. Hanefi mezhep alimlarininki yuqorqi shartni qilishga dalili shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va uning 4 rashid xalifasi davrida juma namozi shundoq o'qilatdi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zi juma namozini Makkada o'qimay, Madinada islom davlatini qurgandan keyin o'qigan. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Makkadagi ezilgan musulmonlar juma o'qigan chaqda Madinadagi erkin musulmonlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ijozati bilan juma o'qigan. Yana Hanefi mazhabidagi olimlar Hazrati Jabir radhiyallohu anhu bilan Hazrati Ibn Umar radhiyallohu anhudan shundoqla yuqoridagi Hasan Basrdan kelgan rivoyatlarni dalil qilgan. Lekin bu hadislar ojizdir. Ammo yuqoridagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Makka Madinadagi juma o'qish ahvoli dalil jihatdan xil o'rinli ko'rinadi. Qarab boqaylik. Musulmon tarixida dastlab o'qigan juma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadagi chaqda Ansariylar Madinada o'qigan juma namozidir. Muhammad ibn Issoq rivoyat qilishicha, Asad ibn Zurara radhiyallohu anhu 40 kishi bilan Madinaning Naqiul Hazamat yerda dastlabki juma namozini o'qigan. Sira Nabaviyya 2-282. Buni Abu Davudmi Sunanida rivoyat qilgan. 1069-hadis. Ba'zi manbalarda dastlabki jumani Musab ibn Umayr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning quyruq bilan Madinada 12 kishi tarafidan topgan jamoat bilan Ansarlarning birining o'yli so'qqigan debmi kelgan. Ahkamul Qur'on Jassas 2-282-bet. Fathul Bari Ibn Rajab 5-330-bet. Muhammad ibn Issoq rivoyat qilishicha, keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilganda Quboga kelib, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba kunlari turib, masjid bino qilib, Madinaga qarab yo'lgan. Bani Salim ibn Avf juma'atning quttiralariga kelganda juma vaqti kelib qolib, juma namozini Vanuna varisining qo'ynidagi tuzanlikdagi masjidda o'qigan. Shuning bilan bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelib tunji o'qigan juma bo'lgan. Sirat Nabaviyya 2-282-bet. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinada masjidni bino qilganda o'zining masjidida juma namozini o'qigan. Bu masjiddan keyin juma namozi o'qilgan masjid Bahraynning Juvasadagi Abdul Qays masjid bo'lgan. Abu Jamr rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidida o'qilgan jumadan keyin o'qilgan tunji juma Bahraynning Juvasadagi Abdul Qays masjidida o'qilgandir. Sahih Buxoriy 892-hadis. Yuqorilarda ma'lum bo'ldiki, juma namozi dastlab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaga chaqda farz qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Makkada juma namoz o'qimagan. Madinadagilarni juma o'qishga buyurgan. Bu qarash, ya'ni juma namozi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadagi chaqda farz qilingan degan qarash bir turkum olimlarning qarashidir. Madinada farz qilingan deydiganlar bor. Hafiz Ibn Rajab bundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi o'qimay Madinaliklarni o'qish buyurganligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning juma namozini Darul Haribda emas, hijrat qilib borgan joyda o'qish buyurganligini, Makka ayinchalik Darul Harib bo'lib, u chog'larda musulmonlar Makkada o'zlarining dinini ochiq-oshkor ijro qilmaydigan qo'rqinch qilgan edi. Shunga u yerda Madinaga hijrat qilgan. Juma jini yoki meli xavflishni ansirgandek nurg'un o'zlari bilan bandini saq bo'lib ketdi. Fathul Bari Ibn Rajab 5-tom 331-bet. Hafiz Ibn Rajab yanımda deydi: Ba'zi Shafiy olimlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning juma namozini Makkada o'qimasligiga mundaq bir sabab ko'rsatgan. U bo'lsa-mu juma namozini o'qishdan maqsad islom sho'rini ijro qilish bo'lib, bu faqat Darul Islomda mumkin bo'lgan ish. Bu sababdan turmada 40 kishilik jamoat yig'ilgan bo'lsa-mu juma o'qilmaydi. Buningga olimlarning boshqacha qarashi ma'lum emas. Fathul Bari Ibn Rajab 5-tom 332-bet. Demak, Hanefi mazhab qarashicha juma namozining sahih bo'lishi uchun xalifa yoki uning muavinlari bo'lishi shart. Yana Hanefi mazhab kitoblarida ma'lum sabablar tufaylidan bu shart topilmaganda, jamoat o'zi to'plashib bir kishini tanlab imom qilib, juma namozini o'qisa zurriyat jihatdan jaiz bo'lganligi kelgan. Undaqda yurtimizda Hanefi mazhab qarashi bo'yicha juma namozi zurriyat jihatdan to'g'ri bo'laverdi. Musulmon xalifaning ruxsati bo'lishi kerak degan taqdirdami, ilgirki xalifaning ruxsati azimki edi. Bu ruxsatni hech kim o'zidan qoldirgani yo'q. Ammo xutbaning sharti kam bo'lib qoldi deb qarab peshinamni ehtiyotdan o'qish bo'lsa, Hanefi mazhab qarashi bo'yicha ish tutib ko'ngil xotirim bo'lmoqlarning ixtiyoriy ishidir. Xohlasa o'qiydi, xohlamasa o'qimaydi. Boshqa qarashlarning ular bilan dardlash qilib o'ltirishi o'rinsiz.
Men şahsen cümle o'zinkini ehtiyot peshin o'qish kerak emas. Bu ijtimoiy, ijtihodiy masalaning biri bo'lg'achqa, o'qimaydiganlar o'qiydiganlarga e'tiroz qilib, talashib o'ltirishmi to'g'ri emas deb qarayman. Bilishimcha bu masala diyorimizda talash tashkilotga 30 yil bo'lib qoldi. Olimlarimizmi javob berib qoldi. Lekin talash qiladigan, so'rab turgan olimlar erib qolgani yo'q. Mening tavsiyam bundoq oyog'i chiqmas, qarindoshlikqa birlik ziyonli talash tashlarni qo'yib, kuchni musulmonlarga foydali bo'lgan ishlarga sarf qilaylik. İttifaqlashgan nurg'un masalalarda hamkorlashib, millatimizning kimligini, musulmonlarchilikni saqlab qolishga, avlodlarimizni islom e'tiqodi bilan tarbiyalashga tirishaylik. Bundoq masalalarga vaqtimizni zoya qilmaylik. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 293-bet 52-savol. Operatsiyaga kirgan vaqtlarda namozni jamlab o'qish. Savol: Assalomu alaykum. Men bir doktor. Operatsiyaga kirgan vaqtlarda namozni jamlab o'qisak bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila avlodlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Aslida namoz degan vaqti belgilangan farz ibodatdir. O'zri bo'lmagan ahvolda namozni vaqtinga kechirib o'qish bo'lmaydi. Operatsiyaga kirish oldida munolarga diqqat qilish lozim. Birinchi, mumkin bo'lsa operatsiya vaqtini namozga taqashmagan chog'larga to'g'rilash. Ikkinchi, namoz o'tib olguncha boshqa doktorlar o'rnida turib turadigan bo'lsa, o'rnida qo'yib namoz o'qish. Uchinchi, yuqorqi ahvolda namoz o'qiyotgan bo'lsa, bemor xatarlik ahvolda qolsa, namozni buzib bemorga qaraydi. Keyin ondan namozni qayta o'qib oladi. Bularning hech qaysisi mumkin bo'lmay, operatsiyaga kirishdan burun yoki keyin ikki namozni jamlab o'qish to'g'ri kelsa, peshin bilan asrni jamlab o'qiydi. Bunday ahvolda sharoitga qarab, agar operatsiyaga kirishdan burun peshin vaqti kirgan bo'lsa, asr vaqti chiqib bo'lguncha operatsiyadan bekor bo'lmagan bo'lsa, asrni peshin vaqtiga tortib peshin bilan jamlab o'qib oladi. Yoki operatsiyaga kirishdan burun peshin vaqtiga kirmagan bo'lsa, peshinni kechiktirib asr vaqtida asr bilan jamlab o'qiydi. Sham bilan xuftanni shunday qildi. Ya shamni xuftan vaqtiga suradi, ya xuftanni sham vaqtiga suradi. İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet qilib deydiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'rqinch yoki safar bo'lgan ahvolda peshin bilan asrni jamlab, sham bilan xuftanni jamlab o'qigan. Sahih Muslim 75-hadis. Yana bir rivoyatda Ibn Abbas radıyallahu anhuma rivayet qilib deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'rqinch yoki safar bo'lgan ahvolda peshin bilan asrni Madinada jamlab o'qigan. İbn Abbas radıyallahu anhumadan nima uchun shunday qilgan deb so'raganda, u ummatidan hech bir kishi rejda qolmasin deb shunday qilgan degan. Yana bir rivoyatda qo'rqinch yoki yomg'ir bo'lmagan ahvolda deb kelgan. Sahih Muslim 75-hadis. Ammo bomdod namozini boshqa namoz bilan jamlab o'qish bo'lmaydi. Kechiktirishga operatsiyaga kirish uzr bo'lib qolsa, uzr tutgandan keyin qazo qilib qo'ydi. Yana asrni sham bilan jamlab o'qish bo'lmaydi. Astagfirullah. Asrni sham bilan jamlab o'qish bo'lmaydi. Sunnatlarni tashlamay o'qishga tirishish, zikr duolarni ko'p o'qib turish, istighfar aytish, Qur'on tilovat qilishni qo'ldan bermaslikning ba'zi bir usullarimizning to'liq o'tishiga foydasi bo'ladi. Alloh hammamizni din mustahkam qilsin. Vallohu a'lam. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, Dr. Abdulaziz rahmetullahning fatvolar majmuasini o'qib, 1-tom 295-bet 53-savolga kelgan davom ettiramiz o'qishni. Sunnat namozning qazosini qilishning hukmi. Savol: Assalomu alaykum ustoz. Ba'zilar sunnat namozni nafl namoz deb qaraydi. To'g'ri. Undaqda sunnatni o'qimaslik musulmonning ixtiyorligida bo'lamdi. Sunnat namozning qazosini qilamdi. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila avlodlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Talha ibn Ubaydullah radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib, Rasulullohdan islom to'g'riliq so'radi. Rasululloh bir kecha kunduzda 5 vaqt namozni ado qilsan dedi. U menga o'ngda boshqa farz namoz bormi dedi. Rasululloh yo'q, ammo nafl o'qisang bo'ladi dedi. Oxirda u odam Alloh bilan qasamki, men buningga qo'shib qo'ymayman, kemaytib qo'ymayman degenicha qaytibdi. Rasululloh rost degandilar. Rost so'zlaganlar bo'lsa, cho'qim nijotlikqa jannatga erishadi dedi. Sahih Buxoriy 2678-hadis, Muslim 11-hadis. Bu hadisga asosan farz namozlarning oldi-keyinda o'qiladigan sunnat namozlar nafl namozi qatoriga kiradi. Uni o'qish farz yoki vojib emas, balki inson ixtiyorligida bo'ladi. Lekin
Başqa nafil namazlardan ikki jihatdan alohida fazilati bor. Biri, bu sunnat namazlarning alohida fazilati ko'rsatilgan. Ummu Habiba radhiyallohu anha rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimki bir kech kunduzda 12 rakat namozni qo'ldan bermasa, shu namozlar bilan uning jannatda bir qasr bino qilinadi degan. Ummu Habiba radhiyallohu anha deydi: "Men ashularni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan anglaganimdan buyon ularni tashlab qo'ymadim. Tashlab boqmadim." Sahih Muslim 728-hadis. Bu 12 rakat namozning hadislarda ayrim fazilatlarni bayon qilingan. Olimlar deydi: "Nafil namozlarning yo'lga qo'yilishiga hikmat Sunani Abi Davudda hadisda soat bo'lgandek farzlarga nuqson yetib qolgan ahvolda ashu nafil namozlar bilan farzlarni mukammal qilish va yana nafil namozni o'qish orqali farzga o'zini qizitib tayyorlash orqali farzga jushqun bo'lish, farzga qalbi to'liq pora bo'lishdir." Sharih Sahih Muslim 6-tom 10-bet. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qiyomat kuni banda amallaridan eng dastlab qo'yib hisoblanadigan namozdir. Rabbimiz azza va jalla bandalarni o'zi eng obdan bilib turib, farishtalarga mundaq deydi: Bandamning namoziga qaranglar, uni to'liq ado qildimi yoki kam qildimi? Agar to'liq bo'lsa, to'liq deb yozildi. Ozroq kam qilib qo'ygan bo'lsa, qarab boqinglar. Bandamning o'zi ixtiyori bilan o'qigan nafil namozlari bormikan deydi. Nafil namozlar bo'lsa, bandamning farz namozini o'z ixtiyori bilan o'qigan nafil namozlaridan to'liqlaytinglar deydi. Ondan boshqa barliq farz amallarmi shu bo'yicha qilinadi. Sunan Abi Davud 864-bet 864-hadis. Albani Sayyid bo'lgan. Qaysi birimiz ojizligimiz, qusurlarimiz bilan farzlarni vaqtida to'liq ado qilib bo'la olmaymiz. Shunga bu turli taat ibodatlardan bosh tortmaslik bizning holimizga munosib. Yana biri bu namozlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asosan tashlamay o'qib kelgan bo'lg'achqa, bu namozlarni o'qish orqali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga ergishishni, sunnatini tutib minishni, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ulgu qilishni ish qo'shirg'ili bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening sunnatimga va mendan keyingi to'g'ri yo'lda hidoyat qilingan Rashid xalifalarning sunnatiga ergishinglar, uni ching tutinglar, qo'ldan bermanglar degan. Musnad Ahmad 7184-hadis. Sunan Abi Davud 4607-hadis, Sunan Tirmiziy 26676-hadis. Tirmiziy bu Hasan Sahih hadis degan. İbnul Mulaqqinmu Sahih deb bağlagan. Al-Badrul Munir 9-tom 582-bet. Allah Taala mundaq degan. Estağfirullah. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumullohu va yaghfir lakum zunubakum. Aytqinki, agar sizlar Allohni suyadigan bo'lsanglar, menga ergishinglarki, Alloh sizlarni suygay, gunohlaringlarni mag'firat qilib o'tgay. Ali Imron surasi 31-bet, 31-oyat. Endi ashu sunnat namozini vaqti chiqib ketgandan keyin qazosini qilish masalasida bo'lsa, olimlar o'rtada ko'z qarash o'xshash emas. Bir qism olimlar bomdodning sunnatidan boshqa sunnat namozlarini vaqti chiqib ketgandan keyin qazo qilmaydi deb qaragan. Yana bir qism olimlar qazosini qilish mustahab deb qaragan. Imom Navoiy mundaq degan: "Bizning mazhabimizdagi to'g'ri qarash farz namozlarning oldi-keyingi sunnat namozlarining qazosini qilish mustahabdir." Hanafi mazhabdan Muhammad va yana Muzani, Imom Ahmad bir rivoyat mundaq shunda qaragan. Imom Abu Hanifa bilan Abu Yusufdan kelgan ikki rivoyatning mashhurroqida qazo qilinmaydi. Al-Majmu 4-tom 45-bet. Sunnatning qazosini qilishning mustahabligi dalil jihatdan kuchlidir. Masalan, birinchi Kurayb rivoyat qildiki, Ibn Abbas, Misvar ibn Mahrama va Abdurrahman ibn Azar radhiyallohu anhular uni Aisha radhiyallohu anhaning qishiga aytib unga: "Sen Aishaga hammamizdan salom aytib, undan asrdan keyingi 2 rakat namozga to'g'riliq so'rab unga: Biz sizning asrdan keyin 2 rakat namozga qo'yganligingizdan xabar topdik. Vaholanki bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u namozdan cheklanganligi yetgan edi" degan. Kitobda topilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq degan: "Umar ibn Xattob bilan ikkimiz kishilarni u namozdan cheklab turatdik. Kurayb mundaq deydi: Men Aisha radhiyallohu anhaning yoniga kirib, ular topshirgan sizlarni unga aytsam, u sen bu to'g'riliq Ummu Salamadan so'ragan dedi. Men ularning yoniga chiqib, Aisha radhiyallohu anhaning sizdan xabar qilsam, ular meni Aishaga aytgan sizlar bilan Ummu Salama radhiyallohu anhaning yoniga aytgan edi. Ummu Salama radhiyallohu anha mundaq dedi: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u namozini cheklaganligini anglagan edim.
Keyin men o'zining asrini o'qib bo'lib, mening yanimga kelib 2 rakat namoz o'qishini ko'rdim. Bu chaqda mening yanimda ansarlardan bo'lgan Bani Haram jamoatining ayollari bor edi. Men bir qizga siz berib Rasulullohning yanida turib uningga Ummu Salama sizlarga ya Rasululloh men sizlarning bu 2 rakat namozini cheklaganliklarini anglagan edim. Endi bu namozni o'qganlarini ko'ryapman o deydi dang. Agar Rasululloh qo'li bilan ishorat qilsa keyiningizga chekinib turing dedim. Qizchaq shunday dedi, Rasululloh qo'li bilan ishorat qildi. Qiz keyin chekinib turdi. Rasululloh namozni tugatib Ummu Salamaga qaratib, "Ey Abu Umayyaning qizi, siz aslidan keyingi hozirgi men o'qigan 2 rakat namoz to'g'risida so'radingiz. Masala shuki, Abdul Qays qabilasining ba'zi kishilar o'z qavmi tarafidan islomni qabul qilib kelib, meni peshindan keyingi 2 rakatdan mahrum qilib qo'ygan edi. Siz ko'rgan bu namoz peshindan keyingi 2 rakat" dedi. Sayyin Buxoriy 370-hadis, Muslim 834-hadis. Ikkinchi, Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kimki bomdodning 2 rakat sunnatini o'qigan bo'lsa, kun chiqqandan keyin o'qisin." Sunan Tirmiziy 423-hadis, Hakim Sayyid deb olgan. Zabimi buni to'g'ri topgan. Albaniymi Sayyid degan. 3. Qiyos jihatdan eshitsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan safarda uxlab qolib, bomdod namozini qazo qilganda 2 rakat sunnatini o'qigan bo'lg'achqa, boshqa farz namozlarning sunnatini bomdodga qiyos qilsak bo'ladi. Demak, kuchli qarashda mayli farz bilan birga qazo qilganda bo'lsin, mayli yolg'iz o'zini qazo qilish bo'lsin, sunnat namozlarining qazosini qilish mustahabdir. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 299-bet 54-savol. Ayollarning namozlarini illik o'qish to'g'risida. Savol: Assalomu alaykum. Hurmatli ustoz, ayollar jahri namozda namahram yo'q joyda qiroatni jahra qilishi kerakmi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Ayol kishi yolg'iz namoz o'qiganda yoki boshqa ayollarga imom bo'lganda yoki mahram tuqqanlari yoki boshqa ayollar bor yerda namoz o'qiganda farz yoki nafl bo'lsin, illik qiroat bilan o'qiladigan namozlarni illik ovoz o'qish sunnat. Bu ahvolda o'zi va qishirkilar anglaydigan ovozda qiroat qilib o'qiydi. Agar yot er kishi ovozni anglaydigan bo'lsa, ichida yoki erlar anglamaydigan darajada past ovoz o'qiydi. Illik o'qisa bo'lmaydi. Ba'zi olimlar ayollar har qanday ahvolda illik o'qimaydi deb qaraydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 300-bet 55-savol. O'shqini oshirib ishdan kelganlar namozda ishdan turib olamdi? Savol: Assalomu alaykum ustoz. Ko'p qism olimlar takabburlik bo'linsa, ishdanni o'shqdan oshirib kelsa durust bo'lganligiga fatvo bergan. Endi namoz o'qiganda ishdan turib olay desam, payg'ambar alayhissalomning men 7 azob bilan sajda qilishga va kiyim-kechakni turmaslikka va buyurildim Muslim rivoyati degan hadisni ko'rib qoldim. Agar ishdan turmay shu peti o'tay desam, Alloh taolo o'shqini oshirib ishdan kelib namoz o'qigan odamning namozini qabul qilmaydi degan hadisni ko'rib zodi qanday qilishni bilolmadim. Alloh taolo ilmlarini ziyodat qilsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Izarga ishdan qatorliq kiyimlar qiyos qilindi. Izar bel ostiga ihromlikda kiyib olgan bir parcha bo'lib, ishdan emas. O'shqini oshirib izar kiyish hukmi to'g'risida siz bayon qilgandek 2 xil qarash bor. Namozning ichida yoki sirtida bo'lsin, takabburlik bo'lmagandan keyin harom bo'lmaydi degan qarash bo'lib, bu qarash bo'yicha ish qilgan bo'lsangiz, namoz o'qiganda kiyimlarni turilish bo'lmaydi. Chunki siz bayon qilgan sahih hadis bo'yicha kiyimlarni sajda qiladi. Buning asosan ishdan turmay shu pet o'qiyversangiz bo'ladi. Endi Alloh taolo izarni uzun qilib olgan odamning namozini qabul qilmaydi degan hadisning sanadida bu Sunan Abi Davud 638-hadis, Sunan Nasoiy 9703-hadis. Bu hadisning sanadida Abu Ja'far degan bir noma'lum kishi bo'lganlikdan, ya'ni mudallas degan isnodidagi ayibni yushirib, yaxshi ko'rsatib hadis rivoyat qiluvchi. Mudallas bir kishi bo'lganlikdan, yana ana qilib rivoyat qilganlikdan, hadisshunoslar bu hadisni ojiz deb baholangan.
İmam Munziri dedi. Bunun senedinde Abu Ja'far degan Madinalik bir kishi bo'lib, u noma'lumdir. Avnul Ma'bud 241-bet Albaniy ajzab balgan. Navada u hadisni Hasan deb qaragan taqdirdimi? U hadis izarni takabburlikdan o'shqini oshirib olgan holatda namoz o'qigan kishiga qarta deyilgan desak bo'ldi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashunday holat namoz o'qigan odamni ko'rgan chog'da uningga tahorat bilan namozni qaytarishni taklif shundoq degan. Chunki namoz degan xushu holati bo'lg'achqa takabburlik qilib kiyimini o'shqdan oshirib olish buningga zid keladi. Fayzul Qadir 275-bet. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 301-bet 56-savol. Tashahhuddagi ko'rsatkich barmoq ishoratining shakli. Savol. Assalomu alaykum ustoz. Tashahhudda o'tirganda ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilishning eng to'g'ri shaklini bayon qilib bergan bo'lsangiz, buningda tövəndiki shakllardan qaysi eng afzal? Birinchi, tashahhuddagi Allohdan boshqa iloh yo'qdir degan yer kelganda bosh barmoqni chiqarib orqaga tushirib olish. Ikkinchi, tashahhudda ishorat qilib durud duolarga kelganda tushirib olish. Uchinchi, tashahhudda durud duolarda boshdan oxir toki salom bergicha ishorat qilib turish. To'rtinchi, chiqarish bilan tang midirlatish. Beshinchi, yoki yuqoriqilardan boshqa ishorat qilmay qo'lni yutuning ustida qo'yib o'tirish. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd va sano Janobi Alloh bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Namozda tashahhudda o'tirganda barmoq bilan ishorat qilishning sunnat ekanligida, ishoratning ko'rsatkich barmoq bilan bo'lganligida 4 mazhab imomlari birdek ittifoq. Bu ishorat 2 rakatdan keyin tashahuddimi, 4 rakatdan keyin oxirgi tashahhuddan bo'ldi. Lekin hadislarda bir qancha xil ishorat qilish usuli rivoyat qilingan bo'lg'achqa, olimlar qaysi to'g'ri yoki qaysi afzal degan masalada ixtiloflashgan. Hanafi mazhab imomlaridan kelgan to'g'ri qarashda tashahhudda o'tirganda alqonni yo'tining ustiga qo'yib, ko'rsatkich barmoqdan boshqa barmoqlarni yig'ib oladi. Imom Muhammad mundaq degan: Chimchiloq bilan nomsiz barmoq tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qiladi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qiladi. Bu qarash Imom Abu Hanifaning, Imom Abu Yusufning qarashidir. Yana Hanafi mazhabida keyingi olimlar, ba'zi olimlar ishorat qilmaydi deb qaragan bo'lib, bu aqliy va naqliy dalillarga xilofdir. Yana ba'zi Hanafi mazhab olimlari la ilaha degan chog'da barmoqni ko'tarib illalloh degan tushirdi deb qaragan. Fathul Qadir 1-310-bet. Maliki mazhab qarashida o'rta barmoqni tortib chimchiloq barmoqqa qadar 3 barmoqni tugib, ko'rsatkich barmoqni ko'tardi. Bosh barmoqni o'rta barmoq tarafga yetkazdi. Ko'rsatkich barmoqni midirlatish yoki midirlatmoq xislab bor. Kuchli qarashda osti ustiga emas, o'ng sol tarafga tashahhudni o'qib bo'lg'ich midirlatdi. Duo boshlaganda tushirdi. Shafiy mazhabidagi mashhur qarashda hamma barmoqlarni tugib, ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qiladi. Bosh barmoqni yo ko'rsatkich barmoqdan osti turaydi, yo o'rta barmoqni yana tekkizib turdi. Yana bir qarashda o'rta barmoqni tartib chimchiloq barmoq qadar 3 barmoqni tugib, ko'rsatkich barmoq bilan bosh barmoqni tugmay qo'ydi. Uchinchi qarashda chimchiloq bilan nomsiz barmoqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qildi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qildi. Bu ish qarashning hammasida ko'rsatkich barmoqni la ilaha deganni ko'tarib illalloh deganni tushirdi. Barmoqni midirlatish yoki midirlatmaslikda qarash o'xshash emas. Al-Majmu 2-16-17-bet. Hanbali mazhabda chimchiloq bilan nomsiz barmoqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qildi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qildi. Ko'rsatkich barmoqni har qatim Allohni zikr qilganini ko'tarib ishorat qildi. Uni uyan buyan yoki ispas midirlatib yurmaydi. Ya'ni Imom Ahmaddan boshqa qarashlarim kelgan. Al-Mughni 1-314-bet. Nima uchun buncha ular ko'z qarash o'xshamaslik kelib chiqqan deganda, hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ish izlaridan isbotlanganini ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilishga iborat. Uningdan boshqa tafsilotlarda hadislar o'xshash emas. Ba'zi hadislarni sahih deb baholashdimi, olimlarning qarshi o'xshash emas. Imom Abu Hanifa rahmatulloh alayhi bilan ikki shogirdi tutgan chimchiloq bilan nomsiz barmoqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qildi, ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qildi degan qarash hadisga uyg'un keladi. Ammo Hanafi mazhabidagi keyingi ba'zi olimlarning ishorat qilmaydi yoki la ilaha illalloh degan chog'da barmoqni ko'tarib illalloh deganni tushirdi degan qarashmi hadisga mos kelmaydi. Maliki mazhab qarashidagi midirlatish haqida kelgan bir hadis bo'lib, bu hadisni ba'zi olimlar ojiz desa, ba'zi olimlar sahih deb qaragan. Sahih degan qarashni olsa midirlasi bo'ladi.
aciz degan qarash bo'yicha ish qilsa, mizillatmaydi. Şafii mezhebinin ko'rsatkich barmoqni la ilaha deganda ko'tarib, illalloh degan tushirdi degan qarashig'imi sayyidisdan dalil yo'q. Hanbali mezhebinin ko'rsatkich barmoqni har qatim Allohni zikr qilgan ko'tarib ishorat qildi degan qarashig'a sayyidisdan dalil yo'q. Sayyidislarda ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilish kelgan. Masalan, Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barmoq bilan ishorat qilgan deb rivoyat qilgan. Sahih Muslim 579-hadis. Yana bir rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barmoq bilan ishorat qilib, bosh barmoqni o'rta barmoqqa qo'ygan deb rivoyat qilgan. Sahih Muslim 579-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhuma rivoyatida bosh barmoqning keyingi barmoqini ko'tarib, uning bilan ishorat qilgan deb kelgan. Sahih Muslim 580-hadis. Yana bir rivoyatda 53 shaklda tugib ko'rsatkich barmoqi bilan ishorat qilgan deb kelgan. Sahih Muslim 580-hadis. 53 shakli chimchiloq bilan uning yaniki ikki barmoqni tugib, ko'rsatkich barmoqni ko'tarib, bosh barmoqni ko'rsatkich barmoqni tekkizadi. Bu arablar hisoblashda ishlatib kelgan bir usul bo'lib, bosh barmoqning ko'rsatkich barmoqni tekkizib 50 ni, boshqa uch barmoqni tugish orqali shuni ifodalaydi. Tuhfatul Ahvazi 2-tom 158-bet, Avnul Ma'bud 3-tom 167-bet. Yana bir rivoyatda barmoqlarning hammini tugib, bosh barmoqdan keyingi barmoq bilan ishorat qilgan deb kelgan. Sahih Muslim 580-hadis. İmam Abu Hanife rahmetullah aleyhi'nin şagirdi İmam Muhammed İbn Hasan Şeybani rahmetullah aleyhi İmam Malik'tin El-Muvatta kitabını rivayet qilib, yuqorqi hadisni rivayet qilgandan keyin mundaq degan. Biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin qilganini tusimiz. Bu İmam Hanife'nin qarşıdır. El-Muvatta 144-hadis. Vail ibn Hujr radhiyallohu anhu rivayet qilgan rivoyatda 2 chimchiloq bilan naso'noqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni aloq qilib, ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilgan. Abi Davud 726-hadis, Nasoiy 1188-hadis, Albani Sahih deb qolgan. Mana shu hadislarda kelgan bo'yicha ko'rsatkich barmoqni ko'tarib, bosh barmoqlarni yuqoriga tutsa, bosh barmoqlarni yig'ib tutish yoki aloq qilish yoki 53 shaklda tutishning qaysi birini qilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashunday har xil shaklda qilgan bo'lsa, sayyidisga uyg'un, to'g'ri va afzal bo'laveradi. Yana Imom Navaviy deydi, ishorat qilgan barmoqdan boshqa yerga qaramaslik sunnat bo'lib, bu vaqtda Abu Davud rivoyat qilgan sayyidis bor. Sharhi Sahih Muslim 5-tom 82-bet. İmam Ahmed shunday hadis rivoyat qilgan bo'lib, buni Shayx Albani Hasan deb qolgan. Musnad Ahmad 60-hadis. Ammo ishoratni salom bergich davomlashtirdi yoki tashahhuddan keyin to'xtamdi, barmoq uchini qiblaga qaratamdi yoki sal o'ng yoki so'lga udillamdi, barmoqni tiktamdi yoki sal egib tutamdi, mudirlasa o'ng so'lga mudirlatamdi yoki ostigimi tizimlatamdi yoki ostimi. Bularning hammasi ehtimolliq. Hammasi sukut qilingan ahvollar. Shunga shariat tafsili bayon qilmay sukut qilgan bundaq ishlarni bek tujufilab ketmay ozod qo'yib berish lozim. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 306-bet 57-savol. Namozda yanfini sayrab ketsa etib o'tish. Savol: Assalomu alaykum. Agar masjidga kirganda yanfini taqvatishni unutib namozga turgan bo'lsa, sayrab ketsa taqvasi yaxshimi yoki ashunda qo'yaverib to'g'rimi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga durud salomlar bo'lsin. Masjidga kirishdan burun yanfuni yoki ovozni taqvatish kerak. Chunki unda bo'lmaganda o'zining va boshqalarning namoziga ta'sir etkazadi. Navoda yanfuni taqvatishni unutib qolib, masjidga kirib namozga turgan bo'lsa, namozni sayrab ketsa darhol taqvatishi vojib. Qo'yaversa gunohkor bo'ladi. Taqvatganda telefon qilg'ichning ismi yoki nomeri qarab yurmay taqvatish lozim. Olimlarning qarashida odatda namozda joyida bo'lishi uchun zo'r bo'lgan ba'zi bir ish-harakatlarni qilsa, namozga ta'sir etmaydi. Aksicha namozga ta'sir etgan yanfuni ovozni taqvatmay turgan taqdirda o'zining va boshqalarning namozxonlarining diqqatini buzadi. Namozning joyida bo'lishi munosabatli ozg'in harakatning namozga ta'sir etmaydiganligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarida kelgan. Masalan,
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qatim jamoat bilan namoz o'qiyotganda Rasulullohning kashida maynatlik borligini Jibril xabar qilganda Rasululloh namoz turibla kashini silib etgan. Musnad Ahmad 11895 hadis. Abi Davud 650 hadis. Albani Sayyid Balg'al. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilib mundoq degan: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldi tarafida o'qilganda, ikki putim Rasulullohning qibla tarafiga to'g'ri kelib qoladi. Rasululloh sajda qilganda meni no'qib qo'yadi. Men putlarimni yig'latdim. Sajdadan qo'pqanda putlarimni sunatdim. U kunlarda uylarda chiroq yo'q edi. Sahih Buxoriy 382 hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq degan: Men Hammam Maymunaning uyida qo'nib qolgan edim. U kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Maymunaning uyida ekan. Rasululloh kechib turib tahorat qilib namoz o'qirdi. Men uning so'l tarafida tursam, u meni tutib o'ng tarafiga turg'izib qo'ydi. Ondan 13 rakat namoz o'qidi. Sahih Buxoriy 698 hadis. Yanfunni taqotishmi namozning joyida bo'lishi uchun qildigan ozg'in ishlarga iborat. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 1-tom 307-bet 58-savol. Xutba so'zlanayotganda tahiyyatul masjid o'qish hukmi. Savol: Assalomu alaykum. Xotib munbarga chiqqanda namoz va gap harom degan qarash bor ekan. Men yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutba o'qiyotganda bir sahabini 2 rakat namoz o'qish buyurgan hadis bor ekan. Buning hukmi nima? Halol ko'rmay javob bersizlar. Rahmat. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Alloh bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Abu Qatada as-Salami radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Qaysi biringlar masjidga kirsa, o'ltirishdan ilgari 2 rakat namoz o'qisin. Sahih Buxoriy 344 hadis, Muslim 714 hadis. Barliq olimlarning nazarida masjidga kirganda 2 rakat tahiyyatul masjid namoz o'qishi sunnatdir. Shunaqla jumadan burun masjidda o'ltirganlar nafl namoz o'qishi mustahhabdir. Ammo imom xutbasiga chiqqanda nafl namoz boshlashi haromdir. Namoz o'qiyotgan bo'lsa, yengilroq o'qitib o'ltirdi. Al-Havi al-Kabir 2-tom 429-bet. Biroq masjidga imom juma namoz o'qish uchun xutba so'zlayotganda kirgan kishi 2 rakat tahiyyatul masjid namozini o'qish masalasida olimlar har xil qarashda bo'lgan. Imom Malikiyning mashhur qarashida imom juma uchun xutba so'zlayotgan chog'da tahiyyatul masjid o'qish haromdir. Yana bir qarashda joizdir. Al-Fawakihud Davani 1-tom 265-bet. Hanafi mazhab qarashida imom xutba so'zlayotganda gap so'z qilish, Qur'on tilovat qilish, shundoqla namoz o'qish makruh bo'ladi. Bada'us Sanai 1-tom 263-bet. Imom Sarxasi mundoq deydi: Imom xutbaga chiqsa, uning chiqishi namozni kesadi. Shunga bu vaqtda namozga turish makruh bo'ladi. Namoz o'qiyotgan bo'lsa, 2 rakat qilsa namozdan farq bo'lishi lozim. Chunki xutba anglash vojib. Vojibni tashlash nafl bilan mashg'ul bo'lish joiz bo'lmaydi. Al-Mabsut 2-tom 29-bet. Shafi'i va Hanbali mazhablar qarashida imom juma namozi uchun xutba so'zlayotgan chog'da tahiyyatul masjid namozini chaqqaroq o'qish sunnat. O'qimay o'ldirish makruh. Xutbaning oxirida kelgan bo'lsa, jumaning birinchi rakatini imom bilan birga o'qiy olmaydiganligi uchun tahiyyatul masjidni o'qimaydi. Chunki juma farzdir, tahiyyatul masjid sunnatdir. Farzni tashlab nafl bilan mashg'ul bo'lmaydi. Al-Muhazzib 1-tom 115-bet, Al-Mughni 2-tom 83-84-bet. Yuqorqi qarashlarning har birining asoslangan dalillari bor. Masjidga kirgan kishi 2 rakat tahiyyatul masjid namozi o'qishi to'g'risida kelgan hadisni o'qimaydi deb qaraganlar boshqacharoq tushungan. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 309-bet 59-savol. Ayollarning uyida erlarga iqtido qilib namoz o'qishi. Savol: Assalomu alaykum. Odatda sham namozining vaqti qisqa bo'lg'achqa, uydagi ayol hammamiz tangli namoz o'qiymiz. Erlar jamoat bo'lib o'qiydi. Biz ayollar ayrim-ayrim o'qiymiz. Erlardan keyinda turib o'qisak bo'lmamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Alloh bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Uyda bo'lsin, masjidda bo'lsin, ayollar erlarga iqtido qilib namoz o'qisa, jamoat bilan o'qirliq fazilatiga erishadi.
Nafi Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jamoat bilan o'qilgan namozning fazilati yakka o'qilgan namozning 27 hissa ortiq bo'ladi." Sayyin Buxoriy 645-hadis, Muslim 650-hadis. Yana bir rivoyatda jamoat bilan o'qilgan namozning fazilati yakka o'qilgan namozning 25 hissa ortiq bo'ladi deb kelgan. Sahih Buxoriy 646-hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyda nafil namoz o'qiganda ayol kishi Rasulullohga xiso qilgan. Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Anas radhiyallohu anhuning mumsi Mulayka Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun taom tayyorlab Rasulullohni chaqirdi. Rasululloh taom yapılib turinglar, men sizlarga namoz o'qib beray dedi. Anas radhiyallohu anhu bunday dedi: "Uzun ishlatganlikdan qardab ketgan bir bo'rimiz bor edi. Men o bo'riga suv mang'izib etdim. Rasululloh men va yana bir kichik bola bilan namoz o'qirdi. Umay bizning keynimizda turdi. Anda Rasululloh biz bilan 2 rakat namoz o'qidi." Sayyin Buxoriy 860-hadis, Muslim 658-hadis. Şuna erler öğüt namoz o'qigan ahvolda ayollar erlarga ixto qilib bu fazilatni qo'ldan bermasa yaxshi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 310-bet 60-savol. Vitrdan keyin tahajjud o'qish. Savol: Assalomu alaykum. Tahajjud namozini o'qish uchun cho'qim vitr namozini tahajjud namozidan keyin o'qishim kerakmi yoki vitrni xuftan bilan o'qib, tahajjud namozini ayrim o'qsam bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil davlatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Vitr namozini oxir namoz qilib o'qish sunnatdir. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kechirgi namozinglarning oxirini taq qilinglar." Sayyin Buxoriy 998-hadis, Muslim 751-hadis. Endi vitr o'qib bo'lgandan keyin yana nafil namoz o'qmoqchi bo'lsa, o'qisa bo'ladi. Undan keyin vitrni qayta o'qimasa bo'ladi. Bu ko'pchilik olimlar tanlagan kuchli qarashdir. Al-Majmu' 4-tom 20-bet, Bidayatul Mujtahid 1-tom 48-bet, Al-Mughni 1-tom 453-bet. Endi Abu Jamra rivoyat qilib munaqayda. Aiz ibn Amr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning daraxosida bayat qilgan sahobalardan edi. Men undan vitr uxlab qo'ygandan keyin burunqisi bekor qilinib qayta o'qilamdi deb so'rasam, u kechining avvalda vitr o'qisang oxirida o'qimagan dedi. Sahih Buxoriy 2176-hadis. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vitr o'qib bo'lgandan keyin o'ltirib 2 rakat namoz o'qigan. Sahih Muslim 746-hadis. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Bir kechida 2 vitr o'qish yo'q." Musnad Ahmad 16339-hadis. Sunan Abu Dawud 1939-hadis, Sunan Tirmizi 470-hadis, Albani sahihab bağlagan. Buningdan ko'rilish bo'ldiki, buningda kamchilik bor. Mumkin qadar vitr namozini oxirgi namoz qilishga tirish kerak. Ondan ba'zi ahvolda vitrdan keyin nafil o'qib qolsa, vitrni qaytilmasimi bo'ladi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 312-bet 62-savol. Savallik sajdasi. Savol: Assalomu alaykum. Birinchi sunnat namozdan o'qib xatolik bo'lsa, qayta o'qimdiq yoki savallik sajdasi qilamdiq? Ikkinchi, farz namozlarda xato o'qib qo'yib, savallik sajdasi qilishni unutib qolganda farzni qayta o'qimdiq? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil taobatlarga va uningga toki qiyomatgacha durud salomlar bo'lsin. Birinchi, secde savi qilishning biri sababi tepilgan taqdirda nafila sunnat namozlardami farz namozlarga o'xshashla secde savi qilamiz. Bunun farqi yo'q. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Biringlar namozga tursa, shayton kelib uni o'ldirdi. Hattoki u qanchalik to'qqanligini bilmay qoladi. Qaysinglar mushunday ahvolga yo'liqsanglar, o'ltirgan altida 2 rakat secde qilasiz." Sahih Buxoriy 1232-hadis. Bu hadis farz bilan nafil namozni o'z ichiga oladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma vitr namozini o'qib bo'lib 2 secde qilib o'tgan. Buxoriy sahihida muallaq rivoyat qilgan. Isnodi sahih, Fathul Bari 105-bet. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma vitrni sunnat deb qaraydi.
Shundoq turuqliq vitrda sajda sahvi qilgan. Demak, bu sajda sahvining hukmi sunnatdimi, farzga o'xshash ekanligini bildirdi. Imom Ibn Qudama mundaq deydi: Sajda sahvi qilishda nafl namozning hukmi barliq olimlarning nazarida farz namozning hukmiga o'xshash. Faqatla Ibn Sirinla nafl namozda sajda sahvi qilish yo'q deb ko'pchilikka qarshi fikr bo'lgan. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning biringlar unutib qolsa ikki sajda qilaversin, yana biringlar unutib qolib ortiqcha kam o'qib qolsa ikki sajda qilaversin degan. Sahih Muslim 572-hadis. Farz yoki nafl deb ayrilmagan. Yana nafl namozning ruku bilan sajda qilib o'qilgan namoz bo'lsa, farzga o'xshash uning saviyasi uchun sajda qiladi. 4-tom Al-Mughni 1-tom 390-bet. Ikkinchi, farz namozda sajda sahvi qilish kerak bo'lib qolib, sajda sahvi qilishni unutib qilib salom berib bo'lgan ahvolda texnik namoz o'qigan joydan chiqib ketmagan bo'lsa, ikki sajda qiladi. Arliqsa gap so'z qilib solgan bo'lsa-mu, mayli. Bu bir turkum olimlarning qarashi. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi arliqsa gap so'z qilib solgan bo'lsa, sajda sahvi qilmaydi deb qaragan. Imom Ibn Qudama mundaq deydi: Sajda sahvi qilishni unutib qilib, vaqt uzrab sajda sahvi qilmagan taqdirda namoz bekor bo'lib ketmaydi. Bu Imom Shafiy va Abu Hanifa qatorliq olimlarning qarashidir. Imom Ahmadning bir rivoyatda masjiddan chiqib ketgan bo'lsa, namozni qayta o'qiydi degan. Al-Mughni 1-tom 385-bet. Vallohu a'lam. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhtaram qarindoshlar, Doktor Abdulaziz rahmatullohning fatvolar majmuasini o'qib, 1-tom 314-bet 63-savolga kelgan. O'qishni davom ettiramiz. Ayollarning namozi bilan erlarning namozidagi farq. Savol: Assalomu alaykum. Ayollarning namozi bilan erlarning namozidagi farqni aniq aytib bersanglar. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Namozda o'rib turish, qo'lini yerga qo'yish, rukuga berish, sajda qilish va tashahhudda o'ltirish qatorliq namoz faoliyatlarida er bilan ayol kishining namozi o'tirisida asosan farq yo'q. Malik ibn al-Huwayris radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga bundoq degan: "Mening qanday namoz o'qiganligimni ko'rgan bo'lsanglar, shunday qilinglar." Sahih Buxoriy 6008-hadis. Bu buyruqni olimlar er bilan ayolga o'xshash qartilgan degan. Endi ayollarning badan ahvoli boshqalarning diqqatini tavsiyatin erlarga o'xshamaydigan bo'lg'achqa, yot er kishi yo'q chog'da kishiga o'xshash o'qiydi. Yot er kishi bor joyda, masalan, jami, masjid, bog'cha, ommaviy so'rin yoki uy qatorliq yot erlar bor joylarda namoz o'qiganida mumkin qadar jismining ba'zi joylari alohida ko'zga chiliqib qolmaydigan, boshqalarning diqqatini tortmaydigan shaklda o'qish lozim. Bu islom shariatining fitnadan saqlanish, ayollarni asrash va mu'minlar jamiyatining pok tutishdan iborat umumiy maqsad nishonlariga, umumiy qoidalarga uyg'undir. Bu haqda ba'zi hadislar rivoyat qilingan bo'lsa-mu, farq bor deydigan bu hadislar ojiz bo'lg'achqa farqni isbotlashda putirib turolmaydi. Biroq sahoba va tabiinlardan ayollarning o'ltirish va sajda qilish faoliyatlarida erga o'xshash o'ltirishi haqidami, erga o'xshamaydigan holatda o'ltirish haqidami rivoyatlar kelgan. Masalan, farqlandirilgan rivoyatlardan tuvandikilar bor. Yazid ibn Abi Habib rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotgan ikki ayolning yonidan o'tib ularga mundoq degan: "Sajda qilganinglarda badanning bir qismini yerga chapanglar, chunki ayol buningda er kishidek emas." As-Sunanul Kubra Bayhaqi 2-tom 223-bet 3016-numar. Bu hadis mursal bo'lib, Abu Davud uni Al-Marasilda rivoyat qilgan. 1-tom 107-18-bet 87-numar. Va'il ibn Hujr radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga bundoq degan: "Ey Va'il, namoz o'qiganingda ikki qo'lingni ikki qo'lqo'ning udulida qilgan. Ayol kishi ikki qo'lini ikki ko'ksining udulida qiladi." Tabarani Al-Mu'jamul Kabir 22-tom 19-bet 28-numar. Haysami dedi: "Bu hadisni Tabarani uzun bir hadisda Maymuna bint Hujr rivoyat qilib, ammasi Yahya bint Abdul Jabbardan rivoyat qilgan. Men o ayolni bilolmadim. Boshqa rivoyatlar ishonchli. Majma'uz Zawaid 2-103-bet. Ali radhiyallohu anhu mundoq degan: "Ayol kishi sajda qilganda ikki yo'tisini chaplasin." As-Sunanul Kubra Bayhaqi 2-tom 222-bet 3014-numar. Ali radhiyallohu anhu
Yana mundaq degan: ayol kishi sajda qilganda tugilib olsin, ikki yo'tisini qo'rishiga chaplasin. Musannafi Abdurrazzaq 138 bet 5072 numar. İbn Abbas radıyallahu anhumadan ayol kişinin namaz hakkı sorulganda u bedenini yığıp tügülüdü degan. Musannafi İbn Abi Şeybe 142 bet 2778 hadis. Numar. Tabiinlardan İbrahim Naxai mundaq degan: ayol kishi sag'risi ko'tarilib qolmaslik uchun sajda qilganda qo'rishining ichi yo'tisiga chaplashgan er kishidek ikki qo'ltiqni kiyib turmaslikqa buyurilgan. As-Sunanul Kubra Bayhaqi 2-tom 222 bet, Musannafi Abdurrazzaq 2-tom 138 bet 5071 numar. Ata ayol kishi namozda ikki qo'lni qanday ko'tardi deb so'ralganda ikki ko'ksining udulida degan. Hammad Hafsa binti Seyrin qatorliqlardan shundoq rivoyat kelgan. Musannafi Ibn Abi Shayba 1-216 bet 2971-2975 numar. Abdurrahman ibn Qasim rivoyat qildiki, Aisha radhiyallohu anha namozda ikki yo'tisini bir-biriga chaplab, ikki putining ustida o'ltiratdi. Ba'zi chaz quribmi o'ltiratdi. Sayyid ibn Mansur rivoyat qilgan. Ibn Umar radhiyallohu anhuma ayollarning 2 rakat va 4 rakatdan keyin o'ltirishda chaz qilib o'tirishga buyurdi. Muxtasari ixtilofil ulama 1-tom 212 bet. Nafi rivoyat qildiki, Ibn Umar radhiyallohu anhumaning ayollari chaz qilib o'tirib namoz o'qiydi. Fathul Bari Ibn Rajab 7-tom 299 bet. Yana bir tarafdan rivoyat qilindiki, Umar radhiyallohu anhuning ayoli Safiya bint Abi Ubayd radhiyallohu anha namozda chaz qilib o'tiradi. Musannafi Abdurrazzaq 2-tom 138 bet 574 numar. Ummu Darda radhiyallohu anha namozda er kishining o'tirishdek o'tiradi. U olim ayol edi. Sahih Buxoriy tashahhudda o'tirishning usuli to'g'risida degan bab. Buni Kermani mundaq rivoyat qilgan. Ummu Darda radhiyallohu anha namozda er kishining o'tirishidek o'tiradi. Faqatla sal sol tarafga moyil bo'ladi. U olim ayol edi. Fathul Bari Ibn Rajab 7-tom 299 bet. Tabiinlardan Xolid ibn Lajlaj mundaq degan: ayollar namozda o'tirganda erlarga o'xshash pallikka o'tirmay, chazi qurib o'tirishga buyuriladi. Bu ayolning biror yeri ko'ziga chaqib ko'rinib qolishdan saqlanish uchundir. Fathul Bari Ibn Rajab 7-tom 299 bet. Peshqadam mujtahid imomlardan Imom Shafiy rahmatullohi alayh mundaq deydi: namoz faoliyatlarida ayol kishi bilan er kishining o'tirishida farq yo'q. Faqatla a'zolarini bir-biriga yig'ib turishi, sajda qilganda qo'risqini ikki yo'tisiga chaplab, o'zini eng yaxshi yo'gab turishi mustahab. Rukudimi va boshqa barliq namoz faoliyatlarini shunday tariqada qilishini yaxshi ko'raman. Yana qilinroq ko'ylak kiyishi, badani ma'lum bo'lib qolmaslik uchun kiyimni badaniga chaplab olmay turishi, ruku va sajdaga borganda kiyimini badaniga yopishtirib olmay turishi, ovozni past tutishi. Agar namozda tanbih beradigan biror ahvol yuz berib qolsa, ovoz bilan emas, chavak chilish orqali berish mustahabdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tasbih aytish erlar uchun, chavak chilish ayollar uchundir degan. Muxtasar Muzani 1-16 bet. Yuqoriqilarning hammasi yot erlar ko'rib turadigan joyda namoz o'qigan ahvolda shundoq bo'lish kerak. Ammo yot erlar yo'q joy bo'lsa, fitna bo'lmaganligi uchun erga o'xshash o'qiydi deyish mumkin. Bular namozning asosiy arkan vajibatlariga farq bo'lmasdan, kayfiyat va shakl jihatdagi farqlardir. Sajdaga borganda, o'ltirganda ayollarning tabiatiga qarab ozroq farq bo'lishi yuqorqi sayyidasining umumiga zid kelmaydi. Shunga ayollarning tabiati sababidan ayol kishi bilan er kishining namoz o'qish usulida yana ba'zi farqlar bor. Masalan, birinchi, ayol kishi er kishiga imom bo'la olmaydi. Erlar sepga kirib, erlar bilan yon-yon turib namoz o'qiy olmaydi. Ikkinchi, tasbih aytishning o'rniga chavak chaladi. Uchinchi, er kishining avrati kindikidan tizig'icha, ayol kishining yuzi bilan alqondan boshqa yer echilib qolsa bo'lmaydi. Ba'zi odamlar putuq ruxsat qiladi. To'rtinchi, er kishi uylik o'qiladigan namozlarni uylik o'qiydi. Ayol kishi yot erlar bor yerda ishida o'qiydi. Beshinchi, ayollar yolg'iz yoki jamoat bo'lib namoz o'qiganda azon yoki takbir to'g'ilmaydi. Oltinchi, ayollarga sapning afzali eng keyini, erlarga eng oldi afzal. Ayollar jamoat bo'lib namoz o'qiganda imomi sapning oldida chiqib turmay, sap orasida turdi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 318-bet 64-savol. Shamning bir rakatiga ulgurgan namozxon qanday qilib Savol. Assalomu alaykum. Namozning bir rakatiga ulgurgan namozxon namozni qanday qilib Sham namozining oxirgi o'ltirishga ulgurgan kishi-chi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Baliq hamdu sana Janobi Alloh qabulsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin.
Abu Qatada radhiyallohu anhu mundoq degan: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan namoz o'qiyotdik. Rasululloh biz bir muncha kishilarning paloqishgan ovozni anglab namozdan keyin "Nima bo'ldinglar? Nima ovoz bu?" dedi. Ular namoz qoldirib qoldik deganda Rasululloh "Undaq qilmanglar. Namozga temkin kelinglar. İmamga ulguradiganlarni o'qinglar. O'tib ketganini to'liqlab dedi. Sayyin Buxoriy 635-hadis, Muslim 603-hadis. Bu hadis ikki xil ibora bilan rivoyat qilingan bo'lib, biri o'tib ketganini o'zinglar to'liqlanglar, yana biri o'tib ketganini qazo qilinglar. Musnad Ahmad 7249-hadis, Nasoiy 861-hadis, Albani sahih degan. Ya'ni imom salom bergandan keyin turib o'tib ketganini ado qilinglar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga takbir tushirilib qolsa, hech biringlar paloqishib yurmasin. Salmoqliq va temkinlik bilan mangsin. Ulguraliginingni o'qilib bo'lganini qazo qilgan degan. Sahih Muslim 602-hadis. Bu to'g'rida kelgan yuqoridagi hadislarning iborasiga qarab, olimlar namozning bir yoki bir necha rakatiga ulguralmagan kishi namozni qanday to'liqlaydiganlik to'g'risida 4 xil qarash qo'yilgan bo'lib, bularning ichida ikkisi mashhur. Birinchi qarash, ulgurib kelib imom bilan o'qigan harakat u kishining namozining dastlabki harakati bo'ladi. Bu Imom Shafiy va boshqa ba'zi olimlarning qarashi bo'lib, Hazrat Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Bu qarash asosan kishi 4 rakatlik namozning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan birinchi rakatida Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu uning namozining birinchi rakati bo'ladi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan rakati namozning ikkinchi rakati bo'ladi. Bu rakatni Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu ikki rakatni o'qib bo'lib, o'rtalikda tashahhudda o'tirdi. Ondan qo'pib ikki rakat o'qiydi. Keyingi ikki rakat u kishining namozining 3-chi va 4-chi rakatlari bo'lg'achqa Fatihaga sura qatmay o'qiydi. 4 rakatlik namozning ikki rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom salom bergandan keyin o'rnidan turib ikki rakatni sura qatmay o'qiydi. Agar shomning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan birinchi rakatida Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu uning namozining birinchi rakati bo'ladi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan rakati namozning ikkinchi rakati bo'ladi. Bu rakatda Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu ikki rakatni o'qib bo'lib, o'ttiriki tashahhudda o'tirdi. Ondan qo'pib bir rakat o'qiydi. Bu bir rakat u kishining namozining 3-chi rakati bo'lg'achqa Fatihaga sura qatmay o'qiydi. Ikkinchi qarash, ulgurib kelib imom bilan o'qigan rakat imomning qanchinchi rakati bo'lsa, kechikkan kishining 3-chi rakati bo'ladi. Ondan o'z o'rnidan turib o'tib ketgan rakatlarni ado qiladi. Bu imom Abu Hanifa va boshqa ba'zi olimlarning qarashi bo'lib, bu qarashga asosan kishi 4 rakat namozning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan birinchi rakati namozning oxirgi rakati bo'lib, buni imom bilan birga o'qiydi. Abu Hanifa kechikkan kishi bu rakatda hech oyat o'qimasa bo'ladi deb qaraydi. Boshqalar Fatihani o'qiydi deb qaraydi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan rakati namozning dastlabki rakati bo'ladi. Bu rakatda Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu rakatni o'qib bo'lib, o'ttirik tashahhudda o'ltirmaylar, yana bir rakatga turdi. Bu uning namozining ikkinchi rakati bo'ladi. Bu rakatda Fatiha bilan sura o'qiydi. Ondan tashahhudda o'ltirib, o'rnidan turib Fatiha qatmay Fatihani o'qib bir rakat o'qiydi. Bu uning namozining 3-chi rakati bo'ladi. 4 rakatlik namozning 2 rakatiga ulgurgan bo'lsa, ulgurgan bu 2 rakat imomninkiga o'xshashla namozning 3-chi va 4-chi rakatlari bo'ladi. Imom salom bergandan keyin o'rnidan turib 2 rakatni Fatiha sura o'qiydi. Chunki bu o'zi yolg'iz o'qigan oxirgi 2 rakat namozning dastlabki 1-chi va 2-chi rakatlari bo'ladi. Agar shomning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan bir rakat imomninkiga o'xshash uning namozining 3-chi rakati bo'ladi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan rakati namozning 1-chi rakati bo'ladi. Bu rakat Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu 2 rakatni o'qib bo'lib, o'ttirik tashahhudda o'ltirmaydi. Orqadan yana bir rakat o'qiydi. Bu bir rakat u kishining namozining 2-chi rakati bo'lg'achqa Fatihaga sura o'qiydi. 4 rakat namozning 3 rakatiga ulgurgan ahvoldami, keyin o'rnidan turib o'z yolg'iz o'qigan bir rakat namozning 1-chi rakati bo'ladi. Shomning 2 rakatiga ulgurgan ahvoldami, keyin o'rnidan turib o'z yolg'iz o'qigan 1-chi rakat namozning 1-chi rakati bo'ladi. 2 rakatlik namozning 1 rakatiga ulgurgan ahvoldami, keyin o'rnidan turib o'z yolg'iz o'qigan 1 rakat namozining 1-chi rakati bo'ladi. Bu ixtilofning manbasi asosan yuqori qarashlardagi iboraning o'xshamasligiga berib taqiladi. Bir iborasi tamomlanlar deb kelgan bo'lsa, yana bir iborasi qazosini qilinglar deb kelgan. Her iki rivayet sahihdir. Birinci qarashliklar tamomlanlar degan iboraga esiladi. Ikkinchi qarashliklar qazosini qilinglar deganga tayinidir.
Bidayetul Mujtahid 1. tom 136-137 bet. El-Havi El-Kebir 2. tom 194 bet. Bedaius Sanai 1. tom 248 bet. El-Mughni 2. tom 134-135 bet. El-Mecmu 4. tom 192 bet. Neylül Avtar 3. tom 165 bet. Mening qarashimcha ikkinchi qarash kuchlik. Nima uchun deganda qazosini qilinglar degan rivoyatmi, tamomlar degan rivoyatga o'xshash sahih. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan sahih Muslimdagi 602 hadismi sahih. Bu jihatdan ikki dalil o'xshash. Lekin hadisdagi boshqa iborat qarayli. U bo'lsa-mu ulguraligininglarni o'qinglar, o'tib ketganini to'liqlanglar. Yana bir rivoyatda ulguraliginini o'qigan, sen kechdan burun o'qilib bo'lganini qazo qilgan degan iboralar bo'lib, kechikkan kishining qo'lidan ketgani, ulguralmagani, o'tib ketgani dal o'qilib bo'lgan rakatlardir. Undaq bo'ladi ekan, namozdan bosh tarafdagi rakatlar qo'ldan ketgan bo'ladi. Imom bilan o'qigani oxirgi rakatlar bo'ladi. Tamomlar degan iborami ehtimolliq. Chunki tamomlash bir narsaning bosh tarafini qilsa-mu, oxirgi tarafini qilsa-mu, ish qilib kam qolganini qilsa tamomlash bo'ladi. Undaq bo'ladi ekan, hadisdagi tamomlashni o'tib ketgan dastlabki rakatlarni ado qilish orqali tamomlar degan bo'ladi deb tushunsak bo'ladi. Buni texim kuchlantiradigan shuki, Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu mundoq rivoyat qilgan. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bomdod o'qiyotgan bir jamoatga ulgurdik. Ularga Abdurrahmon ibn Avf imom bo'layotgan ekan. Ular bir rakat o'qib bo'libdi ekan. Men uningga Rasulullohning kelganligini o'qitib qo'ymoqchi bo'lib mansam, Rasululloh meni to'sdi. Shuning bilan biz uning bilan bir rakat o'qib, bizdan burun o'qib bo'lgan bir rakatni ado qildik. Musnad Ahmad 18189 hadis, Sayyid ibn Huzayma 1064 hadis, Albani raviylar ishonchlik degan. Imom ibn Kasir mundoq degan. Tabuk qasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhuning keyinda bomdod namozini o'qib, uning bilan ikkinchi rakatga ulgurdi. El-Bidaya ve Nihaya 5. tom 22 bet. Uning ustiga bu qarash sahabelardan Ibn Mas'ud va Ibn Umar radhiyallohu anhulardan rivoyat qilingan. Namozning oxirgi tashahhudiga ulgurgan kishi agar boshqa jamoat bo'lsa, imomni ixtido qilmay boshqa jamoat bilan birga boshdan o'qiydi. Agar boshqa jamoat bo'lmagan ahvolda imom ixtido qilib, imom salom bergandan keyin o'rnidan turib namozni o'zi o'qiydi. Bu orqali jamoat fazilatiga erishdi. Vallohu a'lam. Fatvalar majmuasi 322 bet 65-savol. Erlarning qo'liga palak kiyib namoz o'qishi. Savol: Assalomu alaykum. Erlar qo'liga palak kiyib namoz o'qisa durust bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oilat avlodlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Erlarmi, ayollarmi palak kiygan holda namoz o'qisa, 4 muzatning qarashida namoz durust bo'laveradi. Chunki qo'l yerga bevosita tegishi, o'chiq turishi ya shart ya vojib emas. Imom Ibn Qudama mundoq degan: Namozxonning mush a'zolaridan birining yerga bevosita tegishi vojib bo'lmaydi. Qozi dedi: Sallasning bir uchiga yoki kiyimning yeng'iga yoki peshiga sajda qilsa namoz sahih bo'ladi. Bu Malik bilan Abu Hanifa qarashidir. Al-Mughni 1. tom 305 bet. Imom Navaviy qo'lini ochiq qo'yish vojib bo'lmaydi degan. Al-Majmu 3. tom 389 bet. Chunki qo'l bilan put sajda a'zolaridandir. Putiga paypoq, kash, o'tik kelgan holda namoz o'qisa durust bo'lgandan keyin qo'liga palak kelgan holda namoz o'qisa o'xshashli durust bo'ladi. Said ibn Yazid al-Azdi rivoyat qilib mundoq deydi: Men Anas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kashini kiygan holatda namoz o'qimdi deb so'rasam, u ha dedi. Sahih Buxoriy 386 hadis. Masruq rivoyat qildiki, Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu mundoq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat olganda men qo'liga suv quyib bergan edim. Rasululloh o'tkiga masih qilib namoz o'qidi. Sahih Buxoriy 388 hadis. Hasan Basri sahabelar issiqning dasidan ikki qo'lini yangdan chiqarmay salla va do'ppiga o'xshash narsalarga sajda qiladi degan. Sahih Buxoriy issiq qattiq bo'lganda kiyimiga sajda qilsa to'g'risida degan bob. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundoq degan: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan namoz o'qiydik. Ba'zilarimiz issiqning dasidan kiyimning bir tarafini sajda qilgan holda sajda qilgan joyga qo'yib. Sahih Buxoriy 385 hadis. Buning asosan qattiq issiq yoki sovuqda yengini yoki chapan peshini yoki boshqa bir narsani alqon bilan yer oraliqida qo'yib namoz o'qsin bo'laverdi.
Yana havo sovuq bo'lgan ahvoldami odatda palay kelgan ayollar yot erlar bor yerda palay bilan namoz o'qishga muhtoj bo'lishi mumkin. Ayollarning namoz o'qimoqchi bo'lsa palayni selish kerak emas. Palay bilan namozi durust bo'laverdi. Vallohu a'lam. Fatvalar majmuasi 324-bet 66-savol. Hijoblik ayollarning ommaviy so'rovlarda yuzini yo'g'ib namoz o'qishi. Savol: Assalomu alaykum. Hijoblik ayol ommaviy so'rovda yuzini yechib etmay namoz o'qish bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Alloh taolo bunday degan: Inna solata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haqiqatan namoz mu'minlarning ustiga vaqti belgilangan farzdir. Nisa surasi 103-oyat. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Zaminning amiri menga sajdaga va poklovuz qilib berildi. Shunga ummatimning har qanday odam qayerda namozning vaqti kelsa, shu yerda o'qiyversin. Sahih Buxoriy 238-hadis. Bularga asosan atrofda yot erlar bo'lgan bog'cha, maydon, bozor qatorliq ommaviy so'rovlarda namoz o'qiydigan, masjidga yoki uyga berib bo'lg'cha namoz vaqti chiqib ketadigan, yoki namozning dastlabki vaqti chiqib ketadigan, yoki ansirganlikdan narsa-keraklarni qo'yib namozga ketilmaydigan ahvolda ayol kishi to'liq hijobga rioya qilgan holda yolg'iz yoki jamoat bilan namozni vaqtida ado qilaverdi. Ammo ruku va sajda shunaqla o'ltirishda a'zolarini yig'ib bir-biriga chaplab tutadi. To'liq hijob deganimiz bir qarashda yuz bilan alqonni yo'g'ishni o'z ichiga oladi. Yana bir qarashda yuz bilan alqonni o'z ichiga olmaydi. Bu jihatdan yuzi ochiq yurgan ayol bo'lsa, yuzi bilan alqonni ochiq, yo'g'ib yurgan ayol bo'lsa, yuzi bilan alqonni yo'g'ib o'qisa bo'laveradi. Olimlar deydi: ehtiyoj bo'lmasa ayol kishining yuzini yo'g'ib namoz o'qishi makruh bo'ladi. Ibn Dulbar barliq olimlar ayol kishining namozda ihromli holatida yuzini ochadiganligiga birdek ijmo qilgan degan. Yana taxi yuzini yo'g'ish namoz o'qishning peshonasi bilan yerga tegishiga to'saqqa bo'ladi. Er kishi og'izni yo'g'ib olganning o'rnida bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam er kishining og'izni yo'g'ilishidan to'sqan. Agar yot er bor bo'lgandek biror ehtiyoj bo'lib qolsa, makruhlik bo'lmaydi. Agar yuzidan boshqa yerlarni yo'g'ib, uzun ko'ylak bilan ro'molda namoz o'qigan bo'lsa, namozi joyida ado bo'lgan bo'ladi. Chunki u ayol kishi vojib bo'lgan yerni yo'g'gan. Imom Ahmad olimlar ko'ylak bilan ro'molga ittifoq kelgandir. Uningdan ortiq bo'lsa, texim afzal, ham texim to'liq yo'g'aydi degan. Al-Mughni 1-tom 350-bet, Kashshaful Qina 1-tom 268-bet. Yana bir tarafdan bog'cha, maydon, bozor qatorliq ommaviy so'rovlarda namoz o'qish, islomni tashviq qilish, din faoliyatlarini jakarlash, boshqalarga ulgu bo'lish, Allohga ibodat qilishda boshqalardan tortinib qolmaslik tarbiyaviy yo'li cho'ng, foydasi ko'p, jonliq da'vatdir. Vallohu a'lam. Fatvalar majmuasi 325-bet. Namoz va masjid bobi 67-savol. Sajdada va tashahhuddan keyin uyg'urcha duo qilish. Savol: Assalomu alaykum. Sajdada va tashahhuddan keyin uyg'urcha duo qilsak bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Mening qanaatimcha, uyg'ur duo qilishda namozning ishi bilan sirti, farz bilan vojib va nafl namozlarning o'rtasida farq bo'lmasligi kerak. Chunki ajam, arab emaslarning o'z tilida Allohga duo qilishini cheklaydigan dalil yo'q. Cheklaydigan dalil bo'lmayotgan aslidagi holda joiz bo'lib turaverdi. Har kim namoz durust bo'lgudek miqdorda oyat va at-tahiyyatu shundoqla namozdagi ba'zi takbir qatorliq zikrlarni o'rganmoqchi bo'ladi. Ammo duo bo'lsa, bu banda xohlagancha iyisini tilaydigan, doirasi keng ish bo'lg'achqa sajdada va tashahhuddan keyin o'z til bilan tilasa bo'ladi. Shunga olimlar duoni arabcha qilishni o'rganish kerak demaydi. Banda namozda turganida Rabbi bilan munojat qilayotgan holatda bo'ladi. Duo qilish ba'zi o'z xoliqidan ko'ngilga arzu-armon istaklarini tilashdan iborat bo'lg'achqa, qaysi tilda bo'lsa mayli bo'ladi. Alloh taolo Qur'on Karimda bunday degan: "Va qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Rabbinglar dedi, mendan tilanglar ijobat qilaman. G'ofir surasi 60-oyat. Yana bunday degan: "Va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'vatad da'i iza da'an." Qullarim sendan men to'g'rilik so'rasa, aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman. Mendan tilasa duo qilishning duosini ijobat qilaman. Baqara surasi 186-oyat.
Bu oyatlarda buyurilgan dua Arabcha yoki ajamcha hamma til namozning ichi ham sirtki hamma duolarga qarta umumiydir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tashahhudda o'qiydigan at-tahiyyatuni o'gitib bo'lib bundoq degan: undan keyin o'zi eng yaxshi deb qaragan duolarni tanlab duo qilsin. Sahih Buxoriy 835-hadis. Ya'ni dunyolikqa yoki oxiratlik uchun o'zi eng yoqtirgan duolarni qilsin. Albatta eng yoqtirgan tilaklarni har kishi arab tilida qila olmaydi. Imom Ibn Azm bundoq deb aniq ma'lumlashtirgan: g'ayri arab tilidagi kishilar namozida o'z tilidan duo qilsa bo'ladi, lekin o'z tilida Qur'on o'qisa bo'lmaydi. Al-Muhalla 4-9-bet. Demak, namozda oyatni uyg'urcha o'qisa bo'lmaydi, duoni uyg'urcha qilsa bo'ladi. Shayxul Islom Ibn Taymiya bundoq deydi: duo degan arabcha yoki g'ayri tilda joiz. Tilni ravon arabcha qilib durustlayman demasimi, Alloh taolo duo qilishning murod maqsadini biladi. Chunki Alloh turli tilda turli hojatlarni ifodalagan ovozlarning ma'nolarini biladi. Majmuul Fatva 22-89-bet. Hanafi mazhab olimlari namozda duo qilganda oyatlarga o'xshab ketadigan Qur'on va hadislarda kelgan duolarni qilsa bo'ladi. Odatda kishilarning gap so'zlardek duolarni qilsa bo'lmaydi deb qarab, Sahih Muslimda kelgan bizning bu nomimizda kishilarning gap so'zlari qilinsa bo'lmaydi. U faqat tasbih, takbir va Qur'on tilovatidan iborat degan hadisni asos qiladi. Sahih Muslim 537-hadis. Al-Mabsut 1-198-bet. Tabyinul Aqaib 1-124-bet. Lekin bu hadisda kelgan kishilarning gap so'zlaridan maqsad odatda kishilar bir-biriga xitob qilib deydigan gap so'zlardir. Allohga xitob qilgan duo bu hadis doirasiga kirmaydi. Chunki bu hadis namozda turib shukrigan bir sahobaga yarhamukalloh degan sahobaga aytilgan. Demak, farz bo'lsin yoki nafl bo'lsin, namoz va namozning sirtida banda Parvardigorga duo qilsa, duoning boshqa shartlari tepilsa, Alloh taolo uni ijobat qiladi yoki savobini saqlab qo'yadi yoki bir baloni ketkazadi. Biz mushu qarashni tutmasak, arabcha bilmaydigan yoki arabcha joyida talaffuz qilinmaydigan qarindoshlarimizni xohlagan istaklarini namoz tilashdan iborat eng muhim bir ibodatni to'sib qo'ygan bo'lamiz. Vallohu alam. Fatvolar majmuasi 328-bet 68-savol. Ayollar chashni turmaklab namoz o'qisa bo'lmamdi? Savol: Assalomu alaykum. Ayollar chashni turmaklab namoz o'qisa bo'lmamdi? Odatda chash turmaklash cheklanganmi? Boshning orqa tarafidan turmaklash. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanoy Janobi Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Ayollar namoz o'qiganda chachlarini yo'gib turishi lozim. Chunki chach avrat. Shunga namoz o'qiganda chachini bog'lab yoki chigib yoki fo'mlab turmaklab namoz o'qisa bo'ladi. Tavus Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: men 7 a'zo bilan sajda qilishga buyurildim. Peshona deb buni ishorat qildi. Bu qistirm jumla bo'lib, buningda maqsad peshona bilan burunning bir a'zo ekanligini bayon qilishdir. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u ikkisini barobar deb qarag'anligini bildirdi. Umdatul Qari 6-92-bet. 2 qo'l, 2 tiz, 2 putning barmoqlari, yana kiyimlarimizni, chashlarimizni yig'ib olmaslikka buyurildi. Sahih Buxoriy 8-hadis, Muslim 490-hadis. Buning asosan erlarga nisbatan namoz o'qigan chog'da kiyim-kechak yoki chashning sangrab turgan qismini yig'ilish bo'lmaydi. Chunki chach bilan kiyimmi sajda qiladi. Uni yig'ilish ortiq ish bo'ladi. Lekin ularga nisbatan chach avrat emas. Ayollarga nisbatan chach avrat bo'lg'achqa, uni yo'gish uchun yig'ib chigilish to'g'ri kelsa, yig'ib olsa bo'ladi. Yig'ilish kerak bo'lmay kiyim ishida sangrab qolgan bo'lsa, yig'ib olmay qo'yvasi bo'ladi. Ammo kiyimni yig'ib olsa bo'lmaydi. Hamda namoz sirtida ayollar chachlarini uy ichida putlashmasligi chaqqan bo'lib ishlarni qilish uchun boshning usti yoki osti yoki yerning turmaklab olsa, yig'ib olsa, chigib olsa yoki fo'mlab olsa bo'ladi. Sirtda sunnatlanish uchun undaq qilsa bo'lmaydi. Chunki hadisda undaq qiladigan ayollar boshlari tugining lo'kisidek deb jannatning purqini pur olmaydiganlar qatorida bayon qilingan. Vallohu alam. Fatvolar majmuasi namoz va masjid bobi 329-bet 69-bob. Homildirlikdan saqlanish uzuk soldirsa namoz durust bo'lmamdi? Savol: Assalomu alaykum. Jamiyatimizda ayol kishi homildirlikdan saqlanish uzuk soldirsa namoz durust bo'lmaydi degan qarashlar paydo bo'lib qopti. Buning asosi bormi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanoy Janobi Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Uzuk soldirgan taqdirda uzuk soldirganlik jihatdan namozga ta'siri yo'q. Faqatla uzuk hayzni egiz pes qilib qolsa, shu tarafdan namozga ta'sir bo'lib qolishi mumkin.
Odatda uzuk hayz mezgili silindi. Salgandan keyin hayz odatdagidek normal muddatda kelib, uzilmay eng uzun bo'lganda 14 kungacha davomlashsa, chatoq yo'q. Hammasi hayz hisoblanib, bu jarayon namoz o'qimaydi. Lekin ba'zi qon bir uzilib, yana bir kelib qoladi. Bunda ahvolda ayollar hayz qoni bilan odatdagi tomorqani ayira olishi mumkin. Hayz qoni kelsa, toki to'xtag'icha namoz durust bo'lmaydi. Tumurdan kelgan ahvolda ayolning odatiga qaraymiz. 6 yoki 7 kun odat ko'rgan bo'lsa, shu kunlardan keyin kelgani tumurqani bo'lsa, shu 6 yoki 7 kundan keyin har bir namoz vaqtida yangi bir tahorat qilib namoz o'qiydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 2-tom namoz va masjid. 25-fatvo. Asr azandan keyingi nafla. Savol. Assalomu alaykum. Odatda asr namozi soat 3lar bilan o'qib bo'lyotdi. Jamoat o'qib bo'lib, yarim soatlardan keyin bir qanchamiz birga o'qimoqchi bo'lib, masjidga kirganimizda tahorat yo'qlar, tahorat qilsa nafl o'qisak bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliqimni sana Janob Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga durud salomlar bo'lsin. Asr namoziga azan chiqib bo'lgandan keyin asrni o'qishdan burun 4 rakat nafl namoz o'qish ta'kidlangan sunnat. Ya'ni mustahab bo'lib, undan ko'proq o'qish mayli. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qildiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kimki 12 rakat sunnatni davomli o'qisa, Alloh uningga jannatda bir uy bino qiladi. U peshindan burun 4 rakat, peshindan keyin 2 rakat, shomdan keyin 2 rakat, xuftandan keyin 2 rakat va bomdoddan burun 2 rakatdir. Tirmiziy 414-hadis. Albani sahih degan. Yana bir rivoyatda xuftandan keyin 2 rakat deganning o'rniga asrdan burun 2 rakat deb kelgan. Bunun asasen asrdan burungi 2 rakat farzning oldida o'qiydigan sunnatlar qatoridan bo'ladi. Sunan Nisa'i 1973-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhuma rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Asrning farzidan burun 4 rakat namoz o'qigan kishiga Alloh rahmat qilsin. Tirmiziy 430-hadis. Albani hasan degan. Asrning farzini o'qishdan burun o'qigan namoz sunnat namoz demagan taqdirdami, bu namoz ixtiyoriy nafl namoz dairasiga kiradi, ya'ni hadisga uyg'un keladi. Abdullah ibn Mughaffal radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har ikki azan bilan takbir orasida nafl namoz bor, har ikki azan orasida namoz bor deb shunday qitimda xohlagan odamga degan. Buxoriy 627-hadis, Muslim 838-hadis. Asrning farzidan burun yana tahiyatul masjid, qazo namoz va 2 rakat tavof namozdan o'qish bo'ladi. Faqatla kun sarg'ayib namoz o'qish makruh chog'i kirgan bo'lsa yoki asr vaqti chiqib ketish ehtimoli bo'lsa, farzini o'qiydi. Uqba ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni kun chiqayotgan vaqtdan kun nayz bo'yi o'rligicha, kun tiklangan vaqtdan kun qo'yilgangacha va kun petayotgan vaqtdan kun o'ltirgangacha bo'lgan Allohdagi bu 3 vaqtda namoz o'qish va janozamizni tushirishdan to'saydi. Muslim 831-hadis. Asrni o'qib bo'lgandan keyin nafl o'qish makruh. Abul Aliya rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu bunday degan: Mening oldimda rostchilik va diyonatga ishonch bo'lgan zotlardan bir nechisi, nazarimda ularning eng ishonchli Umardir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bomdoddan keyin kun ko'tarilgisi bo'lgan orliqda, asrdan keyin kun patqish bo'lgan orliqda namoz o'qishdan to'sqinligiga guvohlik bergan. Buxoriy 581-hadis. Asrdan keyin nafl o'qish haqida kelgan cheklama asrning azandan keyin o'qishni emas, asrning farzidan keyin o'qishga qaratilgan. Chunki Sahih Muslim rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhu bunday degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Asr namozidan keyin kun patqishlik namoz o'qish yo'q, bomdod namozidan keyin kun ko'tarilishlik namoz o'qish yo'q. Muslim 581-hadis. İmam İbn Qudama bunday deydi: Asrdan keyin namoz o'qishdan to'sish farzini ado qilishga tegishli bo'lib, garchi boshqalar o'qib bo'lgan bo'lsa-mu, farzini tek o'qimagan kishiga nisbatan nafl o'qish mubah qilingan. Kimki asrni o'qigan bo'lsa, garchi uningdan boshqa bir kim tek o'qib bo'lmagan bo'lsa-mu, u nafl o'qish bo'lmaydi. Bu vaqtda asrdan keyin namoz o'qishni cheklaydigan olimlar o'tirsida qarash o'xshamaslik bo'liqdir. Al-Mughni 1-29-bet. Vallohu a'lam. 2016-yil 1-oyning 5-kuni. Fatvolar majmuasi 2-tom 165-bet 26-fatvo. Juma kuni Eid bo'lsa, juma namozi o'qilmamdi? Savol. Assalomu alaykum. Bu yil ro'za Eid juma kuniga to'g'ri kelib qoldi. Juma kuni Eid bo'lsa, juma namozi o'qilmay, Eid namozi bilan peshin o'qiladi deb angladim. Bu to'g'rimi? Javob.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlık hamdü sana Cenab-ı Allah'a bulsun. Şundaqla peygamberimizge, aile tavabatlarına ve onunğa taki kıyamet kişiye geçkenlerge durut salamlar bulsun. Eid günü cümeye doğru kelip kalsa, cemaatinin eid namazını okuğalıqı cümeye namazının perizlikli tesir gözetmeydi. Belki adette cümeye periz bolgan her bir sağlam her kişi eid namazını okuğan bolsa mı, cümeye namazını okuş periz. Bu köpçülük alimlarının qarşı bulup, bularning ba'zilari mahallasiz cuma yoki eid namozi o'qilmaydigan, qishloq ahillari eid namoziga kelgan bo'lsa, ular xohlasa jumaga saqlab turib juma o'qiydi. Xohlasa mahallasiga qaytib ketib juma keladi. Xohlasa kelmay mahallasi peshin o'qiydi deb qaraydi. Al-Mudawwana 153 bet, Al-Hidaya 185 bet, Raddul Muxtar 166 bet. المجموع 4-112 bet, Bidayatul Mujtahid 1-159 bet, El-Mughni 2-105 betlarga. İmam Muhammed bilan İmam Abu Yusuf, İmam Abu Hanife rahmetullah aleyhi mundaq qilgan rivoyat qilgan. Eid namozi bilan juma namozi bir kun kelib qolsa, birinchisi eid namozi sunnatdir, ikkinchisi juma namozi farzdir. İkkisining hech biri tark qilinmaydi. Har ikkisida ulli qiroat qilinadi. Jami' Sag'ir 1-113 bet. İmam Şafii rahmetullah aleyhi mundaq deydi. Eid günü bo'lgan taqdirda juma bilan eid namozi o'qiladigan yurt bo'lsa, yurt aholisining jumaga chaqirilgan turib, uzrsiz holda jumani tark qilishi joiz bo'lmaydi. Qurban eidmi o'xshash. Al-Um 239 bet. Sayyidlarmi eid günü juma namozining o'qiladiganligini ko'rsatib kelgan. Alloh taolo mundaq buyurgan: "Ey iymon etganlar, Cuma günü cuma namazıga azan etilgan aman Allah'ın niyat etişki meninglar, ilim setimini koyup turunglar. Eğer bilsanglar bu sizlar için yaxşıdır." Cuma suresi 9. ayet. Bu ayet Cuma'ga azan tavlanganda derhal berishga buyurgan. Bu buyruq hammakilarga umumdur. Bu umumlikni xaslashtiradigan keskin dalil bo'lmasa, eid kuniga udul kelgan Cuma kunini istisno qilib etkili, eid kuni Jumaga andin saqit bo'ladi degil bo'lmaydi. Buni texim ta'kidlaydigan shuki, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan, ya Rashid xalifalardan yoki biror sahobadan eid namozi sababidan juma namozini o'qitmaganlik sayyorat isbotlanmagan. Aksi ularning hammasi har ikki namozni o'qigan. Masalan, Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikki eid namozida va juma namozida sura A'loni va sura G'oshiyani o'qiydi. Eid bilan juma bir kun kelib qolsa-mu, u ikki surani har ikki namozda o'qiydi. Muslim 878 hadis. Bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning har ikki namozni o'z vaqtida o'qib kelganligining aniq dalilidir. Undaq bo'lgan ekan, eid namozi o'qiganlik sababli juma namozini o'qimaslik Rasulullohning sunnatiga xilofdir. Juma namozi bilan eid namozini solishtiradigan bo'lsak, juma namozi barliq olimlar birdek farzlikka ittifoq kelgan, uzrsiz kishiga farz ayn bo'lgan muhim namozlarning biridir. Eid namozi bo'lsa, ba'zilarning qarshida sunnat, ba'zilarning qarshida vojib, yana ba'zilarning qarshida farz kifoyadir. Undaq bo'lgan ekan, shariat nazarida to'van turadigan namoz sababidan uning farzligi saqit bo'lib ketmaydi. Abu Ubayda rivoyat qilib mundaq deydi: "Men eid kuni Osman ibn Affon radhiyallohu anhu bilan birga bo'lgan edim. U kun juma kuni edi. U xutba so'zlashdan ilgari eid namozi o'qib, ondan xutba so'zlab mundaq dedi: Ey xaloyiq, bu sizlarga ishga eid jam bo'lgan bir kundir. Madinaning üstün tarafidagi yizalardan juma namozigacha kutib turishni xohlaganlar kutib tursin. Qaytib ketishni xohlaganlar bo'lsa, men uning ruxsat qildim." Buxoriy 5572 hadis. Bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xalifalardan bo'lgan Hazrat Osman radhiyallohu anhu bilan sahoba kiramlarning juma namozini eid kuni o'qiganligini aniq isbotlasa, yana bir tarafdan eid uchun Madina sirtidan kelgan yiza qishloq ahillariga aslida juma farz bo'lmoqqa eid namozi o'qilib bo'lgandan keyin yizalarga qaytishga ruxsat qilinganligi, Madinaliklarga juma o'qimasga ruxsat qilinmaganligini isbotlaydi. İmam Ahmed bir qarshida ko'pchilik bilan bo'lsa-mu, Hanbali mazhabga vakillik qilgan yana bir qarshida eid kuni jumaga to'g'ri kelsa, eid namozi o'qiganlarning jumaga kelishi saqit bo'lib ketadi. Faqatla imomning jumaga kelishi vojib. Eid namozi o'qimagan yoki eid namozini imom bilan o'qiyolmay keyin o'qiganlarning jumaga kelishi vojib. Jumaga yetarli santoshsa, imom ularga juma namozi o'qib beradi. Santoshmasa ular peshin o'qiydi. Al-Mughni 2-105 bet, Kashshaful Qanna 2-40 bet. Bu yerde şunu aniq ayirish kerakki, Hanbali mazhab eid namozini imom bilan birga o'qigan kishining juma namozi o'qimay, peshin o'qishi joiz deb qaraydi. Bu imomdan boshqa jamoatga nisbatan shundoq, ammo imom cho'qim jumaga kelishi vojib. Hanbali mazhabdagi yana bir rivoyatda 40 kishi cho'qim imom bilan juma o'qishga
kelishi vacib. Bu qarashga asosan imom bilan 40 kishining jumaga kelishi hayit namozi o'qiganlikdan saqlanmaydi. Ya'ni imom bilan 41 kishidan boshqalarning jumaga kelishi vacib emas degan mazmun chiqadi. İmamның jumaga kelishi vacib degan dastlabki qarash bo'yicha aytgandimi, juma namozi hayit namozi bilan saqt bo'lib ketadi deb bo'lmaydi. Chunki Hanbali mazhab qarshida hayitni imom bilan o'qigan kishi jumaga kelmay, peshin o'qishga ruxsat. Bu hayit namozining jumaning farzligini bekor qilyapti deganlik bo'lmaydi. Faqatla jumaga kelishining vojibligini bekor qilyapti deganlik bo'ladi. Kelmasa peshin o'qiydi. Agar jumaga kelib qolsa, uning haqqida jumaning farzligi asli keladi-da, u chog'da jumani o'qiydi. Peshin o'qisa bo'lmaydi. Demak, bu ahvolda u jumaga kelmaslikka ruxsat qilingan bemor va ayol kishilarga o'xshaydi. Ular jumaga kelmasa peshin, kelsa juma o'qishi lozim bo'ladi. Bu jihatdan Hanbali mazhab hayit namozi o'qiganlardan juma namozi saqit demaydi. Hanbali faqihlaridan Imom Bahuti mundaq deydi: "Hayit juma kuni to'g'ri kelib qolsa, hayit namozi o'qib peshin o'qisa joiz, jumaga kelish saqit bo'ladi. Vojibga saqit bo'lmaydi. Undaq bo'lgan ekan, hayit namozi o'qigan kishining hukmi bemor va uningdan boshqa jumani tark qilish o'zrisi bor kishiga o'xshaydi. Jumaning vojibligi uning bo'ynidan saqit bo'lmaydi. Natijada u musofir kishi yoki qul kishiga o'xshash bo'ladi. Chunki kelishni saqit qilish yangilatish uchundir. Shunga u kelib qolsa, jumani jamoat bilan jamoat shakllantira oladi. Jumaga imom bo'la oladi. Avzili ixtilof doirasidan chiqib ketish uchun jumaga kelishdir. Faqatla imomning jumaga kelishining vojibligimi saqit bo'lmaydi. Keşaful Qanna 2-tom 40-bet. Hanbalilarning asoslangan dalillari tövanikicha. Birinchi, Iyas rivoyat qilib mundaq deydi: "Men Muaviya radhiyallohu anhuning Zayd ibn Arqam radhiyallohu anhudan men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lganingda, sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lganingda ikki hayit bir kunga to'g'ri kelib qolgan ahvolni uchratganmi deb so'ragan chaqda men shu so'rni bor edim." Zayd radhiyallohu anhu Rasululloh kunduzning dastlabida hayit namozini o'qidi. Ondan juma o'qishni xohlaydiganlar juma o'qisin deb juma o'qimaslikka ruxsat qilgan edi, dedi. Musnad Ahmad 19337-hadis, Abu Davud 1070 hadis. Bu hadisni ba'zi muhaddislar sahih, yana ba'zilari hasan deb qaralgan bo'lsa-mu, lekin Ibn Madini, Ibn Qattan, Ibn Munzir, Ibn Hajar qatorliq bir turkum atoqli muhaddislar buni rivoyat qilgan Iyas noma'lum kishidir deb muayyanlashtirgan. Yana ba'zilar rivoyat qabul qilinmaydi degan. Ikkinchi, Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Bugun ishga hayit bir kunda keldi. Shunga hayit namozi o'qigan odam juma namoziga kelmasa bo'ladi, ammo biz juma o'qiymiz" degan. Abu Davud 1073-hadis. Bu hadisning ba'zi muhaddislar sahih, yana ba'zilar hasan deb baholagan bo'lsa-mu, lekin Ibn Abdulbar, Ibn Jawzi qatorliq muhaddislar raviylardan Baqiya ibn Valid ojiz bo'lib, Shu'badan qilgan rivoyat qabul qilinmaydi degan. Raviylardan Ibn Musaffa bilan vasabiylarmi noma'lum kishilar deyilgan. Uning ustiga bu rivoyat mursal bo'lib, Abu Salihdan mursal kelganligini Imom Ahmad bilan Darqutnilar muayyanlashtirgan va raviylardan Baqiyaning Rasululloh tutashtirib qilgan rivoyatidan hayron qilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadisni rivoyat qiluvchi sahoba bo'lmay tabiin bo'lsa, bu hadis mursal deb ataladi. Tarix Bag'dod 3-129-bet, At-Tamhid Ibn Abdulbar 10-272-bet, Talxisul Habir 2-88-bet. Yuqorqilar asosan mazkur ikki hadis bir-biriga qo'shilgan taqdirdami, birinchi qarashdagi ko'pchilik olimlarning aniq va sahih dalillar oldida putirib bo'lmaydi. Mazkur ikki hadisni sahih deb qaragan taqdirdami, Imom Shafiiy rahmatullohi alayhi keltirgan ba'zi rivoyatlar ruxsat qilinganlarning shahar sirtidan kelganlar ekanligini ko'rsatsa, hadisdagi biz cho'qim juma o'qiymiz degan so'z Madina aholisini ko'rsatdi. Buning dalili shuki, Umar ibn Abdul Aziz mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida juma bilan hayit bir kunga to'g'ri kelib qolganda, Rasululloh ustun mahalliklar jumani kutib o'ltirsa ixtiyori degan. Yuqorida biz bayon qilgan Hazrat Osmon radhiyallohu anhuning ustun mahalliklarga ruxsat qilishimi buni ta'kidlaydi. Al-Um 1-tom 239-bet. Shunga Ibn Jurayj Ataning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ibn Zubayrning davrida ro'za juma kuniga to'g'ri kelgan edi. Ibn Zubayr ikki hayit bir kunga keldi dedi. İkisini jo'lab etdiganda ikki rakatli o'qidi. Ondan ta asrgacha shu ikki rakatdan boshqa namoz o'qimadi. Abu Davud 1072-hadis. 4-chi, va Ibn Kaysan deydi. Ibn Zubayr zamonida hayit namozi jumaga to'g'ri kelib qolgan edi. U kun xeyli ko'tarilgancha kutib turib, ondan chiqib uzun xutba o'qidi.
Ondan tushib 2 rakat namoz o'qidi. U kuni jamoatga juma o'qib bermadi. Men bu voqeani Ibn Abbos radhiyallohu anhu so'zlab bersam, u dal sunnatni qildi dedi. Sunan Nisa'iy 1794-hadis. İmam Şevkani qatorliqlar bu ikki rivoyat sanadini sahih deb bağlagan bo'lsa-mu, lekin mundaq ta'liq qilgan. Ibn Zubayr radhiyallohu anhuma Makkada ma'lum muddat urush sharoiti ostida Eid namozini kechiktirib, juma namozi bilan jamlab, har birini 2 rakatdan o'qigan bo'lish ehtimoli bor. Chunki Ibn Zubayr radhiyallohu anhuma va Imom Ahmad qatorliq ba'zi olimlar juma namozini kun qayrilishdan burun o'qisa bo'ladi deb qaraydi. Yana bir ehtimol balki urush holatida xavfsizlikdan juma bilan Eid namozini birlashtirib 2 rakatli o'qigan bo'lishi mumkin. Yuqorqi rivoyatlarimiz shuni ko'rsatdi. Yana yuqorqi rivoyatlarda o'rniga peshin o'qidi degan mazmunning yo'qligini shuni ta'kidlaydi. Balki bu texi Ibn Zubayr radhiyallohu anhuning Eid namozini o'qimay juma o'qish bilan kifoyalangan bo'lish ehtimolining borligini ko'rsatdi. Agar undaq bo'lsa, Eid namozi jumani o'qitmagan emas, juma namozi Eid namozini o'qitmagan bo'ladi. Yuqorqi rivoyatlarga ondan chiqib uzun xutba o'qidi, ondan 2 rakat namoz o'qidi degan iboralar Ibn Zubayr radhiyallohu anhuning Eid namozi emas, juma o'qiganligini ko'rsatdi. Chunki xutbani namozdan burun o'qish jumani ko'rsatdi. Eid namozida xutba namozdan keyin o'qilganligi hammaga ma'lum. Imom Ibn Qudama Ibn Xattobning munofiqligini naql qiladi. Jumani bu shaklda burun o'qish faqatla kun tiklashmasdilla juma o'qish joiz degan qarashga asosan joiz bo'ladi. Bunun bilan Ibn Zubayr juma o'qigan va u bu juma bilan Eid namozini peshinni saqit qilgan. Al-Mughni 2-106-bet. Hammaga ma'lumki, Eid namozining xutbasi namozdan keyin bo'ldi. Buningga barliq olimlar ijmo qilgandir. Ibn Zubayr radhiyallohu anhu xutbaning Eid namozidan keyin o'qilganligini biladi, albatta. Buni tövendeki sahih rivoyatlarimiz ta'kidlaydi. Ibn Jurayj mundaq deb rivoyat qilgan. Ataman so'zlab berdiki, Ibn Zubayr radhiyallohu anhumaga xalifalikka bayat qilingan dastlabki kunlarda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma uningga odam avatib, ro'za Eid namozida azon aytilmaydigan edi. Xutba degan namozdan keyin degan. Buxoriy 959-hadis, Muslim 886-hadis. Muslim rivoyatida shu kuni Ibn Zubayr Eid namoziga azon to'lamay, namozni xutbadan burun o'qidi deb qayd qilingan. Gerçi atağa o'xshash ba'zi salaflar yuqorqi Ibn Zubayr radhiyallohu anhuning rivoyatlariga asoslanib, Eid namozi o'qilsa juma saqit bo'lib ketadi. Peshin o'qilmaydi, Eid namozidan keyin asr o'qildi deb qaragan bo'lsa-mu, bu qarash barliq olimlar tomonidan qabul qilinmagan qarash bo'lg'achqa, bu qarashma Ibn Zubayr radhiyallohu anhu rivoyatini xato tushunishdan kelib chiqqanligi muayyanlashidi. Hozir ataning qarashini yaqlaydiganlar bo'lmag'achqa, biz u qarashga to'xtalmadik. Xulosalaydigan bo'lsak, Eid juma kuniga to'g'ri kelib qolsa, ikki namozning har birini o'z vaqtida ado qilish sunnat bo'lib, buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunaqla xalifalarining ish izlari dastlabki davrdan tortib qo'linib kelayotgan an'ana uzrsiz bo'ladigan Allohning jumani ado qilishining farzligi ijmo qatorliqlar isbotlaydi. Eid namoz o'qiganlarga jumaga kelmaslik ruxsat degan qarashdagilar asoslangan dalillar sanad jihatdan ojiz bo'lish bilan birga mazmun jihatdan ularning sahih dalillar bilan birga tushunib ketish mumkinchiligi bor. Chunki shahar kanitsidagi juma masjidi yo'q, yaqin mahalladagilarga juma farz emas. Ammo ular Eid namoziga kelib qolsa, imom ularning qaytib Eid tayyorligini qilishga ruxsat qilsa bo'ldi. Chunki ular jumaga saqlab o'ltirsa, qurbonlik qilish, o'riq-tuqqanlar aro fat o'qish jihatdan siqilib qoladi. Albatta, hammalarning birdek qarshida shahar turib Eid namoziga qatnasha olmaganlarga jumaga kelmaslikka ruxsat yo'q. Shunga Eid namoziga ulgura olmay qolganlar jumaga masjid berishi vojib. Vallohu a'lam. 2015-yil 7-oyning 19-kuni. Fatvolar majmuasi 2-tom 173-bet 27-fatvo. Namoz o'qiganda niyatni og'zida qilsa bitat bo'lamdi? Savol. Assalomu alaykum. Namoz o'qiganda niyatni og'zida qilsa bitat bo'lamdi? Bu to'g'riliq bek ko'p odam talash qilganini ko'raman. Menga to'g'ri javobini deb bergan bo'lsangiz. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga taki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Janob Alloh Qur'on Karimda munaq degan: Halbuki ular dinni Alloh xolis qilgan, haq diniga e'tiqod qilgan holda bir Allohga ibodat qilishga va yana namozni arkonlari bilan o'qishga, zakot berishga buyurilgan. Ana shular to'g'ri dindir. Bayyina surasi 5-oyat. Ixlos qalbning ishidir. Ixlosning makoni qalbdir.
Namazmı ixlos bilan o'qishga buyurilgan ibodat bo'lib, namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi faqat Allohni ko'zlab, Alloh uchun namoz o'qish kerak. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu munbar turib mundoq degan: "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mundoq deganligini anglagan. Amallar faqatli niyatga bog'liq. Har bir kishi niyat qilganga erishadi. Qandoq bir odamning hijrati ozg'in dunyoga erishish yoki bir ayolga nikohlanish bo'lsa, uning qilgan hijrati shuningga bo'ladi." Sahihayn, Buxoriy 1-hadis, Muslim 1907-hadis. Niyetning o'rni qilib bo'lg'achqa, dilda Allohga namoz o'qish niyati bo'lsa, namoz ixlos bilan o'qilgan bo'ladi. Namoz o'qishning niyati farz va farzning qazosida bir yandan namoz o'qishning iborat shu ish qartilsa, yana bir yandan shu namozning turini tayinlash qartilib, peshin, xubdan degandek muayyan bir namozni o'qishni niyat qilishi lozim bo'ladi. Imomning iqtido qilganda iqtido qilishni niyat qilishi lozim bo'ladi. Shunaqla 5 vaqt namoz oldi keyindagi sunnat namozlardami ba'zi munosabatlarda o'qilgan tarovih, kun tutilish namozidek nafl namozlardami dilda qaysi namozlikni muayyanlashtirish lozim. Ammo tahajjud namozini mutlaq nafl namozlarda namoz o'qish niyati bo'lsa kifoya. Demak, niyat Allohning roziligini ko'zlab, amriga bo'ysunib, bir ish qilishni iroda qilishdan iborat. Undaq bo'lgan ekan, niyat tilning emas, dilning ishi. Barliq olimlar birdek namozning to'g'ri bo'lishi niyatga bog'liq, tilga bog'liq emas deb qaraydi. Namozni quloq qaqqanda takbir bilan tang ko'ngilda niyat bo'lishi lozim. Uning o'lchami bu namozning qaysi namoz ekanligini bilish, so'rab qolsa asr yoki sham deyilishidir. Imom Muhammad rahmatullohi alayhidan kelgan bir qarashda uydan farz namozni jamoat bilan o'qishga chiqqan kishi sabti turib namozga kirsa, namozga kirgan chog'da niyati yodga kelmasa-mu joiz bo'ladi. Chunki u niyat qilgan ishini o'zida chiqarish uchun harakat qilayotgan bo'lg'achqa, niyati davomlashgan hisobda bo'ladi deb qaragan. Al-Ixtiyor 1-157-bet. Ammo namozga quloq yiqishdan burun niyat qildim mutarmin deb namoz peshinning 4 rakat farzini iqtido qildim hozir imomga qiblan bijahkabiga degandek niyatni og'izda qilishning hukmida olimlarning qarashlari o'xshash bo'lmagan. Bu turkum olimlar og'izda niyat qilishni mustahab deb qaragan. Yana ba'zilar mustahab emas deb qaragan. Yana ba'zilar bidat deb qaragan. Bu har xil qarashlar 4 mazhabda va olimlarning qarashlari bo'lib, Hanafi mazhab olimlari orasidami bu qarashlarning hammasi mavjud. Shuni eskartish kerakki, Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bilan shogird Abu Yusuf rahmatullohi alayhilardan tilida niyat qilish haqida biror ko'rsatma kelmagan. Imom Muhammad rahmatullohi alayhidan haj politida haj qilmoqchi ekanligini ig'izda ifodalash sunnat deganlikka kelgan. Lekin u haj politi uzun vaqt talab qiladigan, turli to'siqlarga duch keladigan jafo ibodat bo'lg'achqa ig'izda ifodalash orqali Allohdan osonlik tilash sunnat qilingan deb namozning vaqti qisqa bo'lg'achqa namozda og'zoki niyat qilish mustahab demagan. Bu namozni hajga qiyos qilishga bo'lmaydiganligini aniq ko'rsatdi. Keyingi Hanafi olimlarning qarashlari o'xshash bo'lmagan. Ba'zilar mustahab, ba'zilar bidat, ba'zilar joiz, ba'zilar makruh deb qaragan. Al-Ixtiyor 1-157-bet, Al-Bahrur Rayiq 1-295-bet, Fathul Qadir 1-267-bet, Raddul Muxtar 1-106-bet. Imom Malik rahmatullohi alayhi ig'izda niyat qilish to'g'risida ko'rsatma kelmagan. Keyinchi Maliki mazhab olimlari peshinning farzini niyat qildim degandek niyat mazmunidagi so'zlarni og'izda deyishi joiz. Bu joizlik afzalni tutmaganlik degan bo'ladi. Afzali og'zimda demaslik, chunki niyatning makoni qalbdir, til bilan munosabati yo'q deb qaragan. Ash-Sharhul Kabir 1-233-bet. Bu Maliki mazhab vakillik qilgan qarash bo'lib, Maliki mazhabdagi ba'zi olimlar og'zoki niyat qilish afzal deb qaragan. Hashiyatul Adavi 1-257-bet. Malikilar faqatla vasvasiga mubtalo bo'lgan kishiga nisbatan vasvasidan qutulish uchun niyatini til bilan ifodalash mustahab deb qaragan. Hashiyatul Dusuqi 1-234-bet. Imom Shafiy rahmatullohi alayhining shogirdlarining ko'pchiligi qalbida niyat qilsa, og'zi demisin bo'ladi deb qaragan. Bu Shafiy mazhab vakillik qilgan qarash. Ba'zi olimlar og'zi deyish vojib deb qaragan bo'lsa-mu, bu mazhabda xato deb ma'lumlashtirilgan. Al-Majmu' 3-tom 232-bet. Hanbali mazhabdagi qarash o'xshash emas. Imom Ahmad rahmatullohi alayhi va ko'plagan Hanbali olimlar og'zaki niyat qilish mustahab emas deb aniq aytgan bo'lsa-mu, keyincha Hanbali mazhab vakillik qilgan qarashda past ovoz niyat qilish mustahabdir. Imom Zargashi keyingilarning ko'pchiligining nazarda mush qarash tarjih qilingan degan.
Bu qarash namoz bilan cheklanib qolmay, tahorat, namoz va tayammum qatorliq barliq ibodatlarda mustahab deb umumlashtirilgan. Imom Ibn Taymiyya rahmatullohi alayhi qatorliq ba'zi olimlar bo'lsa bid'at deb qaragan. Al-Insof 1-tom 141-bet, Kashshaful Qanna 1-tom 87-bet, Mutalib Avlan-Nuha 1-tom 106-bet, Majmu'ul Fatwa 18-tom 263-bet. Yuqori qarashlarni qilish yoki qilmaslik jihatini ikkiga ixchamlaydigan bo'lsak, to'rt mazhabdan bir turkum olimlar og'zida niyat qilishni joiz yoki mustahab deb qaragan. Bular mundaq sabab ko'rsatgan. Birinchi, tili bilan dilini moslashtirgan holda niyat keltirish, diqqatni yig'ish, vasvasadan qutulish, shu namozni boshqa namozlardan ayirish va niyatni ta'kidlash ibodat uchun foydali. Bu ibodatga foydali bo'lgan ish mustahab bo'ladi. İkinci, haj bilan umriga talbiya aytish hadisi kelgan bo'lg'achqa namozni uning qiyos qilish. Uchinchi, og'zida niyat qilish vojib deb qaragan olimlar bilan ixtilofni yo'qotish. Bid'at deb qaragan yana bir turkum olimlar bunday dalil bayon qilgan. Namoz degan islom ummati kecha-kunduz qilib kelayotgan muhim ibodat turuqliq. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namozni quloq qilishaldida ya sahih, ya ojiz bo'lsin falon namozni o'qiyman degan bir hadis kelmagan. Bunday qilish dinda yo'q. Dinda yo'lliq bo'lgan bo'lsa, cho'qim musulmonlarga o'rgatgan bo'ladi. Sahoba va tabiinlardimi bu to'g'rida bayon kelmagan. Balki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan namoz turunda Allohu akbar deganlik rivoyat qilingan. Mu'tabar mujtahid imomlardan birarsimi og'iz niyat qilishni mustahab demagan. Til niyat makoni emas, mustahablikka dalil yo'q. Shunga bu bid'at bo'ladi. Yana takbir tushirib bo'lgandan keyin og'izda niyat qilish, takbir tushirish bilan quloq qiqish oraliqida gap qilishni iborat bo'lg'achqa makruh bo'ladi. Fathul Qadir 1-tom 267-bet, Bahrur Rayiq 1-tom 295-bet, Majmu'ul Fatwa 22-tom 231-bet, Zadul Ma'ad 1-tom 201-bet, Mughni al-Muhtaj 1-tom 152-bet. Damanliq qarashqa yuqorqi mustahab degan dalillar to'rt mazhab kitobi og'zida niyat qilish bid'at deb qaragan bir turkum olimlarning dalillari oldida putirab tura olmaydi. Chunki diqqatni yig'ish uchun yordam bo'lganlikdan mustahab bo'lgan bo'lsa, buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masalaslar qilgan bo'ladi. Haj bilan umr qiyos qilganda niyatni o'ylik to'lash kerak bo'ladi. Albatta, bular niyatni ichida deyishni mustahab degan. Shunaqdimi, bu masala usuliy fiqhga bir taqilgan bo'lib, usul fiqh olimlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning biror ishni qilmay tark qilganligi qanday hukmni bildirganligi haqida izlanib, odat ishlarda muvofiq ahli qoida, ibodat Alloh va Rasulining bekitib berishiga bog'liq deyish orqali tark masalasida ibodat bilan Allohni ayirib qaragan bo'lsa-mu, lekin ilgarigilar buni kengroq va inchik tadqiq qilmay o'tib ketgan. Imom Zarkishi mundaq deydi: ilgirki usul olimlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bir ishni qilmaganligining hukmini to'xtalmagan. Bahrul Muhit 3-tom 281-bet. Faqatla Imom Ibn Daqiq al-Aid, Imom Ibn Taymiyya, Imom Ibn Qayyim, Imom Zarkashi, Shatibi va Shawkani qatorliq ulamolarning bu vaqtda u yerda ancha-muncha gap so'zlari bor. Ammo buningda ijmo bor yo'qligi haqida tafsili bayonlari yo'q. Shunga bu masalada birida qarash kelish va yoki qarashlarni tafsili bayon qilish qiyin o'tishdi. Albatta, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bir ishni qilmaganligi u ishning vojib emasligini aniq bildirdi. Ammo mubahlik yoki haromlik yoki mustahablik va yoki makruhlikni bildirishi ijtimoiy bo'lib, bularning birarsini kuchlantiradigan yoki bir qancha qarina topilsa, undan birini jazmashga yoki tarjih qilib bo'ladi. Qarina dalildagi ijtimoiyliklarning birini muayyanlashtiruvchi narsadir. Undaq bo'lmaganda olimlar degandek dalil ijtimoiylik bo'lsa, uni dalil qilish taraf tura olmaydi. Imom Ibn Daqiq al-Aid bu vaqtda bunday deydi: bir ishni qilmay tark qilganlik u ishning cheklanganligini bildirmaydi. Ihkamul Ahkam 1-tom 188-bet. Ammo Imom Ibn Taymiyya va Imom Shawkani qatorliq keyingi ba'zi olimlarning bunday ahvolda cheklashni tanlashi tark etishning izchil takrorlanganligiga, sahoba ikramlarning shunday tushunganligiga, shundaqla o'z vaqtida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'z ishini ehtiyoj bor turib qilmoqligiga cheklashni tarjih qilish uchun qarina soda qarorlikdan kelgan. Iqtizo as-siratul mustaqim li mukhalafati ashabil jahim 1-tom 280-bet, Irshadul Fuhul 1-tom 83-bet.
İmam Şatibi mundaq deydi: Allah va Allohning rasuli biror xos hukm haqida so'z qilmasa yoki vahiy zamonidan keyinmi o'xshash bor bir ishni qilmaslik haqida biror yangi buyruq qilmasa, bu shariatni shu ishni bundan ortiq kam qilmaslik maqsad qilganligini isbotlashda aniq dalilga o'xshashdir. Chunki bir ishni qilishga ehtiyoji bor turuqliq, u ishning yo'li qo'yilganligi yoki eskartilmaganligi shu joyda muhim muqimdalgan ishdan ortiq bo'lganning bid'at va shariatning maqsadiga zid ekanligini aniq bildiradi. Chunki shariatning kam yoki ortiq qilmay shu siziq ustida to'xtashni maqsad qilganligi biror yangi buyruq qilganligidan bilingan. Al-I'tisam 1-367. Ammo og'zida niyat qilishni vojib deb qargan olimlarning bo'lsa, dalili yo'q bo'lib, bular faqatla Imom Shafiy rahmatullohi alayhining bir iborasini xato tushunib olib, vojib degan qarashni tutgan. Bularning qarashi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vojibni tark qilganlik deb uni yetkazmagan. Bularning qarashi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vojibni tark qilgan va uni yetkazmagan degandek xato hukm keltirib chiqardi. Shunga ularning qarashi hisob qilinmaydi. Xulosa, dilda niyat qilish farz. Dilda niyat qilsa yetarli ekanligida olimlar birdek ittifoq. Shunaqla og'izda niyat qilish vojib emas. Og'izda niyat qilish masalasida bo'lsa, eng muvofiq qilish yuqorqi 4 mazhab olimlaridan kelganidek, niyatni og'izda deyish joiz. Ammo bu afzal tutmoqlik bo'lib, afzali og'izda demaslik. Chunki niyatning makoni qalbdir. Uning til bilan munosabati yo'qdir. Allohu a'lam. 2014-yil 11-yilning 25-kuni. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, biz doktor Abdulaziz rahmatullohi ustozning fatvolar majmuasi 2-tomini o'qib, 28-fatvoga kelgan chog'da ma'lum so'zlar tufaylidan bir mezgil uzukchilik bo'lib qoldi. Alloh taolo hammamizning yaxshi amallarini uzilib qolmay davomlashtirishga muvaffaq qilsin. Yaxshi duolaringlarda eslab turishinglarni, bizlarga g'aybdan duo qilib turishinglarni umid qilamiz. Davomlashtiramiz kitobimizni o'qishni. 179-bet 28-fatvo. Aroq ichgan kishining 40 kun namozi qabul bo'lmamdi. Savol: Assalomu alaykum. Sizdan bir savol so'raydigan. Boshqalardan anglagan edim, lekin qoyil bo'lmay sizdan so'rashim. Bir birodar yo'lda ketib o'tib, yana bir birodarni usurtib qopti. Uningdan aroq ichsa 40 kun o'tgan namoz maqbul bo'lmamdi deb so'rasa, ha debdi. Shuning bilan masjidga oz qolgan ash birodar buni anglab ketib qopti. Bu hadismi yoki Men ash birodarning so'zini anglab qaytada o'ylanib qoldim. 40 kun namoz o'tmaslik kerakmi yoki boshqa ish qilish kerakmi? Tavba qilishni to'g'ri deyman albatta. Tushuntirib qo'ysangiz, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanoat Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavbatlariga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga dur salomlar bo'lsin. Janobi Alloh subhanahu va taolo insonga aqlini berganda aqlga ziminda izbosar qilish, sinoqdan muvaffaqiyatga o'tish, topshirgan omonatni ado qilish mas'uliyatini yuklagan. Shunaqla uningga dunyodagi safarida insonga yetakchilik qilish, turli xatoliklardan, havo havaslarga ergashishdan to'sib qilish, to'g'ri yo'lga boshlash uchun aqlini bir ne'mat ustida ato qilgandir. Shunga aql ibodat taklif qilinishning sharti va shariatda qo'yilgan 5 cho'ng asosning biri. Ular din, jon, mol-mulk, iffat, nomus va aqldir. Aqlni qo'llash uchun belgilangan moddiy va ma'naviy jazolar dinni qo'llaydi. Chunki aql bo'lmasa ibodatning bo'lmaydi. İnstillardan taraf topgan shaytonlarning chiroyli ko'rsatishi natijasida inson aqlining yetakchiligidan, vijdonning cheklashlardan bo'shinib, barliq paskinchiliklarning onasi bo'lgan aroqqa o'zini atadi va uning xumor bo'ladi. İnsanның o'z aqlini ziyonga uchratishi amaliyotda ojizlik alomatlaridan biri bo'lib, navoda u reallikdagi turli xirislarga, ochiq haqiqatlarga duch kelganda qiyinchilikni hal qilish va chora tadbir ko'rish uchun fikr yurgizish va tirishchilik ko'rsatish o'rniga aroq yoki zaharlik chekimlik orqali aqlni yo'qotib, yasham qiyinchiliklaridan o'zini qochirishga tirishadi. Natijada inson zimmindagi vazifasini ado qila olmay qoladi. Bu sababdan islom shariati oldi bilan islom jamiyatini aroqdan uzil-kesil bo'lishini bir qancha bosqichda amalga oshirgan. Ondan aroqni harom qilib o'tib qolmasdan, balki uni zina va o'g'il bulanchilikdek cho'ng gunohlarga qatori tizib, bu jinoyatni sodir qilayotgan paytda ular mu'min holda bo'lmaydi deb qaragan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Zina qiluvchi zina qilganda mu'min holda zina qilmaydi. Aroq ichganda mu'min holda ichmaydi. O'g'irlagandimi mu'min holda o'g'irlamaydi. Qimmatli mol-mulkni kishilar uningga ko'z tikib qarayotgan chog'da bo'lug'ichi
uni mümin altida bulmaydı. Sayyin Buxoriy 2475 hadis, Muslim 57 hadis. Yana bir hadisda araq ichilishning avjilishini qiyomat qoyim bo'lishining alomatlari qatorida sanagan. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "İlimning kutilib ketishi, jaholatning yiltiz tortishi, araqlarning ichilishi, zinoning tarilishi qiyomatning alomatlaridandir." Sayyin Buxoriy 80 hadis, Muslim 2671 hadis. İslam şeriati yana araq ichish va araq tijorat qilishni harom qilib qolmay, uning aloqador 10 turli kishiga la'nat qilgan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam araqqa aloqador 10 turli kishiga la'nat aytgan. Ular araqni yasog'uchi, yasatquchi, ichguchi, ko'tirguchi, ko'tartguchi, taqdim qiluvchi, sotquchi, pulini yeguchi, olg'uchi va oldiruvchi qatorliqlar. Tirmiziy 1295 hadis, Albani Hasan sahih degan. Araqning yo'lini butunlay taqotish uchun shariat mas bo'lgan darajada ichishni harom qilmay, ozg'ini ichishni harom qilgan. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mas qiladigan har qanday ichimlik haromdir. Bir farq. Ichimigicha mas qilmaydigan ichimlikdan bir yutum ichishmi haromdir degan. Farq 3 soat keladigan kamchan qachi bo'lib, hozirlik o'lchamda 6-15 kilogramga yaqin bug'doy sig'idi. Tirmiziy 1865 hadis, Albani sahih degan. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuma rivoyat qildi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mas qiladigan ichimlikning har qanday oz yoki ko'p bo'lsin haromdir degan. Tirmiziy 1865 hadis, Albani Hasan degan. Davolanish zaruriyat uchunmi araqni to'g'risida iste'mol qilishni to'sgan. Tariq ibn Suvayd radhiyallohu anhu rivoyat qildi-ki, men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan araq yasash haqida so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni u ishdan to'sdi. Men uni doğru qilish uchun yasayman dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u doğru emas, balki kasalning dal o'zidir dedi. Muslim 1984 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu araq to'g'risida Alloh kasallarning shifosini sizlarga harom qilgan narsalar qilmagan degan. Buningdan islom shariatining araq ichishlik baliq yo'llarini taqotishni maqsad qilganligini ko'rib olaymiz. Qur'on Karimmi araqni butparastlik, qimor va shirik qilmishlar bilan bir qator tizib, uningdan yiroq turishga buyurgan. Ey iymon etganlar, araq, qimor, tiklangan toshlar va pal o'qlari shaytonning ishidan bo'lgan paskinilikdir. Shunga nijot tepishinglar uchun ulardan yiroq bo'linglar. Maida surasi 90-oyat. Bu ilahiy chaqiriqni anglagan aman sahabe kiramlar araqdan üzül-kesil qo'lizdi. Nurg'un foydalanayotgan tijoratchilarmi araq tijoratini tashladi. Dinga rasullik bilan kirganlar Alloh va Rasulining la'natiga uchramaslik uchun iqtisodiy jihatdan ziyon tortishga qaramay, ilkidagi araqlarning hammini to'kib etdi. To'kitilgan araqlar Madina ko'chalarida oqdi. Araqning cheklanganlik xabari uydan uyga yetkilib, bir necha soat ichida butun Madina aholisi araq ichishni tashlab, Allohning amriga bo'ysundi. Bu insoniyat tarixida araqqa qarshi qo'zg'atilgan eng muvaffaq inqilob, tarixiy bir mo'jiza bo'ldi. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davridagi inchik tafsilotlarga qadar qo'ymay qayd qilgan tarixchilarning bayon qilishicha, shu isil davrida araq ichib jazoga tortilganlarning soni 7 kishidan oshmagan. Bunimi bir mo'jiza deyishga bo'ladi. Doktor Muhammad Salim al-Avvaning Islomda jazo nazariyasi degan kitobi qaraldi. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davridagi inchik tafsilotlarga qadar qo'ymay qayd qilgan tarixchilarning bayon qilishicha, shu isil davrida araq ichib jazoga tortilganlarning soni 7 kishidan oshmagan. Bunimi bir mo'jiza deyishga bo'ladi. Anas radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men Abu Talhaning qo'rosida so'rindikilarga saqiylik qilyotdim. Ularning shu kuni ichgan araqi fazih edi. Fazih xurmining g'o'risini tayyorlangan bir xil araq. Shu asnoda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir jakochini agah bo'linglar, araq harom qilindi deb jakolash buyurdi. Shuning bilan Abu Talha menga araqlarni idlib chiqib to'kibat dedi. Men chiqib uni to'ksam Madinaning ko'chalarida oqdi. Sayyin Buxoriy 2464 hadis, Muslim 1980 hadis. Araqning ziyon cho'ng bo'lishqa, islom uni jamiyatning yo'qotishga boshqa cho'ng gunohlarni cheklashda qo'llangan usullardan farqli holda bir qancha bosqichlik alohida usul qo'llanib, oldi bilan arablarga e'tiroz bildirmaydigan shaklda araqda ozroq manfaat bordek ko'rinsimi, uningda cho'ng gunoh borligini muayyanlashtirgan. Ondan kunlik turmush odatini rad qilib, araq ichish vaqtini taraytish orqali sagak turgan chog' bilan mastlik chog'larning farqini ayirib his qilish fursati bergan.
Bu ikki bosqich aroqni cheklashga ul hozirlagan. Natijada aroqning ig'ir ziyni ko'zga ko'ringan ko'p sonli musulmonlar aroqning harom qilinganligida shak qilmagan va harom qilinishini orzu qilgan. Haram qilgan ilohiy buyruq nozil qilinganida musulmonlarning psixikasi buningga oldin tayyorlangan bo'lg'achqa aroqni darhol tashlay olgan. Hozirgi davrimizda aroqning zinini ig'ir tortayotgan davlatlar Qur'onning aroqni cheklash bosqichlarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sahoba kiromlarning ilohiy buyruqni qanday ijro qilganligidan iborat bu cho'ng mo'jizani cho'nqur tadqiq va tahlil qilish orqali insoniyatni aroqdan xalos qilish chora-tadbirlarini izlashi, shundaqla islomning aqida, axloq va boshqa tuzumlarining insoniyatni davolaydigan birdan-bir shifo quvur ekanligini tunishi intayin zarur. Aroq mayli u nimadan yasalishidan qat'iy nazar, aqlni o'z vazifasini to'xtatib qo'yadigan, tafakkur qilishni to'sadigan har qanday ichimlikni ko'rsatdi. Shunga zamonimizga har xil nomda atalgan masqulg'ich ichimlik, tablet, chekimlik qatorliq barliq narsalar hukm jihatda aroq bilan o'rtaq. Chunki yuqoriqlarning hammasi aroq o'xshash inson aqlini bulg'ag'uvchi va jismoniy jihatdan badanga ziyon solg'uvchi narsalardir. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men atam Umarning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning munbirida turib mundaq deganligini anglagan. Ey xaloyiq, aroqni harom qilgan oyat tushgan chog'da aroq üzüm, xurmo, asal, bug'doy va arpadan iborat 5 narsani ishlanadi. Aroq degan aqlni pardaydigan narsadir." Sahih Buxoriy 3619-hadis, Muslim 3032-hadis. Yo'qtizgan aroq degan aqlni parlaydigan narsadir degan bu iborani Imom Ayni mundaq sharhlaydi. Ya'ni aqlni pardlab ro'molga o'xshash qoplaydigan demakchi. Bu iboradagi umumliq mayli üzümdan yoki turli donlardan ishlangan bo'lsin, yoki ko'kos, kandir, ko'knar qatorliq o'simliklardan ishlangan bo'lsin, aqlni yo'qotadigan har qanday narsani o'z ichiga oladi. Bularning har qanday mas qilsa harom bo'ladi. Umdatul Qori 18-tom 211-bet. Aroqni harom qilishdan maqsad aniq. U bo'lsa-mu Janobi Alloh insonga aqlni ato qildi. Aroq paydo qilgan maslik aqlning rolini bekor qiladigan bo'lg'achqa, uni bekor qilgan narsa harom qilingan. Aroqning ziynining ig'irligidan ba'zi kafir davlatlarmi aroqni cheklagan va oq zahar tijoratini qilganlarga o'lim jazosi bergan. Shariatda aroq ichganlarning dunyodagi moddiy jazosi bo'lsa darr urush bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aroq ichganlarni darrlagan. Xalifa Abu Bakr radhiyallohu anhu jazosini 40 dara qilib bekitgan. Keyingi xalifalar 80 dara urushni muvaffaq ko'rgan. Qandaq ichimlikdan mas bo'lgan bo'lsa, uningga belgilangan jazo berilganligida aroqdan ozg'ini ichsa-mu, mas bo'lsin, bo'lmasin, o'xshashla belgilangan jazo berilganligida ulamolarmi birdek ittifoq. Buningdan ko'rilishiga bo'ldiki, islom hokimiyati aroq ichish jinoyatining jamiyatda avjilib ketish darajasiga qarab, jazoni 40 darajadan 80 darajaga ko'tarish orqali tadbir qo'llansa bo'ladi. Diqqat qiladigan bo'lsak, islomda aroq ichishning jazosi zina va o'g'irlikdek jinoyatlarning jazolariga solishtirganimizda bekli yengil bo'lsa-mu, biroq islomning aroq va zaharli chekimliklarni nafratlantirishi hammadan qattiq bo'lgan. Buning sababi inson mas bo'lib qolgan, qalaymqon so'zlaydi. Boshqalarga haqorat qiladi. Yaqin tuqqanlar bilan zina qilishimi, birasini o'ldirishimi mumkin. Chunki mas bo'lib qolganda aqli uni boshqara olmay qoladi. Bu jihatdan islom aroq ichishga moddiy jazo bilan kifoyalanib qolmay, ma'naviy jazoni bekitgan. Aroqning ma'naviy yoki oxiratdagi jazosi biror simlar ko'rsatilgan. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Dunyoda aroq ichib, uningdan tavba qilmagan odam oxiratda uningdan mahrum qilindi." Umdatul Qori 18-tom 221-bet. Yana hadisda aroq ichgan kishining 40 kun namoz qabul bo'lmaydiganligi mundaq bayon qilingan. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kimki aroq ichsa 40 kungacha Alloh u kishining namozini qabul qilmaydi. Agar tavba qilsa, Alloh tavbasini qabul qiladi. Qayt ichsa, yana 40 kungacha Alloh uning namozini qabul qilmaydi. Agar tavba qilsa, Alloh tavbasini qabul qiladi. Yana ichsa, Alloh yana 40 kungacha uning namozini qabul qilmaydi. Agar tavba qilsa, Alloh 4-chi qatim qaytishsa, Alloh yana 40 kungacha uning namozini qabul qilmaydi. Tavba qilsa-mu, tavbasini qabul qilmaydi va uni Nahrul Xabaldan sug'urdi. Biraylan Ibn Umardan: "Ey Abu Abdurrahman, Nahrul Xabal degan nima?" deb so'ragan edi. U
Nahrul Xadal degan do'zax ahlining qon yiringlaridan oqadigan o'stang deb javob bergan. Tirmizi 1862 hadis. Tirmizi Hasan degan, Albani sahih degan. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma rivoyat qilib deydi-ki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning munaq deganligini anglagan. Ummatimdan bir odam aroq ichib qolsa, Alloh uning 40 kunlik namozini qabul qilmaydi. Musnad Ahmad 6854 hadis, Sunan Nisoiy 5664 hadis. Albani sahih degan. Bu hadislar sahih bo'lib, dinning tuvruki va bash asosining biri bo'lgan namozning qabul qilinmaydiganligini ifodalashi aniqdir. Lekin mazmuni ustida to'xtalgan bo'lsak, buningda olimlar ittifoq kelgan nuqtalar bor. Bular birinchi, mast holatda namoz o'qisa namozi to'g'ri bo'lmaydi. Chunki u nima da'vatqiligini bilmaydi. Keyin qazosini o'qiydi. Alloh taolaning ey iymon etganlar, sizlar mast holatinglarda nima da'vat qilinganini bilganinglargacha yana junub bo'lsanglar, yo'l ustida bo'lganlar buningdan mustasno, g'usl qilmoqcha namozga yaqinlashmanglar degan oyatimi shuni ko'rsatadi. Nisa surasi 40-oyatning bir qismi. Ikkinchi, aroq ichganlik jinoyatidan tavba qilib, qayt ichmaslikka bel bog'lagan bo'lsa, tavbasi uning gunohini yuyitadi. Namozi maqbul bo'ladi. Keyin qayt qazosini o'qish buyurilmaydi. Uchinchi, mastga ishilgan chog'da namoz o'qisa 40 kundan keyin qayt qazosini o'qish buyurilmaydi. To'rtinchi, tavba qilmagan taqdirda namoz o'qisin yoki o'qimasin, aroq ichganlik sababidan la'natga uchraydi. Endi hadisdagi har xil tahlil qilingan nuqta qabul qilmaydi degan so'zdagi qabul qilish bo'lib, qabul bo'lish bilan sahihlik munosabati bo'lib, qabul bo'lmaydiganligi sahih bo'lmaydiganligini ko'rsatamdi deganda, olimlar Imom Navaviy, Imom Faroqiy, Imom Qarafi va Imom Ibn Hajar qatorliq ko'pchilik buni mundaq tahlil qilgan. Aroq ichgan kishidan 40 kun namoz qabul bo'lmaydiganlikdan maqsad savobga erisholmaslikdir. Lekin namozning odatga shart va arkonlari to'liq bo'lsa, farzni gadandan saqit qilgan darajada namoz to'g'ri bo'ladi. Shunga u qayta o'qishga berilmaydi. Imom Qarafi mundaq deydi: qabul bo'lish degan ibodatning to'g'ri bo'lish va gadandan saqit bo'lishning boshqa narsidir. Chunki qabul bo'lish degan amalga savob berilishdan iborat. Gadandan saqit bo'lish bilan amalning to'g'ri bo'lishi bo'lsa, jazoning bekor qilinishidir. U yana mundaq deydi: qabul bo'lish bizga nisbatan bizning ahkomlarimiz doirasiga kirmaydigan g'ayib ish bo'lg'achqa, fiqhshunoslar buni ibodatning tariqasida tadqiq qilib ortiq to'xtalmagan. Nafais al-Usul al-Qarafi 1-tom 230-329 bet. Bularning nazarida bu hadislarda namozning tilga olganligi namozning eng afzal ibodat bo'lganligi uchundir. Ya'ni unda kishidan namoz qabul bo'lmaydigan bo'lsa, har qanday ibodat qabul bo'lmaslikka turganligi. Lekin bu va buning o'xshagan hadislardagi qabul bo'lmaydi degan iboralar aroqdan to'sish uchun qo'rqitib va aroqning yomon oqibatlarini keltirib chiqarganligini ogohlantirish uchun aytilgan iboralardir. Chunki u namozni shart va arkonlar bilan ado qilgan taqdirda farz gadindan saqit bo'ladi. Lekin aroq ichishlik fosiqlik namoz va boshqa ibodatlarning mukammal bo'lishini to'sib qo'ydi. Chunki har bir toat ibodatning ikki tarafi bor. Biri ado qiluvchining gadindan saqit bo'lishi, yana biri savobga erishidir. Savobga erishilmaslik qabul bo'lmaslikda ifodalangan. Sahih Muslim bi Sharh an-Navawi 14-tom 227-bet, Umdatul Qari 2-tom 244-bet, Al-Mirqa 7-tom 213-bet. Bu olimlar ibodatning sahih bo'lishi, ibodatga savob berishdan iborat, gadandan saqit bo'lishi buyruqqa emas, buyruqqa amal qilishdan iborat deb sahihlik bilan gadandan saqit bo'lishni ayirib qaragan. Ya'ni ibodat gadandan saqit bo'ladi-yu, ammo savobga erishadigan darajada kamil bo'lmaydi. Bu bir xil ta'vil qilish bo'lib, buningga ko'ra aroq ichgan kishining mastga yeshilganda namozni ado qilishi vojib. Namozni ado qilsa savob berilgan taqdirdami, farzni gadandan saqit qilish orqali namozni tark qilganlikning jazosidan qutulib qoladi. Ya'ni savob berilmasligi aroq ichganlikning ma'naviy jazosi hisoblanadi. Bular 40 kun deb bekitishni ichgan aroqning ta'siri badanda shunchalik muddat qoldigan bo'lg'achqa 40 kun bekitgan degan. Lekin bular turli siyatlar sababidan namozi qabul bo'lmaydi deb kelgan hadislarga qarata, namozi sahih bo'lgan turib qabul bo'lmaydigan ahvollar bilan namozi sahihim bo'lmay, qabulim bo'lmay qolgan ahvollarni ayiradiganga aniq bir o'lcham bekitmagan. Chunki daxonga berib g'aybni so'rgan kishidan 40 kun namoz qabul qilinmaydiganligi, o'ljidan o'g'irlagan mol qilinmagan sadiqa qabul qilinmaydiganligi, egisidan qochgan quldan, 3 kundan ortiq adovat saqlagan qarindoshlardan, er norozi holatda yotgan ayoldan, ayollarga xos girim ishlatgan erdan namoz qabul bo'lmaydiganligi hadislarda kelgan.
Yana bir qism olimlar ibodatning qabul bo'lishi bilan to'g'ri bo'lishi bir-biriga chetishliq. Biri tepilsa, yana biri cho'qim tepiladi. Ibodat sahih bo'ladi ekan, maqbul bo'ladi. Qabul qilinmagan bo'lsa, cho'qim batil bo'ladi deb qaragan. Imom Ibn Aqil mush qarashni tarjih qilgan. At-Tahjir Sharh at-Tahrir 3-tom 1103-bet. Imom Shavkanining naql qilishicha, Imom Ibn Daqiq al-Aid qabul qilinmaslik to'g'ri emasligini taqozo qilmaydi deb qaragan. Ko'pchilik olimlarning qarashiga mundaq deb javob bergan. Shar'iy qoidalar shuni ko'rsatadiki, ibodat buyruqqa uyg'un ado qilinsa, savob bilan martabalarni qo'lga keltirib, g'ayridan saqit qilishga sabab bo'ladi. Bu mazmundagi aniq oyat va hadislar ko'pdir. Naylul Awtar 1-tom 234-bet, Tarhut Tasrib 2-tom 189-bet. Bu qarashga asosan mundaq deyish mumkin. Aroq ichkichining namozining qabul bo'lmasligi aroq ichishdan iborat ig'ir ma'siyatning to'saliq bo'lganligidan bo'lib, xuddi o'ljidan o'g'irlagan molni sadiq qilsa to'g'ri bo'lmagandek, ma'siyatlarning to'atning to'g'ri bo'lishini qisib qo'yish bor ish. Bu aroq ichishning 40 kungacha namozning to'g'ri bo'lishini to'sib qo'yadigan darajada ig'ir gunohligini, musulmon kishi namozini 40 kun bekor qilgan bunday qilmishni qat'iy qilmaslik kerakligini ko'rsatadi. Uning ustiga aroq ichgan kishi aroq ichganda mu'min holati bo'lmaydiganligi haqida sahih hadis bor. Buningdan aroq ichgan vaqtda iymonni ko'tarib tutib qolmay, 40 kungacha namozning to'g'ri bo'lishi va qabul bo'lishiga to'sqinlik bo'lganligi ma'lum bo'ladi. Buningda musulmon kishiga qarata qattiq ogohlantirish bor bo'lib, ko'pchilik olimlarning bu turli hadislar qo'rqitish va ogohlantirish tariqasida qattiq ibodatlar bilan kelgan degan tushunchasi ikkinchi qarashdagilarning tushunchasiga bir qadar yaqin keladi. Gerçi usul fiqh tadqiqot bo'yicha inchik tahlil qilish orqali tarjih qilish uncha o'ng'ay bo'lmasa-mu, umuman qilib aytganda, qabul bo'lmaslik, to'g'ri bo'lmaslikning naq o'zi degan qarash mayli bu ig'ir qilmishdan qo'rqish jihatdan bo'lsin, mayli ta'vil qilishga muhtoj bo'lmaslik jihatdan bo'lsin, mayli iymon ko'tarilib ketish haqidagi boshqa hadislarga mos kelish jihatdan bo'lsin, challiq ko'rinadi. Lekin bu qarashchilarning yozmalarida aroq ichib yeshilgandan keyin tavba qilmasdan 40 kungacha namoz o'qisa, namoz bekor bo'lganligi, 40 kundan keyin 40 kun o'qimagan namozning qazosini qilmaslik haqida biror ma'lumot uchratmadim. Ammo bularning qarashining taqozosi bo'yicha 40 kun ichida namoz o'qisa foydasi bo'lmaydi, 40 kundan keyin qazosini qilmaydi deyishga bo'ladi. Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: Kimki aroq ichsa, lekin mast bo'lmasa, ichgan aroq uning badanidan butunlay chiqib ketgan qadar Alloh uning namozini qabul qilmaydi. Agar u shu holatda o'lib ketsa, kofir oldi o'lgan bo'ladi. Agar aroq ichib mast bo'lgan bo'lsa, Alloh uning 40 kunlik namozini qabul qilmaydi. Agar shu holatda o'lib ketsa, kofir oldi o'lgan bo'ladi. Sunan Nisoiy 5668-hadis. Albani sahih degan. Bunun o'xshagan so'zlarni sahoba kiromlar o'z ra'yi bo'yicha davolmaydigan bo'lg'achqa, bu mazmunmi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan hadisning hukmida bo'ladi. Yuqoriqlar asosan Allohni tunib, Rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashgan musulmonlar bo'ladi ekan, aroq va zayalik chekimlarga o'xshash aqlni bulg'aydigan narsalarga yaqin yo'qlamaslikka, ichiladigan va chekiladigan so'rlarga o'ltirmaslikka, ojizlik ko'rsatib iste'mol qilib qolganlar tavbasiz holatda dunyodan ketib qolmasligi va namozlarining qabul bo'lishi uchun darhol tavba qilishga oldirishi, mag'firat tilishi, qayt qilmaslikka bel bog'lashi va buning uchun turli chora-tadbirlarni elishi lozim. Shundala Alloh subhanahu va taolo uning tavbasini qabul qilib, gunohlarini mag'firat qiladi. Osmon radhiyallohu anhu mundaq deydi: Aroqqa yaqin kelmanglar. Aroq degan butun buzuqchilikning onasi. Sizlardan burunqi bir qavmda bir obid o'tgan ekan. Bir ozg'un ayol uningga oshiq bo'lib qopti. Shuning bilan u ayol dedikin avatib, u obidni bir masalada guvohchi bo'lishga chaqirtibdi. Obidmi dedekning so'ziga ishonib ketdi. Har darvozani o'tganda dedek orqasidan darvozani taqab minibdi. Shundoq minib bir uyga kiribdi. Qarg'idak bo'lsa uyda chiroyli bir ayol, yana bir bola, yana bir tarafda bir ko'z aroq turg'idek. Ayol uningga: "Qasam qilamanki, men seni guvohlikka tortish uchun chaqirmadim. Men seni ya men bilan munosabat o'tkazishga, yoki bu aroqni ichishga va yoki bu bolani o'ldirishga chaqirdim" debdi. Zina qilish va odam o'ldirishni bak cho'ng gunoh deb qaragan obid bu gunohlardan saqlanish uchun o'ndoqda men bu aroqdan bir qaday ichay debdi va bir qaday ichgandan keyin yana bir qaday biringlar debdi. Shunda qilib aroqni ichibdi, orqasidan ayol bilan zina qilibdi, eliq bolani o'ldiribdi. Shunga aroqdan bak yiroq turinglar. Allohning nomi bilan qasamki, bir odamning qalbida iymon bilan aroq xumari hargiz bilib turmaydi. Cho'qim ya aroq iymonni qo'llab chiqardi yoki iymon u odamdan aroq xumarini qo'llab chiqardi. Vallohu a'lam. Sunan Nisoiy 5666-hadis. Albani sahih degan. 2014-yil 10-oyning 15-kuni.
Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, biz Doktor Abdulaziz rahmetulloh ustozning Fatvolar majmuasi 2-chi tomni o'qib, namoz va masjid babida ketayotgan 29-chi fatvoni o'qiymiz. Ikki joyda uyi bor kishi namozni qasr qilamdi. Savol: Assalomu alaykum. Bizning yezi bilan Nayi bozorining oraliqi 100 kilometr oshadigan bo'lib, musofirsi namozni qasr qilib qisqartib o'qish shartiga tushdi. Men ilgari mushtalab bo'yicha namozni qasr qilib o'qiydim. Biroq 2 yil bo'ldi. Men Nayi bozoridan uy sotib oldim. Hem shu kundan boshlab har ikki joyda namozni to'liq o'qidim. Biroq ba'zi birodarlarim sizning yezib turadigan vaqtingiz ko'p bo'lg'achqa yezib to'liq o'qiysiz, Nayi bozoriga kirganda qasr qilib o'qiysiz deb meni ikkilantirib qo'ydi. Men qanday qilsam bo'ladi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Mazkur ahvolda 2 oy oraliqda 80 kilometrni oshgan bo'lg'achqa, oraliqda yo'lga chiqqan vaqtingizda qasr qilib o'qiysiz. Her 2 oyda turganingizda namozni to'liq o'qiysiz. Chunki siz uyingiz bor joyga berish bilan safar hukmi oxirlashgan bo'lib, safarda qasr qilish ruxsatidan foydalanmaysiz. Birisida mayli oz o'qing, mayli uzun turing o'xshash. Hatta Ibn Abi Rabah mundaq deydi: "Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan Arafatga borganimda qasr o'qimdiman deb so'rasam, u yo'q, lekin Juddaga, Usfanga va Toifga borganingizda qasr o'qiysan. Oilang yoki mol-varalaring bor yerga kelganingda andan to'liq o'qigin" dedi. Musnad İmam Ahmad 1-tom 48-bet, Sunan al-Kubra lil-Bayhaqi 3-tom 155-bet, 5282 numar. Musnad İbn Abi Shayba 2-tom 202-bet, 8140 numar. Musnad Abdurrazzaq 2-tom 524-bet, 4297 numar. Vallahu alam. 2012-yili 7-ayning 29-kuni. Fatvolar majmuasi 2-tom 191-bet, 30-chi fatvo. Rukudan avval va keyin qo'l ko'tarishning hukmi. Savol: Assalomu alaykum. Rukudan avval va keyin qo'l ko'tarishning namozdagi o'rni qanchalik? Rukudan avval va keyin qo'l ko'tarmaganga Rasulullohning hadisi bormi? 4 mazhab olimlari namozni qanday o'qigan? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Namozga turib quloq qoqqanda qo'l ko'tarishning sunnatligiga barliq olimlar birdek ijmo qilgan. Bu ijmoni Imom Navaviy naql qilgan. Al-Majmu' 3-tom 251-bet. Ammo namozda rukuga berishdan burun va rukudan turgandan keyin qo'l ko'tarish masalasida olimlarning ko'z qarashi o'xshash emas. Olimlarning qarashlarining bayoni: 1. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh, Imom Ibn Abi Layla, Savri qatorliq bir qism olimlar bu ikki ahvolda qo'l ko'tarish sunnat emas deb qaraydi. Imom Kasani mundaq deydi: Takbir tushirganda qo'l ko'tarish masalasiga kelsak, bizning qarshimizda farz namozlarda boshlash takbirdan boshqa takbirlarda qo'l ko'tarish sunnat emas. Badait Sanai 1-tom 207-bet, At-Tajrid Al-Quduri 2-tom 518-bet, Fathul Qadir 1-tom 309-310-bet. Bu İmam Malik rahmetullah alayhidan kelgan ikki qarashning biridir. Undaq bo'lishda Imom Malik Muvatta degan kitobida rukudan burun va keyin qo'l ko'tarish haqida kelgan hadislarni rivoyat qilgan bo'lsa-mu, lekin shogirdi Ibn Qasim uningdan qilgan rivoyatda qo'l ko'tarmaslikni tanlagan. Ba'zilar Maliki mazhabda mushqarash kuchlik deb qaraydi. Yana ba'zilar yana bir qarashning kuchlik deb qaraydi. Muvatta al-Imom Malik 1-tom 75-77-bet, Al-Mudawwana 1-tom 68-bet. İmam İbn Qasim mundaq deydi: Malik mayli tuvanga yangashgan holatda bo'lsin, mayli boshini ko'targan holatda bo'lsin, namozdagi takbirlarning ichida namozni boshlash takbirdan boshqa takbirda qo'l ko'tarish deganni bilmayman degan. İmam İbn Qasim yana İmam Malikning nazarida qo'l ko'tarish namozni quloq yiqishdan boshqa ojiz edi degan. Al-Mudawwana 1-tom 68-bet. İmam İbn Rushd mundaq deydi: Olimlarning qarashlariga kelsak, Abu Hanifa, Sufyan Savri qatorliq barliq ko'fa olimlari namoz o'quvchi qo'lini faqatla quloq qoqqanda ko'taradi deb qaragan. Bu Ibn Qasimning Malikdan qilgan rivoyatidir. Bidayatul Mujtahid 1-tom 96-bet. 2. İmam Shafi'i rahmetullah alayh bilan İmam Ahmad rahmetullah alayh, İmam Lays, Avza'i, İshaq ibn Rahaway, Abu Savr, shundaqla Abdullah ibn Mubarak,
Buxoriy va Ibnul Munzir qatorliq olimlar bu ikki ahvolda qo'l ko'tarish sunnat deb qaraydi. Bu qarashliklarni ko'pchilik olimlar deyishga bo'ladi. Al-Um 7-tom 200-bet, Al-Majmu 3-tom 354-bet, Al-Mughni 1-tom 299-bet, Al-Insof 1-tom 146-bet. 3. Ba'zi ahli hadislar zahiriy qarashliklar sajdaga borgandimi, sajdadan turgandimi, ikki sajda oraliqidimi, ikkinchi rakatdan turgandimi, umuman tövanga ashgan har bir holat bilan har qatim boshini ko'targan holatda qo'l ko'tardi deb qaragan. Bu dalil jihatdan xeyli ojiz qarash bo'lg'achqa, bu qarash ustida to'xtalmay, yuqorqi ikki qarash ustida to'xtalamiz. 4. İmam Şafii rahmetullah aleyhi'den kelgan bir qarashda ikkinchi rakat oxirida tashahhudda o'tirgandan keyin turgandimi qo'l ko'tardi deb qaragan. Va bu qarash sahih hadisga tayangan bo'lsa-mu, ko'pchilik buni tutmagan. Biz bu qarash ustida to'xtalmaymiz. Al-Muhli 4-tom 87-bet, Bidayatul Mujtahid 1-tom 96-bet, Sahih Muslim bi Sharh an-Nawawi 4-tom 95-bet. İki taraf tayangan dalillar. Qo'l ko'tarmaydi deb qaragan olimlarning dalillari. 1. Al-Qama rivoyat qiladi-ki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men sizlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namoziga o'xshash o'qib bermaymi deb namozni o'qib, qo'lini faqat birinchi qatimda ko'tardi. Bu hadisni ba'zi hadisshunoslar ojiz deb turgan bo'lsa-mu, cho'nqurroq izlaganimizda hadisning muhaqqiq hadisshunoslar tomonidan sahih deb tahqiqlangan ishonchli hadisga aniqlangan. Qaraydigan bo'lsak, hadisning raviylarining Sahih Muslimda hadis rivoyat qilgan raviylar ekanligini ko'ramiz. Shunga bu hadisni Imom Tirmizi hasan deb baholagan. İmam İbn Hazm, İmam Zeyla'imu sahih deb baholagan. Şeyh Albani'mu sahih degan. Musnad Ahmad 4211 hadis, Abu Davud 748 hadis, Tirmizi 257 hadis, Sunan Nisa'i 1058 hadis, Musnad İbn Abi Shayba 2441 hadis, Al-Muhli 4-tom 88-bet, Nasbur Raya 1-tom 394-betda. 1. Abdurrahman ibn Abi Layla Al-Bara radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni boshlaganda qo'lini qo'lqiga yaqin ko'tarib, keyin qayta ko'tarmaydi. Musnad ibn Abi Shayba 2940-hadis, Abu Davud 749-752 hadislar, Sharh Ma'ani al-Asar 1-tom 224-bet, As-Sunan al-Kubra lil Bayhaqi 2358-hadis. Bu hadisni İmam Ebu Davud sahih emas degan bo'lsa-mu, lekin hadis rivoyat qilingan yo'llarini tafsiliy tekshirganimizda uning dalilligi yaraydigan hasan darajasidan tuvan emas hadis ekanligi ma'lum bo'ladi. Tafsiliy tekshirish uchun Umdatul Qori 5-tom 270-betga, Nasbur Raya 1-tom 402-betga qaralsin. 2. Al-Qama rivoyat qiladi-ki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozda dastlabki takbirda qo'lini ko'tarib, keyin qayta ko'tarmaganligini rivoyat qilgan. Sharh Ma'ani al-Asar 1-tom 224-bet. Raviylari ishonchli. 3. Asvad rivoyat qilib mundoq deydi: Men Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning qo'lini dastlabki takbirda ko'tarib, keyin ko'tarmaganligini ko'rdim. Buning sanadi sahih bo'lib, Sahih Muslimning shartiga tushdi. Buni yana İmam Tahavi rivoyat qilib sahih deb baholagan. İmam Zeyla'imu sahih deb baholagan. İmam Ibn Hajar raviylar ishonchli degan. Musnad Ibn Abi Shayba 2954-hadis, Sharh Ma'ani al-Asar 1-tom 227-hadis, 227-bet. Nasbur Raya 1-tom 405-bet, Ad-Diraya 1-tom 152-bet. Uning ustiga Umar radhiyallohu anhudan buning aksida bir sahih rivoyat kelmagan. 4. Asim ibn Kulayb otasidan rivoyat qildi-ki, Ali radhiyallohu anhu qo'lini dastlabki takbirda ko'tarib, keyin ko'tarmaydi. Sharh Ma'ani Asar 1-tom 227-bet, Musnad ibn Abi Shayba 2442-hadis, İmam İbn Hajar raviylar ishonchli degan, İmam Zeyla'i sahih asar degan, Nasbur Raya 1-tom 406-bet, Ad-Diraya 1-tom 152-bet. 5. İbrahim Naxai rivoyat qiladi-ki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dastlab quloq qoqqanda qo'lini ko'taradi, ondan keyin qo'lini ko'tarmaydi. Musnad ibn Abi Shayba 2443-hadis, sanad sahih. Al-Jawhar an-Naqi 1-tom 133-bet. Demak, Ali radhiyallohu anhu bilan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhular namozning dastlabki takbirida qo'lini ko'tarib, keyin ko'tarmaydi. Buni texnik kuchlik isbotlaydigani shuki, u ikkalarining shogirdlarining qo'l ko'tarmaganligi sahih holatda kelgan
Masalan, Abu Ishaq rivoyat qilib deydiki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bilan Ali radhiyallohu anhuning shogirdlari qo'llarini faqat namozning dastlabki takbirida ko'tarib, keyin ko'tarmaydi. Musnad ibn Abi Shayba 2946-hadis, sanad sahih. Al-Jawhar an-Naqi 1-tom 139-bet. Imam Tirmizi bu qarashni tutgan salaf solihlar haqida mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari va tabiinlardan bir qanchasi mush qarash bo'yicha degan. U yana Sufyan bilan ahli Kufaning qarashidir. Tirmizi 2-tom 42-bet. Masalan, tabiinlardan İbrahim Naxai, Ibn Abi Layla, Alqama ibn Qays, Aswad ibn Yazid, Amir ash-Sha'bi, Abu Ishaq as-Sa'bi, Haysama, Qays ibn Abi Azim, Mughira va Asim ibn Kulayb qatorliqlar bor. Musnad ibn Abi Shayba 2946-2954-numar, Umdatul Qari 5-tom 272-bet. Yana Abu Bakr radhiyallohu anhudan qo'l ko'tarmaganligi hasan darajalik rivoyat kelgan bo'lib, Osman radhiyallohu anhuning qo'l ko'targanligi yoki ko'tarmaganligi haqida hech bir rivoyat kelmagan. Ibn Umar radhiyallohu anhuning qo'l ko'targanligi haqida ko'tarmaganligi haqida rivoyat kelgan bo'lib, ko'targanligi sahihroqdir. Qo'l ko'tardi deb qaragan olimlarning dalillari. Birinchi, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning o'g'li Salim rivoyat qiladi-ki, uning otasi Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qirganda qo'lini mo'risiga udul kelgach ko'targanligini ko'rdim. Rasululloh rukuga bormoqchi bo'lsa-mu shunday qiladi. Rukudan beshini ko'targanda-mu shunday qilib, Sami Allohu liman hamida deydi. Sajdada undaq qilmaydi." Sayyin Buxoriy 736-hadis, Muslim 390-hadis. Ikkinchi, Abu Qalaba rivoyat qildiki, u Malik ibn al-Huwayris radhiyallohu anhuning namozga turganda takbir aytib qo'lini ko'targanligini, rukuga bormoqchi bo'lganda qo'lini ko'targanligini, rukudan beshini ko'targanda qo'lini ko'targanligini ko'rgan ekan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday qilgan deb so'zlab berganligini ko'rgan ekan. Sayyin Buxoriy 737-hadis, Muslim 391-hadis. Uchinchi, Nafi rivoyat qiladi-ki, Ibn Umar radhiyallohu anhuma namozga turganda takbir aytib qo'lini ko'taradi. Rukuga borganda va rukudan turib, Sami Allohu liman hamida deganda qo'lini ko'taradi. Uchinchi rakatga turganda qo'lini ko'taradi. Ibn Umar bu hadisni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan. Buxoriy 739-hadis. Yuqorida Imam Shafiy rahmatullohi alayhidan kelgan bir qarashda 3-rakatga turganda qo'l ko'tardi deb qaragan qarash, mushu hadisga 3-rakatga turganda qo'lni ko'taradi degan iboraga tayangan. 4. Va'il ibn Ujr radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozga kirganda takbir aytib qo'lining o'dilg'ich ko'targanligini, ondan kiyimi bilan o'rnib olganligini, ondan o'ng qo'lini so'l qo'lining ustiga qo'yganligini, rukuga bormoqchi bo'lganda qo'lining kiyimining ichidan chiqarib ko'tarib, ondan takbir aytib rukuga borganligini, Sami Allohu liman hamida deganda qo'lini ko'targanligini, sajdaga borganda ikki oyoqni o'ttirga sajda qilganligini ko'rgan. Muslim 401-hadis. 5. Muhammad ibn Amr ibn Atar rivoyat qiladi-ki, men Abu Umayd Sa'idi radhiyallohu anhuning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan orasida Abu Qatada radhiyallohu anhu bar bo'lgan 10 kishi ichida turib mundoq deganligini anglagan. Men sizlarning ishinglardagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozni eng yaxshi bildiganinglarman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning rukuga berishda va rukudan turg'unida shundaqla 3-rakatga turg'unidami qo'lini mo'risigacha namozni boshlaganda ko'targanda ko'taradi. O'ltirgan sahobalar uningga rosa aytding, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunaq namozga qo'ydi deyishgan. Musnad Ahmad 23647-hadis, Abu Davud 730-hadis, Tirmizi 340-hadis. Bu hadis sal uzun bo'lib, Abu Davud rivoyatidan qisqartib olindi. Bu hadisni Tirmizi hasan sahih degan, Albani mo sahih degan. İmam Tahavi Muhammad ibn Amr bu hadisni Abu Umayd Sa'idi radhiyallohu anhudan anglamagan deb arzlashtirgan. Lekin İmam Buxoriy Sahihda shunaqla tarixiy kabirda uning Abu Umayd Sa'idi radhiyallohu anhudan hadis anglaganligini muayyanlashtirgan. Shunaqdami İmam Ayni Muhammad ibn Amr bu hadisni Abu Umayd Sa'idi radhiyallohu anhudan anglamagan degan kishi Sha'bi bo'lib, bu bobda shuning gibi hujjatdir degan. At-Tarixul Kabir 1-tom 189-bet, Buxoriy 828-hadis, Umdatul Qari 5-tom 273-bet. İmam Buxoriy Hazretleri qo'l ko'tarish haqida kelgan hadislarni sahobalardan 17 kishi rivoyat qilgan degan. Fathul Bari 2-tom 220-bet. Yuqorqilardan ikki tarafning asosiy dalillarining muhim qismi bo'lib, bularga qarata bu masala qo'l mundaq deyish mumkin. Birinchi,
Qo'l ko'tarish masalasi musulmonlar ijmo qilgan masala bo'lmasdan, sahaba va tabiinlar o'xshash bo'lgan qarashda bo'lgan masala bo'lib, qo'l ko'tarishning hukmi qo'l ko'taradi degan qarashlarning nazarida mustahab ishdir. Qo'l ko'tarmagan ahvolda namozga ta'sir etmaydi. Imom Shafiy rahmatullohi alayhi mundaq deydi: Farzda bo'lsin, naflida bo'lsin, qo'l ko'taradigan joylarda qasddan yoki bilmay yoki unutib qolib qo'l ko'tarmay qolsa, namozni qayta o'qishi yoki sajda sarf qilishi kerak bo'lmaydi. Al-Um 1-tom 105-bet. Ikkinchi, qo'l ko'tarish deb qaragan olimlar, qo'l ko'taradi deb qaragan olimlar ko'pchilik olimlar hisoblanadi. Rivoyat jihatdan qo'l ko'tarish haqida kelgan sahih hadislar ko'pdir. Shuning bilan bir vaqtda qo'l ko'tarmaslik haqida kelgan hadislar ham sahihdir. Sahabalardan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning va uning shogirdlarining, shundaqla umumiy Kufa xalqi bilan bir qism tabiinlarning qo'l ko'tarmay namoz o'qishni tanlaganligi aniq bir haqiqatdir. Ibn Umar radhiyallohu anhudan ikki xil rivoyat kelgan bo'lsa-mu, qo'l ko'targan rivoyat texmi sahihroq. Hazrat Umar radhiyallohu anhudan faqat bir xil rivoyat kelgan bo'lib, qo'l ko'tarmaydiganligi sahih holatda kelgan. Ko'tardi deb kelmagan. Hazrat Abu Bakrdan qo'l ko'tarmaydiganligi kelgan. Ali radhiyallohu anhudan shundaq. Uchinchi, bu masalada ilgirki olimlarga xil ixtilof qilishgan bo'lib, Imom Buxoriy qo'l ko'tarish masalasida ayrim bir kitob tuzgan. Keyingilar bir qarashga ta'assub qilib, sahih rivoyatlarni ozlashtirishga, ojizni sahih deb bağlashga uringan. Aslida bu masalada insof bilan qaraydigan bo'lsak, qo'l ko'tarish haqidagi hadislarmi, ko'tarilgan haqidagi hadislarmi sahih. Ko'tarish haqidagi sahih hadislar son va sahihlik jihatdan oldin qator turdi. Shunga buni ko'pchilik tarjih qilgan. Ko'tarilganlik haqidagi sahih hadislarmi sahih bo'lish bilan birga sahobalarning katta va peshqadamlarining tutgan yo'li bilan texim kuchayib ketgan. Chunki bu vaqtda hadis rivoyat qilgan sahobalarga qaraydigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan uzun muddat bo'lib, 5 vaqt namozda Rasulullohning orqasida turib namoz o'qigan Abu Bakr, Umar, Ali va Ibn Mas'ud radhiyallohu anhular qo'l ko'tarmay o'qigan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ancha uzun muddat bo'lib boqmagan, 5 vaqt namozda o'zchi Rasulullohning orqasida sabda emas, sablarning eng oxir turib namoz o'qigan Ibn Umar, Abu Umayd Saidi radhiyallohu anhu qatorliq yosh kichik sahobalar, yana Rasululloh bilan birga Madina faqatla 20 kun turgan Malik ibn Uwayris bilan Rasululloh bilan birga ozg'in turgan Va'il ibn Hujr radhiyallohu anhular qo'l ko'tarib o'qigan. Shunga Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bilan Kufa olimlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan uzun muddat birga bo'lgan sahobalarning peshqadamlarining yo'lini tarjih qilgan va Imom Tahoviydek ba'zi Hanafi mazhab olimlari qo'l ko'tarishni mansux deb qaragan. Yuqoridagi ikki qarashning birini tanlab tutgan olimlar birini to'g'ri, yana birini ojiz yoki mansux deb tarjih qilgan bo'lsa-mu, biz har ikki to'g'ri ham sunnatga muvofiq, qaysini qilsa sunnatga muvofiq bo'ladi. Rasululloh ba'zi undaq, ba'zi mundaq qilish orqali har ikkisining to'g'riligini bildirib qo'ymoqchi bo'lgan deb qaraymiz. Har kim o'z qanoati bo'yicha xohlagan qarashni tutsa bo'ladi. Mutasassiblikdan xoli tadqiq qilgan olimlar bu masalaga mushundaq pozitsiya tutgan. Imom Dehlaviy bu masala ustida atrofli to'xtalib mundaq deydi: Qo'l ko'tarish masalasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zida qilib, ba'zi qilmagan shaklga chirishlik bir holat bo'lib, hammasi sunnatdir. Her iki xil odatga sahoba, tabiin va undan keyingilar amal qilib mangan, hamda bu Kufa ahli bilan Madina ahli o'zaro birlikka kelolmagan masalalarning biri bo'lib, har bir qarash ahlining o'ziga yarasha mazmun dalillari bor. To'g'risi, mening nazarimda hammasi sunnatdir. Hujjatullohil Baligha Shahu Valiyullahil Dahlavi 1-tom 434-bet. Vallohu a'lam. 2012-yili 6-oyning 9-kuni. Fatvalar majmuasi 2-tom 199-bet 31-fatva. Rukudan turganda ikki qo'l qayerda turdi? Savol. Assalomu alaykum. Namozda rukudan turib sajdaga berish oraliqida o'yir turganda ikki qo'l qayerda turdi? Qiyamda turganda qo'l qo'yishtirib turamdimiz yoki qo'lni sangiltib turamdimiz? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Alloh bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga taki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Odatda namozda rukudan burungi turishimizda o'ng qo'lni so'l qo'lning ustiga qo'yib turish sunnat bo'lib, rukudan turganda qo'lni qanday qilib tutish masalasida olimlar o'rtasida ko'z qarash o'xshash emas. Ko'pchilik olimlar qo'lini tashlab turish sunnat deb qaraydi. Bu Hanafi, Maliki, Shafi'i mazhab olimlarining qarashi bo'lib, Imom Ahmaddan kelgan bir rivoyatda shundaq. Imom Mirg'iyani mundaq deydi: Qoida shuki, sunnat zikr aytiladigan o'yir turishli bo'lsa, qo'l bog'lab turadi. Bo'lmasa qo'l bog'lamaydi. Mushu to'g'ri qarashdir. Buning asosan qunut duosi o'qiganda va janoza namozi o'qiganda qo'l bog'lab turadi.
rukudan turganda va heyit nomli takbirlari aralığında qo'lni tashlab turdi. Al-Hidoya 1-tom 48-bet. İmam Sarxasi mundaq deydi. İmam Sarxasi mundaq deydi. Zikr aytildigan öğür turush uzrab ketadigan bo'lg'achqa qo'l bog'lash eng muvofiq. Al-Mabsut 1-tom 166-bet. Bularning qarshida bu araliqda Samiallohu liman hamida yoki Rabbana va lakal hamd degan zikrlar bo'lsa-mu, lekin bu uzun turish bo'lmag'achqa qo'l bog'lab turmaydi. İmam Kasani mundaq deydi. İmamlarımız ruku bilan secdalikdagi öğür turishda qo'l bog'lab turishning sunnat emasligiga birdek ittifoqqa kelgan. Chunki bu muqim turish emas. Uningda qiroat qilishmoq yo'qdir. Bidayat Sanoy 1-tom 201-bet. Demek Hanefi mezhep qarshida ya qiroat qilmaydigan, ya muqim turaqlish uzun turmaydigan, yo'tkilish bosqichi bo'lgan öğür turishda ikki qo'lni tashlab turadi. Bu yerda aytib qo'yish kerakki, Hanefi mezhep olimlaridan İmam Kasani qatorliq keyingi bir guruh olimlar bu araliqda qo'lni bog'lab turishni sunnat deb tanlagan bo'lib, bu tanlashiga Rafiziylarga xilof ish qo'yish uchun shunday qilamiz, chunki ular qo'lni tashlab turishidi degan. Fathul Qadir 1-tom 288-bet. Belki bular bu mesele aniq bir ko'rsatma kelmagan deb qarab, qo'lni tashlab turishning sunnat ekanligi aniq muayyanlashmagachga, Rafiziylarga xilof kelganlik jihatdan qo'l bog'lab turishni tanlagan bo'lsa kerak. Bo'lmasa asl sunnat deb qaragan bir ishni Rafiziylarga qarshi turish yuzasidan bunaq o'zgartirish bo'lmaydi. Maliki mazhab qarshida rukudan burunqi turishda bo'lsin yoki rukudan keyingi o'yir turishda bo'lsin, hamma turishda ikki qo'lni tashlab turish sunnat deb qaraladi. Manhaj Jalil Sharh Muxtasar al-Khalil 1-tom 262-bet. Albatta Maliki mazhab olimlaridan ba'zilar İmam Malikining Muvatta'da kelgan qarshi bo'yicha namozda qo'l bog'lab turishni tanlagan. Ammo ko'pchilik olimlar Ibn Qasimdan kelgan rivoyatni tutib, namozda qo'l tashlab turishni tanlagan. Shafiy mazhab qarshidami bu araliqda qo'lni tashlab turdi. İmam Navaviy mundaq deydi. Rukudan turib belni rostlaganda ikki qo'lini tashlaydi. Al-Majmu 3-tom 376-bet. Hanbali mazhab qarshida İmam Ahmad kishining ixtiyorligiga qo'yib, rukudan beshini ko'targanda xolisa ikki qo'lini tashlab turdi, xolisa o'ng qo'lini sol qo'lisi qo'ydi degan. Hanbali mazhabda yana qo'lini tashlab turdi degan bir rivoyat. Qo'l qo'yishtirib turdi degan yana bir rivoyat mavjud. Al-Insaf 2-tom 63-bet. Yuqoriga qaraydigan bo'lsak, ikki narsani xulosalash mumkin. Birinchi, tarix jihatdan eng peshqadam mazhablar qarshida qo'lni tashlab turish kelgan. Ikkinchi, to'rt imom ichida mushu tarmoq masalada so'zi aniq naql qilingani İmam Ahmad bo'lib, İmam Ahmad bu ishda namozxonni ixtiyori qo'ygan. Keyin zahiri olim İmam Ibn Hazm kelib, namozdagi baliq o'yir turishlarda namoz o'quvchi o'ng qo'lini sol qo'lining beg'ishida qo'yishi mustahab bo'ladi. Deyish orqali qo'l bog'lab turishni tanlaganlarning eng peshqadamlaridan bo'lgan. Al-Muhli 4-tom 112-bet. Oxirda davrimizda yashagan muhaddis Sheyx Albani rahmatullohi alayhi bo'lsa, rukudan keyingi bu araliqda qo'l bog'lab turish qutunji bo'lib bid'at tamg'usini urib mundaq degan. Mush turishda, ya'ni rukudan turishda ikki qo'lni maydaga qo'yishning bid'at ekanligida shak qilmayman. Chunki namoz haqida kelgan hadislar shuncha ko'p turuqliq, uning birarsidan qo'l bog'lab turish faqat kelib boqmagan. Unda qilishning biror dalili bo'lgan bo'lsa, bizga yetib kelgan bo'ladi. Buni kuchlantiradigan shuki, mening bilishimcha salaflardan hech kim unda qilib boqmagan. Hadis imamlardan hech kim unda qilishni tilga olib boqmagan. Sifatus salat Nabiy sallallohu alayhi va sallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha 145-bet. Hozirgi olimlardan Sheyx Ibn Baz rahmatullohi alayhi bilan Saudiya Arabiston olimlari qo'l bog'lab turishni sunnat deb qaragan. Sheyx Albani rahmatullohi alayhining bid'at degan qarashiga bu aniq xatolikdir. Bu hukmni uningdan ilgari biror ahlining ilm deb boqqan emas. Undan ilgari biror ahli ilm deb boqqan emas. Ham bu yuqorqi sayyidlari xilof deb radiya bergan. Al-Majmu' Fatwa va Maqalat Mutanawwi'a li Sheyx Ibn Baz rahmatulloh. Al-Qism as-Sani 137-bet. Lekin bu yerdagi muhim nuqta, mushu masalada talash-tarishni ayiradigan sayyidlar kelganmi? Agar kelgan bo'lsa, nima uchun ilgari uch mazhab olimlari bilan İmam Ahmadning bir rivoyatda va hozirgi zamon muhaddislardan bo'lgan Sheyx Albani uni qabul qilmagan? Meningcha bu vaqtda dalil qilingan hadislar sahih bo'lgani bilan uning qo'l bog'lab turishga qarta dalolat aniq emas. Bo'lmasa olimlar o'rtasida bunchalar qarash o'xshamaslik bo'lmagan bo'ladi. Undaq bo'lsa qo'l bog'lab turadi degan olimlarning hadislardan keltirgan dalillarga bir qarab boqaylik. Abu Azim rivoyat qiladi-ki, Sa'li ibn Sa'd radhiyallohu anhu mundaq degan: Jamoat namozida o'ng qo'lini sol bilkining ustiga qo'yish buyuriladi.
Abu Azim dedi, "Men uni bu ishni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mansub qildi deb bilaman." Buxoriy 740-hadis. Vail ibn Hujr radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozda o'yir turg'unda o'ng qo'li bilan so'l qo'lini tutatdi. Sunan Nisoiy 961-hadis, sanadi sahih deyilgan. Yana bir rivoyatda takbir tushirib, ikki qo'lini ikki qo'lga ulul kelgicha ko'tarib, ondan o'ng qo'lini so'l qo'lining olqini, beg'ishi va bilikining ustiga qo'ydi deb rivoyat qilgan. Sunan Nisoiy 963-hadis, sanadi sahih deyilgan. Bu hadislarda rukudan ilgari keyin deb ayrilmaganlik uchun va yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ayirgan biror rivoyat kelmaganligi uchun namozda har xil ahvolda o'yir turganda qo'l bog'lab turish yo'lliq bo'ladi. Bular yana aql jihatdan qo'l bog'lab turish xushuga eng yaqin. Yana namozda qo'l bog'lab turish asli qoida. Qo'l tashlab turish bu qoida xilof deb dalil ko'rsatgan. Astoydil qaraydigan bo'lsak, ularning hadisdan keltirgan dalillari bu masalada aniq va ochiq emas. Chunki u hadislardagi o'yir turishning rukudan keyingi o'yir turishni o'ziga olishi hadisning so'z o'ranidan yiroq. U faqatla quloq qoqqandan keyingi qiroat qilish bosqichidagi o'yir turishni ko'rsatishga aniq. Bu sababdan ilgirkilardan Imom Ahmad, keyingilardan Shayx Albani bu hadislarning qo'l bog'lab turishga aniq dalolat chiqadi deb qaramagan. Shayx Albani degandek hech bir hadisda rukudan keyin o'yir turganda qo'l bog'lab turishga aniq dalil kelmagan. Albuki Vail ibn Hujr radhiyallohu anhu va boshqa sahobalar kiromlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozining butun tafsilotlarini rivoyat qilgan turuqliq qo'l bog'lab turish haqida faqat to'xtalib boqmagan. Qo'lni tashlab turdi degan olimlar qo'l tashlab turish asli qoida bo'lib, qiroat qilish bosqichida o'yir turganda qo'l bog'lab turish haqida hadislar kelgan bo'lsa, asli qoidani tashlab qo'l bog'lab turamiz, rukudan keyin qo'l bog'lab turish haqida dalil kelmagachga qo'yib beramiz deb qaragan. Qo'l bog'lab turish bir xil namozda turish usul bo'lg'achqa, aniq biror dalil bo'lmasa, ibodat shaklini ijtihod qilib yoki qiyos qilib belgilash mumkin bo'lmaydi. Uning ustiga rukudan turgandagi o'yir turish o'z oldiga o'yir turish bo'lmasdan, sajdaga berishga tayyorlik qilib belini ruslab turishdan iborat. Shunga uningda maxsus qiroat qilinmaydi, uzun turilmaydi. İbrahim Naxai rivoyat qiladi-ki, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu vitr namozida ikki qo'lini ko'tarib, ondan keyin tashlab turadi. Musnaf Abdurrazzaq 4-tom 325-bet 7952-numar. Bu rivoyat Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning qunut duosidan keyin qo'lini tashlab turganligini ko'rsatadi. Duoni rukudan keyin qiladigan bo'lsa, bu rukudan keyin qo'lini tashlab turishni ko'rsatadi. Duoni rukudan ilgari qiladigan bo'lsa, yana qiroat tutgandan keyin qo'lini tashlab turishni ko'rsatadi. Ya'ni qo'l bog'lab turish qiroat qilish bosqichiga xosligini ko'rsatadi. Yuqoriqlardan ko'rilishiga bo'ladiki, qo'l bog'lab turishni tanlaganlarning rukudan keyingi ahvolni rukudan burungi ahvolga qiyos qilish yoki qo'l bog'lab turish haqida mutlaq kelgan hadislarning iborasining umumligiga tayanishdan boshqa biror hadisning aniq dalili yo'q. Shunga bu xususda hadisda aniq ko'rsatilgan kelmagan bo'lg'achqa, Imom Ahmadning namoz o'quvchisini ixtiyori qo'yib qo'ygan yaxshi qo'ygan qarashi amaliyotda bu vaqtda alohida bir ko'rsatma kelgan yoki kelmaganligini bilolmay qolganlikdan ikkining birini tanlay olmay to'xtab turishdan iborat yoki bu vaqtda alohida bir ko'rsatma kelmagan deb qaraganlikdan kamar qo'yish bo'lishi kerak. Endi ikki qarashning birini tanlash kerak bo'lsa, qo'lni tashlab turish dalil jihatdan xeyli og'ir bosadi. Chunki namoz degan keyingilar ilgirkilarning ko'zi bilan ko'rib o'rgangan amaliy ibodat. Bizga kelgan qarashlarning eng dastlabkilari Hanafi, Maliki va Shafiy mazhab olimlarining qarashlari bo'lib, bu keyingilarning qarashiga nisbatan burunroq va mo'tabar qarash hisoblanadi. Ashu ilgirki asrlar kunda va hamma yerda ochiq-oshkor o'qilib turadigan namozdek bir ibodatda peshqadamlari bilmay qoladigan biror ahvol bo'lishi ehtimoli yiroq. Keyin Imom Ahmad kelib bu ishda namozxonni ixtiyor qilgan. Bir qancha asrdan keyin kelgan Imom Ibn Azm va Imom Kasani qatorliq boshqa olimlar qo'l bog'lab turishni tanlagan. Shunga bu nuqtaning yuqorqi ibodat deganda ayrim dalil bo'lish kerak degan nuqta bilan dalil jo'lab qarasak, bu qo'lni bog'lab turishga keltirilgan hadislarga umumliq yoki mutlaqdan jalliq chiqadi. Yana texe rukudan burun qo'l bog'lab turishning o'zimi salaflar aro bir oz qarash o'xshamas xabar bo'lgan masaladir. Qandaqla bo'lmasin, bu masala baliq olimning nazarida namozning vojiblari qatoridan bo'lmasdan, namozning sunnat va mustahab doirasidagi adab qoidalari jumlasidandir. Olimlar yuqoridagi o'xshagan qarashlarda bo'lg'achqa, yana kelib boshqa qarashni bid'at yoki sunnatga xilof deb ketkirak darajada aniq dalil topilmaydigan bo'lg'achqa, bir qarashni kes sunnat deb jazm qilib bo'lmaydi. Xalqlar qo'llarini tashlab tursa, xalqlar qo'l bog'lab tursa, ortiq tilashmasa muvofiq. Vallohu alam. 2012-yil 4-oyning 11-kuni.
Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, biz Doktor Abdulaziz Rahmatulloh ustozning Fatvolar majmuasi 2-chi tomini o'qib, 205-bet 32-chi fatvoga kelgan o'qishni davomlashtiramiz. Barat kechasi tunash va bu kunda qabristonlikda Qur'on o'qish. Savol: Assalomu alaykum. Yurtimizda barat kechasi tunaydigan va bu kunda uyda yog' puritib, meyitlarni ro'yga atab quymoq selib qabristonga berib birer qarimni tepib Qur'on tilovat qildirib, quymoqlarni qarimga bergan ishlar kichkimizdan ta'dirga davomlashib kelyotidi. Bu kechada ko'pincha kishilar tunaydi va miroqdagilarmi kelib tuproqqa shunchoqim yo'qlaydi. Bozorga aylandi. Ba'zilar qarim topolmay o'chirib turdi. Shunga zilidan barat kechasi qanday kecha? Bu kunda cho'qim qabristonni yo'qlash kerakmi? Xos mush kunda tunashchi. Qabr beshiq berib, o'liklarga Qur'on o'qib berishning hukmi nima deganlarini bilmoqchi. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavobitlariga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga durud salomlar bo'lsin. Ulug' Ramazon oyining oldida keladigan Barat Sha'ban oyining o'rtasidagi kecha Barat kechasi deb ataladi. Bu kechaning fazilati haqida bir qancha hadis rivoyat qilingan bo'lib, bu hadislarga hadisshunoslarning qarashi o'xshash bo'lmagan. Buning ba'zini Ibn Ibban, Munziri va Albani qatorliq olimlar sahih yoki hasan deb qaragan bo'lsa-mu, Buxoriy, Daraqutni, Uqayli, Ibn Jawzi, Abu Bakr ibn Arabiy qatorliq ko'pchilik muhaqqiq hadisshunoslarning inchik tekshirib aniqlash natijasida bu kechaning fazilati haqida rivoyat qilingan hadislar sahih emas. İmam İbn Rajab mundaq degan: Sha'ban oyining o'rtasidagi kechining fazilati haqida bir necha hadislar bor bo'lib, bularga o'xshamagan yakunlar chiqarilgan. Ko'pchilik ularni ojiz deb qarasa, Ibn Ibban ba'sini sahih deb qaragan. Lataif al-Ma'arif Ibn Rajab al-Hanbali 261-bet. İmam İbn Rajab yana mundaq degan: Sha'ban oyining o'rtasidagi kechini Shamdagi Xolid ibn Ma'dan, Makhul, Luqman ibn Amir qatorliq tabiinlar ulug' bilib, uningda ibodat qiladi. Bu kechini ulug'lashni va fazilatli deb qarashni boshqalar ashlardan o'rgangan. Aytishlarga qaraganda, ularga bu vaqtda Yahudi nasralardan kelgan rivoyatlar yetgan ekan. Shunday qilib, Shamliq ashu tabiinlardan bunday qilish pur ketgandan keyin, boshqa joydagilardan ba'zilar bo'libmi, Basrdagi ba'zi obid kishilar buni qabul qilib, u kechini ulug'lashgan ijozliq Ato ibn Abi Umayka va Madina fuqaholari qatorliq olimlar buni qabul qilmay ayiblagan. Imom Malikning qarshi shunday, bularning hammasi uni bidat deb qaragan. Shamliq atoqliq mujtahid Imom Avzoiymi bu kechini ulug'lashni qabul qilmagan. Imom Abdullah ibn Mubarak Sha'ban oyining o'rtasidagi kechida Allohning tushirganligi haqida so'rg'uchiga: "Ey beg'araz, o'rtasidagi kechidlanma, har kecha tushidi" degan. Lataif al-Ma'arif 263-bet. Qanday bo'lmasin, Sha'ban oyining o'rtasidagi kechining fazilati haqida kelgan hadisni sahih deb biroz qilgan taqdirdami, bu fazilatni bizga xabar qilgan zot Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lib, bu zot u kechalarda boshqa kechalardan alohida biror ibodat qilmagan. Agar bu shariatda yo'l qo'yilgan ish bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni oldi bilan o'zi qilib bergan bo'ladi. Yoki bunda qilsakmi bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashu kechida qalbini shirik bilan musulmonga adovat saqlashni tozalagan holatda uxlashni yo'l qo'ygan. Sha'ban oyining o'rtasidagi kechida ma'lum rakat namoz o'qish yoki tunashlik ma'lum bir xil ibodat qilishning fazilati haqida bir qancha hadislar kelgan bo'lib, bu hadislarning hech biri sahih emas. Aksicha bularning hammasi yolg'on, to'qilma, botil hadislardir. Muhaqqiq hadisshunoslar shunday bog'lagan. Bunday ibodatlarni belgilashning bidat ekanligida ko'pchilik olimlar ittifoq. Shamliq tabiinlar Imom Shafiy, Saq ibn Rahaway qatorliq olimlar bu kecha tunab ibodat qilishni mustahab deb qaragan. Endi sayyiatlar kelgan bo'lsa, Sha'ban oyida ko'p ro'za tutishning fazilati ekanligidir. Abu Salama rivoyat qiladi-ki, Oysha radhiyallohu anha mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biz uni to'xtamay ro'za tutadigan o'xshaydi deb qolgan qadar tutdi. Ro'za tutmagandimi biz uni endi ro'za tutmaydigan o'xshaydi deb qolgan qadar tutmaydi. Men Rasulullohning Ramazondan boshqa oylarda bir oy to'liq ro'za tutganligini ko'rmadim. Shunaqla Rasulullohning boshqa oylarda Sha'ban oyida ro'za tutgandek ko'p ro'za tutganligini ko'rmadim. Abu Salama rivoyat qiladi-ki, Oysha radhiyallohu anha mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech qaysi oyda Sha'ban oyida ro'za tutgandek ko'p ro'za tutmaydi. U Sha'ban oyida butunlay degidek ro'za tutib chiqadi. Buxoriy 1970-hadis. Osama ibn Zayd rivoyat qildi-ki, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga janoblarining boshqa hech bir oyda Sha'ban oyida ko'p ro'za tutganlarini ko'rmadim deganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu Rajab bilan Ramazon oralig'idagi kishilar to'ymay g'aflatda o'tkazadigan bir oydir. U yana butun amal ibodatlar olamlarning parvardigoriga ko'tariladigan oydir. Shunga men amallarimning ro'zador oltimni ko'tarilishini yoqtiraman degan.
Musnad Ahmad 21801 hadis, Sunan Nisa'i 2358 hadis, Albani Hasan deb baholagan. Demek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişini yoki u kişinin kunduzini birer ibadat qilib alayda qilmagan. Sahabe kiramlardanmı undaq qilganlikni rivoyat qilinmagan. Bu kechida alayda tunab ibadat qilish sahabe kiramlarning zamonidan keyin paydo bo'lgan. Imom Navaviy mundaq deydi: Rag'oib namozi deb atalgan Rajab oyining dastlabki juma kechida o'qilgan 12 rakat namoz, Sha'ban oyining o'rtaroq kechida o'qilgan 100 rakat namoz, bu ikki turlik namoz bid'at, munkar namozlardir. Bu ikki namozni qutul qilib yoki ihyoul ulumdan da zikr qilinganlikqa yoki bu vaqtda kelgan hadisga go'l bo'lmaslik lozim. Chunki ularning hammasi botildir. Bularni anqira olmay musab deb risol yozib solgan ba'zi imomlarga agishib ketmaslik lozim. Chunki ular buningda aniq xatolashgan. Al-Majmu 4-61-bet. Buning asosan bu kecha tunash, namoz o'qish qatorliq ishlar bu kecha xos ibodat emas, balki boshqa har qanday kechagidek qaysi kechada qilsa bo'ladigan ibodatlar. Undaq bo'lgan ekan, bu kechaga alohida xoslashtirib olmay, boshqa oylardagidek kechalarda tahajjud o'qisa, har oyning o'rtaroq kechasi oydan bo'lgan 3 kunda ro'za tutib bo'lg'achqa, Sha'ban oyining 15-kuni ro'za tutsa, yoki odatga hamma oylar ro'za tutgan dushanba yoki payshanba kuniga to'g'ri kelganligi uchun ro'za bo'ladi. Sha'ban oyining o'rtaroq kechida yoki u kechining kunduzida qabristonga berish, Qur'on o'qish yoki yog' puritish qator ishlarni dinimizda alohida ko'rsatilmagan. Janob Alloh hammamizni Rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamga erishishga muyassar qilsin. Vallohu alam. 2011-yil 6-oyning 12-kuni. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين